Va keyin nima bo'ldi? U yana bir badavlat odamning uyiga kirdi. Bu safar u uy xo'jaligiga xizmatkor sifatida kirdi, lekin bir yildan kamroq vaqt ichida bekasi va oxir-oqibat xotinlik darajasiga ko'tarildi. Asqarni topguncha ayoli ajrashgan edi. U ikki marta homilador bo'lgan va uning ichida yashirincha o'lik bola borligi aniqlangan. Uning ichida o'lik bola, tirik tanasida o'lik bola bormi? Bu to'g'ri. Undan keyin, to'g'rirog'i, o'lik bolani ko'tarib yurishning nima keragi bor? Keyin Asqar qiyofasidagi tirik mo'jiza uning ichidagi o'lik bolaning o'rnini egalladi. Dedi u sizni o'zingizga yaqinroq tutib, siz o'sha paytda chavandozini tashlab ketayotgan otni orzu qilgan edingiz. Lekin siz bu va Misraning haqiqiy hikoyasidagi tafovutni sezish uchun yetarlicha xushyor edingiz. Chunki uning o'z farzandi bor edi. U 18 oyligida vafot etdi. Siz ham undan nega bu xayoliy versiyani sizga aytganini so'ramagansiz? Yoki o'z xotirangiz ishonchsizmi? Vi bir hafta o'tgach, quyidagilar. Bir kuni tushdan keyin o'lim bosh farishtasi Karinni choyga taklif qilgandek chaqirdi. Xuddi sizni bayramona muhitdan bahramand bo'lishga, bir ikki tort va pechenye yeyishga taklif qilinganidek, suhbatdan o'z ulushini aytdi. Imkoniyat paydo bo'lganda, bosh farishta Karinning qulog'iga ehtiyotkorlik bilan nimadir pichirladi va sizga keyin aytilgan edi. U Archangel 7 soatdan keyin qaytib kelishini aytdi. Xo'sh, chol o'zi rejalashtirgan hamma narsani nafislik bilan tugatarmidi? Yuvinib, namoz o'qib, bir qancha ibodatlarni aytib, bir qancha tilaklarni aytib, darda oronini Karinga berib, agar rozi bo'lsa, o'sha vaqtni aytib berarmidi? Turganmi? O'tmishga nazar tashlasangiz, chol muhim uchrashuvni o'tkazib yuborishni istamagan odamdek, polga yotqizilgan matrasga qo'yilgan soatga tinmay qarab qo'yganini eslaysiz. Misra va Karin bilan birga siz shov-shuv ko'tardingiz va hech narsa yomon bo'lmaganday tuyuldi. Cholning ko'zlaridagi xotirjam nigoh sizga nimadir bo'layotganini aytdi, lekin nima bo'layotganini bilmas edingiz. Avval Karin sizga, keyin Misraga qaradi va katta ahamiyatga ega voqea oldidan shunday sukunat hukm surdi. Negadir, Misra va sizning hozirligingiz Karin va uning erining bir-birlariga sir ochishlariga to'sqinlik qilayotganini sezdingiz. Shunday qilib, siz hayotingizda bebaho muhim o'zgarishlar ro'y berishiga ishonchingiz komil bo'lgan chuqur sukunatni tark etib, o'z izingizdan ketib qoldingiz, deb o'yladingiz. Yarim tungacha cholning bargi oydagi daraxtdan ohista tushdi. Bu eng yumshoq o'lim edi. Xush, qurigan bargning mayin tushishi Karinning his tuyg'ularini ranjitib ham qo'ymadi. Ko'z yoshi cho'ntaklarini teshmadi. Ertasi tonggacha u yig'lamadi. Cholning ruhi ketishini hech kimga e'lon qilmadi. U uning o'limini o'ziga yashirib, uning yonida qoldi. U uning yonida ehtirom bilan sukutda yotardi. U o'ldi. U tirik edi. Lekin siz farqini aytolmasdingiz, uning yonida u juda jim edi. U chalqancha yotgan yillar davomida uni har kuni yuvgandek yuvdi. Yolg'iz, lekin yolg'iz emas, qo'llari sovun ko'pikidan oqarib ketgan, ko'zlari yoshsiz qurigan, tomog'i muammoning talvasali istaklari bilan umuman mazax qilmagan, u oldinga va orqaga qimirlatib, qo'llari yuvilgan va tegib, o'zi bilgan jasadni his qilgan, yillar davomida unga ega bo'lgan, unga mehr va farzandlar bergan va ba'zida uni o'zidan nafratlangan odamning tanasi. U juda yoshligida unga uylandi. U hali 15 ga ham kirmagan edi. Aytishingiz mumkinki, u uning qizi bo'lishi mumkin edi. U kichkina va ayol bo'lib, u muskulli va erkakdek shakllangan edi va xalq orasida Armadillo laqabini oldi. U bir kuni ertalab kelib, uning uchun oldindan to'lov qildi. U qayergadir ketdi. Uning ishi bor edi. U hammaga aytishga tayyor edi va qaytib kelganidek sirli tarzda qaytib keldi. U rasmiyatchiliklar, to'y-hashamlar, ota-ona duosi uchun odam emas edi. U har qanday og'irlikni yuk ko'taradigan tarzda uni yelkasiga oldi. U kam gapirdi, oz gapirdi. Kechasi u qizni guldan chiqardi. "Mening ishim bor", dedi u va u bolasini ko'tarib ketdi. U bolalarini berdi. U erda bo'lganda unga ko'p joy, sukunat va sevgi berdi. Lekin vaqti bilan ishim bor, deb g'oyib bo'ldi. Bir kuni u uyiga boshqa ayollar bilan birga ekanligidan shubha qilgan bir ayolning oldiga keldi. U o'zini o'zi tushuntirmadi. Rashk uni g'azablantirganda, hatto uni yomon niyat bilan ishi bor odam deb ta'riflaganida ham uni qoralamadi. Bir oy o'tgach, u o'zining sirli missiyalaridan biriga ajralishidan oldin uni yotoqxonaga chaqirdi va u ilgari hech qachon qilmagan ishni qildi. U uzoq muddatga uzoqda bo'lishi mumkinligini aytdi. U unga o'zlari yashayotgan uyni sotishni va agar yomg'irdan oldin uyga kelmasa, kichikroq uy sotib olishni taklif qildi. U juda mehribon edi va u unga va bolalarga kerak bo'lishiga ishonch hosil qilgan pulni berdi. Lekin qaysi ish sizni bizdan olib ketyapti? O'lim mumkin, dedi u. Endi odamlar mendan qayerdaligingizni so'rashsa, ularga nima deyman? Siz mening erimsiz,
bolalarimning otasisiz, men shu yillar davomida birga yashagan va sevgan odamsiz. Men nima deyman? Ularga mening ishim borligini ayting. Men ko'proq bilishni xohlayman. U, xavotir olmang. O'lim meni olib ketishiga yo'l qo'ymayman. Go'yo o'lim uni telbalarcha sevib qolgan ayolning nomiga o'xshab nim tabassum qildi. Men qaytib kelaman, ertami kechmi. U yomg'irdan oldin ham, yomg'irdan keyin ham uyga kelmadi. U simsiz aloqa orqali u haqidagi xabarni oldi. Armadio barcha somali tilida so'zlashuvchi hududlarni birlashtirish uchun harakat qilayotgan somali yoshlar ligasining a'zosi bo'lgan. U Efiopiya tomonidan boshqariladigan Ogaden ichidagi harakatning faoliyatini yo'lga qo'ygan hujayraning raisi edi. U ish bilan shug'ullanayotganda qo'lga olindi va Haile Selassie'ning ko'plab qamoqxonalaridan biriga tushdi. Undan xabar bo'lmagach, uyni sotib, kichikroq uyga ko'chib o'tdi va aytganidek o'z ishini qildi. Bu bolalarga g'amxo'rlik qilish, ularni maktabga yuborish va ularning barchasi somali bo'lish va u bilan faxrlanish xavfsiz bo'lgan Mogadishoga jo'nab ketishlariga ishonch hosil qilishdan iborat edi va ular nayza uchlarini ochish uchun hujayralarga qo'shiladi. Birlashgan somaliga yo'l, u qoldi va kutdi. U uyga qaytishiga amin edi. Bir kuni u shunday qildi. Uning eshigi oldida turganini ko'rishdi. U charchagan ko'rinardi. Ishning og'ir yukini bajargan odamga o'xshaydi, dedi u. U boshidan kechirgan sinovlari va qamoqdagi yillari haqida gapirmadi. U Ernest Bevin portreti uchun bo'sh bo'lgan sumkani ko'tarib olgan edi. U, bu odam kim? Armadio. U o'zining vazifa formulasidan bir marta chiqib, u somaliliklarning britaniyalik do'sti, deb javob berdi. Qanaqasiga? So'radi u. U Britaniya siyosatidagi barcha somali tilida so'zlashuvchi hududlarni birlashtirishni yoqlab chiqqan kuchli shaxsdir. U Bevinning portretini go'ng bilan qoplangan devorga bir ikkita qo'lbola qo'yib qo'ydi va u boshqa qiladigan ishlar yoki boradigan joylar haqida gapirmadi. U yomon ahvolga tushib qoldi. U umurtqa pog'onasidagi o'tkir og'riqlardan shikoyat qildi, lekin u Efiopiya qamoqxonasida qiynoqqa solinganmi yoki yo'qmi aytmadi. Yildan yilga butun insoniyatdan karin va bolalaridan ajralgan holda qorong'u xonada bo'lish nimani anglatishi haqida gapirmasdi. Bir kuni ertalab u subh namozlarini o'qish uchun turmadi. Mening orqam, dedi u, va o'sha paytdan boshlab u chalqancha poldagi matrasga yotdi. Xotini uni kuniga bir marta yuvdi. Yo'q, yuvilgan, bu to'g'ri so'z emas. Uning qilgani yuz sochiqdan sal kattaroq matoni sovunli suvda ho'llash va uni butun tanasiga surtib, tukliroq joyini qattiqroq ishqalash edi. Tahorat olish uchun u matoni toza suvga botirganda, to'g'ri urf-odat va oyatlarni pichirlab, kerakli joylarni o'zi uqalagan. U chalqancha yotib namoz o'qirdi. Sujud va rukuklarning tana harakatlaridan o'tmadi. Shifokor bilan maslahatlashing, buning narxi qancha bo'lishi mumkin, degan taklifga uning javobi: "Menda boshqa ish yo'q." Bevinning portreti go'ng bilan qoplangan devordan to'g'ridan-to'g'ri to'shagi ustidagi shiftdagi joyga ko'chirildi. Karin uni qoshiq bilan ovqatlantirdi. Chap qo'li bilan uning ensasidan ushlab, o'ng qo'li bilan og'zi qilgan hamma narsani artdi. U bolaga qanday munosabatda bo'lsa, xuddi uning yoshida kasal bo'lganida, unga mehribonlik bilan munosabatda bo'ldi. Kimdir Armadiodan nima uchun u hali ham hayotni davom ettirayotganini so'raganida, u shunday dedi: "Agar men qilishim kerak bo'lgan ish borligini bilmasam, u yerga borishdan foyda bormi? Hozirgi paytda undan bir so'z kutaman." Gap keldi. Uning so'nggi so'zlari: "O'z yurti, xotini va farzandlari uchun kam ish qilgan kishi uchun motam yo'q. Va'da ber, Karin, motam yo'q." U og'zida qon dog'i borligini payqadi. U so'nggi nafasini olayotganda sababini aniqlashga harakat qilardi. U va'da berdi. O'zi, tiriklar, o'liklarga motam yo'q, deb va'da berdi. Ammo uning og'zidagi qon dog'ining sababini aniqlay olmadi va oxir-oqibat undan voz kechdi. Va motam yo'q edi. Chol har doim xonada yotganidek, chalqancha polga yotardi. Yagona farq, va siz buni payqadingiz, endi u holatda yotib, dafn etilishi edi. Yana, boshqalar kelmasidan oldin Misra bilan unga qarashga ruxsat berilgani uchun, uning lablarida qon dog'lari borligini ko'rdingiz. Siz u yumshoq o'lim bilan vafot etganiga va uning ruhi o'z foydalanuvchisi bilan o'nlab yillar davomida tinchlik bilan ajralganiga amin edingiz. Uzoq yaqindan azahonlar kelar ekan, choynaklar tasbih choyi va tegishli suralarning fotihasini kuylar ekan, Misradan so'rading. Nega og'zida qon dog'i? U bilmas edi. O'lim mavzusi Misra sizni boshingiz uchun qon niqobi va nigoh bilan topgan kunga qaytishingizga imkon berdi. Siz Armadioning jasadini o'g'irlagansiz. Onam o'lganida shunday bo'lganmi? Balki yo'q. Bu yerda o'lim toza edi, deb o'yladingiz. Bir farishta uni hozirga tayyorlagan edi. Siz bu fikrni Karinnikida emas,
balki o'z uyingizda o'ylab topdingiz, soyangiz tug'ilgan kuningiz bilan o'tkazilgan daraxtning tepasiga tushadi. U toza emas edi, shunday emasmi, deb o'ylab qoldingiz, misraga u zarracha tayyor bo'lmagan savolni berib, bu chol uchun qon, og'riq va oxirigacha kurash edi, shunday emasmi, aksincha dedi u, va onamning o'limi, kel, men bilan yur, dedi u va siz itoat qildingiz, va u yana o'z xotirasi zaminida yurdi, siz uning yonida bo'lib, sizga avval aytganlarini so'zma-so'z takrorlab, onangizning o'limi haqida hamma bilganini aytib berdi. Otam, u haqida nima bilasiz? U kurash uchun o'ldi, u milliy ish uchun o'ldi. Otamning ishi bor edi, shundaymi? Bu to'g'ri, va u shunday qilib o'ldimi? Bu to'g'ri. Kech kirgach, motam tutuvchilarning ko'pi jo'nab ketganda, ikkovingizga Karin qo'shildi. Mana cholning sovg'asi, dedi u sizga Ernest Bevinning portretini berib, siz buni o'zingiz sevgan chol va chol katta hayratda qolgan Britaniya siyosiy arbobi xotirasiga munosib hurmat bilan qabul qildingiz. Bu odam kimligini bilasizmi? Dedi Misra barmog'i bilan portretga ishora qilib, siz Ernest Bevin yaxshi ma'lumotli somaliliklar uchun orzu edi, dedingiz. 5-bob i sizni ko'tarib olgan ayolning xalatini o'ralgan holda bo'lishish kabi hech narsa yo'q edi. Hech narsa issiq emas, jasadlar, sizniki va uniki bilan birga teginish, sizib oqayotgan va terlash, men yalang'och, u emas, va badanlarni bir-biriga ishqalash qichishishni keltirib chiqaradi. Tirnalgan toshmalar va terining tirnalgan portlashlari, shunda tunning sokinligi bir hasharotdek orqasiga o'rmalab kirardi, qitiq va kulgili. Qorong'i-qorong'ulik odamning o'ylagan borliq tuyg'usini egallab olardi. Bu safar xuddi hasharot chaqishi kabi shu qadar tirnalganki, boshqa hech narsani o'ylay olmaysiz. Shunday qilib, yillar davomida Misraning orqasidan o'yilgan xavfsiz taxtda dunyoni o'ylab ko'rdim, xohlaganimda uxladim, uning orqasidan mevadek egizak tikanni silkitib, kerak bo'lganda suv tayyorladim va buning uchun tanbeh oldim. Yillar davomida men dunyoni cho'chqaning boshidan biroz balandroq balandlikdan ko'rdim. Men yillar davomida Misraning jasadining shunchaki kengaytmasi bo'lib qolganga o'xshayman, siz unga ko'zingizni qaratganingizda meni ko'rdingiz. Men u tashlagan soyaning bir qismi edim, qaysidir ma'noda men uning kengaytirilgan shaxsi edim. Men, hattoki, uning tanasining geografiyasini o'rab turgan makon edim. Va u qayerga borsa, meni olib ketdi. Natijada, men unga berilgan har bir taomga taklif qilingan mehmon bo'lib, unga berilgan har bir saxovatdan bahramand bo'ldim. Men uning har bir suhbatini tinglovchi va tinglovchi bo'ldim, birinchi bo'lib u og'riyaptimi yoki yo'qmi, birinchi bo'lib hayz ko'rganligini payqagan. Buni uning tanasidan chiqadigan hiddan, uning tinmay yurishidan, doimiy yuvinishidan va arzimagan shovqin uchun meni kaltaklashidan va u menga tez-tez baqirishidan bilib oldim. Ha, men Misraning o'sha vaqtini o'tkazdim, men uyg'onganimda u uyg'ondi, men uxlagan vaqtimga teng bo'lib, kasal bo'lganimda o'zini yomon his qildi. Endi, agar men sunnat qilingan bo'lsam, deb o'yladim va men erkak bo'ldim, ha, agar, bizning tanamiz o'rtasidagi munosabatlar qanday bo'ladi? Shubhasiz, men Misraning jismonan ravshan kengaytmasi bo'lib qolmaymanmi? Albatta, men endi uning uchinchi ko'kragi yoki uchinchi oyog'i bo'la olmaymanmi? Balki u meni o'zimni himoya qilish uchun chang to'zonga qo'yar, yolg'iz o'ynasa va yillar davomida vujudimiz o'rtasida shakllangan munosabatlar barham topardi. Agar qo'shnisi yolg'iz qolganini ko'rsa, u mening qayerda ekanligimni tushuntirishni so'ramaydi. Men uning to'yga kiygan kiyimi bo'lmagan bo'lardim. Men suhbatlar, do'stliklarning olib boruvchisi bo'lmagan bo'lardim va men u bilan birga bo'lmaganim uchun u bilan ko'rinmasdim. Hech kim mening mavjudligimdan xavfsiz hiyla sifatida foydalanib, unga o'xshamas edi. Oh, qanday chiroyli bola, yonoqlarimni chimchilab, ism sharifimni, necha yoshda ekanligimni va hokazolarni so'radi. Toki u Misra bilan bir-birlari bilan gaplashib, manzil almashib, yana uchrashishga kelishib olishdi. Lekin mensiz, boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, u haqiqatan ham birovning haqiqiy qiziqishi obyekti bo'lganida, men suhbat mavzusi bo'lib qolmagan bo'lardim. Uning tanasi, yoki uning tanalari haqida gapirish kerakmi? Bir bilim, boshqasi o'lmaslik. Birini men bilardim va tegindim va his qildim, ikkinchisi avvadan va qorra hamaki kabi, mening tanamning ehtiyojlarini oldindan bilardi. Chunki men bola edim, mening faqat bitta tanam bor edi. Uning soyasi haqida gapirishga qiynaldim. Bu soya har safar qidirganimda va topganimda qush tomchisidek kattalikda edi. Faqat ularni qondirish uchun. Agar daraxtdan meva uzib ololmasam, Misraning qo'li menga cho'zdi va uni oldi. Orqamning mayda qismini sovunlay olmasam, uning kafti o'sha yerda edi. Xuddi shunday,
men o'jar ichaklarimni qimirlata olmaganimda, uning massaj qilish yoki yo'urma usullarini qo'llashi menga yordam berdi. Shunda men birinchi og'riqli ayrilishni esladim. Men avvaldan boshqaradigan Qur'on maktabiga yuborishganida, men juda va juda baxtsiz edim. Qandaydir tushunarsiz sabablarga ko'ra, oyoqlarim va tanamning qolgan qismi o'rtasida to'ldirib bo'lmaydigan bo'shliq bordek tuyuldi. Ko'p o'tmay, men ehtimol bu meni yillar davomida o'rab turgan, ammo endi yo'q bo'lgan foydalanilmayotgan joy, ilgari misra ekanligini tushundim. Tanam qotib qolgan, qo'llarim itoatsiz va Xudoning hikmati go'shtidagi kalomlarining alif, ba va to'g'rini izlashim kerak bo'lgan qamishni ushlay olmay qolgan edi. Va men Qur'on maktabini boshqargan o'qituvchi avvadan tomonidan kaltaklandim. Men o'zim o'tirgan siyish havzasini hosil qilgunimcha kaltaklashdi. Bu esa boshqa bolalarning meni masxara qilishiga imkon berdi. Nam va baxtsiz, men orziqib kutganimdek hamdardlik bildirmagan misraga qaytdim. Shunday bo'lsa-da, u meni tozalab, ovqatlantirdi va shferimga yozgan ozg'in alifni ko'chirishni o'rganishimni talab qildi. Men kam tortilgan ba va tani ham to'g'ri bajarishni o'rganaman, lekin harflarni shakllantira olmadim. Mening ba osgan alifim past va cho'pkalab ko'rinardi va avvadan yoki misra yozgan narsaga juda o'xshamaydi. Holbuki mening tam uning ustidagi ikkita nuqtaning tartibsizligi bilan to'lib ketgan edi. Ularning har biri men to'kadigan ko'z yoshlarimdek katta. Biroq, men qo'shiq aytayotganimda chiqargan tovushlar juda go'zal edi. Misra ularning jozibasi uning tanasini teshib o'tganini his qilganini tan oldi. Har bir tovush hayratlanarli darajada talaffuz qilingan, shakllangan, silliq, barcha tashqi perezeleliklari olib tashlangan, barcha ortiqcha narsalar olib tashlangan holda chiqdi. Va biz birga oldinga harakat qildik. Men uning ortidan maktublarni takrorladim, quvonchdan titrab, zavqdan titrab, Xudoning quvonchli ismlarini aytdim. U meni tuzatishi uchun ataylab xatni noto'g'ri talaffuz qilardim. Misra bilan Xudo qiziqarli bo'ldi. Menga u men chiza olmagan harflar, u shodlik alifbolarini kuylagancha o'ynab urgan misraning sonlari edi. Bir hafta ichida men o'z ismimni misra va Xudoning ismlarini qanday yozishni bildim. Oradan 3 oy o'tgach, Fotihani o'qishim mumkin bo'lganida, tog'am meni ijroimni tinglashga taklif qilindi. Men o'qiyotganimda har bir so'z tinglovchilarimga his tuyg'ularimning shiddatliligini ta'sir qiladigan brend kabi issiq edi. Lekin men Qur'on ustozim Avvadanni yomon ko'rardim. U menga tayoq urganida, men undan ko'proq nafratlanardim, chunki har bir zarba borligim devorida teshik ochadi deb o'yladim. U bilan bo'lganimda, ya'ni uning maktabida bo'lganimda, men har bir tovushni aytdim, shuning uchun u uchun mo'ljallangan nafratli olov bilan qoplangan edi. Shuning uchun men u shovqin suronda yonib ketishiga umid qilib, nafrat bilan alangalanib, baland ovozda qichqirdim. Nima bo'lganda ham, men uyga qaytganimdan so'ng, misra men Qur'on oyatlarini chizib qo'ygan shifrni o'rganayotgandek, tanamni o'rgandi. Unga suralarni qayta o'qib berganimda, u yaralar va kesiklarni o'rgandi. Bir kuni juz samma imtihonini topshirayotganda avvadan gapimni to'xtatdi va u ham meni kaltakladi. Buning sababini ko'rmadim. Men hech qanday noto'g'ri ish qilmaganman va shuning uchun men nima deyishim kerakligini bilmagan yoki eshitmagan ko'plab yoshlar oldida gapirib, u haqida doimo o'ylaganimni aytdim va u menga qayta-qayta tayoq urdi. Nafratning qon quyilishi avval boshimga, keyin esa butun vujudimga oqib tushdi. Bu o'zimga kelgan paytim o'zimga kelganimni anglatardi. Avvadanni o'ldiraman. Men avvadanni o'ldirmoqchiman. Men avvadanni o'ldirmoqchiman. Ertasi kuni harorat ko'tarildi. Misra bilan men yotoqda qoldik. Birgalikda Qur'on oyatlarini o'qib berdik. Birgalikda biz o'z tanamizni, uning va menikini qayta yaratdik. Keyin men raqibni o'ldirishga qaror qilgan qotilning aqli rasoligi bilan takrorladim. Avvadanni o'ldirishimni bilasizmi? Uzoq tanaffusdan keyin menga ayting, nega bunchalik qasoskorsan? Men qasoskorman, men so'radim. Qasos olish uchun siz uning dushmanining qonini ichadigan odamsiz. Men uning qiniga metall tayoqcha, abort qiluvchi o'tlar va ildiz zaralashmalari kiritilganda yuzidagi og'riqni esladim. Men uning unga qilgan azoblarini esladim. Men uning qasos olishga qodir emasligini esladim. Men haqiqatan ham qasoskormidim. Men u menga nisbatan adolatsizlik qildi deb o'yladim. Men uning menga va unga qilgan dahshatli ishlarini sanab bera olardim. Boshlash uchun, dedim men, bu kalendar. U kechagi janjalimizni eslab, boshini chayqadi. Taqvimda nima bor? Dedi u. Ha, asqarim, odamim, kalendarda nima bor? I kalendarda nima bor? Haftaning kunlarini, oylarni va yilni ko'rsatadigan jadvalda nima bor? U dushanba yilimi, seshanba yilimi yoki haftaning boshqa kuni bilan boshlanadimi, yilmi? Grigoriyan tizimiga ham,
Julianga ham asoslanmagan, ammo taqvimida ayolning tiklik va hayz ko'rish sinovlari aniq ifodalangan burj belgilariga tegishli, Misr aftidan, u bolasini abort qilgan edi. Boshi bog'lab qo'yilgan metal tayoq ham shunday qilganga o'xshaydi. Bu homilani o'ldirdi. Misr esa juda ko'p qon ketdi. U noto'g'ri hisoblagani uchun homilador bo'lganmi? Mana, unga to'g'ri hisoblashga yordam beradigan taqvim bor edi. Ma'lum bo'lsa, men uning aytganini eshitdim. U xavfli kunlarni yaxshi kunlar uchun yashil doiralar bilan qizil doira qo'ydi. Yashil kunlarda xonada mushk va boshqa shirinlikdagi sug'dudlar hidi kelardi. Men bu atirlarni va ularni kiygan har qanday odamni qanchalik yomon ko'rganimni eslayman. Qachonki kayfiyatim yomon bo'lsa, u o'zi chiqib ketardi. Menimcha, avvadan yoki qorra hamaki bilan uchrashgani aytolmasdim. Men chuqur uyquga ketganimda, u oyoq uchida xonadan chiqib ketdi. Ba'zida u tong otguncha qaytib kelardi. U meni shunday kunlarning birida, tong otguncha uyg'otdi. Baf tayyor, suv iliq, men dush olishim kerak edi, dedi u. Uning ovozidan men uxlab yotganimda men haqimda qaror qabul qilinganini sezdim. Uning kechagi libosda ekanligi ham xushyor ko'zimdan o'tmadi. Undan shirin atirlar va yangi tayyorlangan kudlar hidi kelmasdi. U qurigan terning hidini sezardi. Qo'lim tegsa, terisi xunuk edi, deb o'yladim. Biz qayoqqa ketyapmiz, deb so'radim cho'milganda. U, siz shunchaki kuting, dedi. Va shunday qildik, birga. U mangalda saqlagan jonli cho'g'larni ventilyator tutqichidan foydalanib, kulning yuqori qatlamini yon tomonlarga surib, ko'mib tashladi. Keyin u xuddi shu asbobning somonli uchi bilan ochiq cho'g'lar ustiga yumshoq havo surdi. Muxlisning hayajonli havosidek aylanib yurgan shubha gumonlar haqida fikr bildirishni o'ylab ko'rgan bo'lsam-da, Misr o'zini ezgulikdan, onam bo'lish fazilatidan mahrum bo'lgan deb o'ylamaganmi, deb so'rashga jur'at etolmadim. Menga nima bo'lishini bilishimning fazilati, ammo axloqiy fazilatlarga oid masalalarni muhokama qilish fikri meni jirkantirdi. Biz indamay nonushta qildik. Biz belimga juda tor bo'lmagan yoki juda kalta bo'lmagan bir juft shorti tanlashda qiynaldik. Bu menga o'sib borayotgan o'g'il bolalar uchun qulf va kalit kiyimni saqlashni to'xtatmagan kattalar haqida kinoyali so'zlar aytishimga imkon berdi. Kattalarning aqli barakali, dedim. U hech narsa deyish uchun og'zini ochmadi. Ammo men hozir kiyingan edim va mendan tashqarida biron bir narsani yoki hech kimni yetarlicha bilishimga ko'p vaqt kerak bo'ldi. Va u kiyimlari orasidan o'zi uchun nimadir qidirayotgan edi. Qayerga ketyapmiz? Men aytdim. Birozdan keyin bilib olasiz, dedi u. Lekin nega menga aytmaysiz, deb talab qildim. U o'ldirish uchun kiyingan, deb o'yladim. Qiziq, u bilan tunab qolgan avadanmi yoki qorra hamaki bilanmi? Lekin bu menga ahamiyat berdimi? Men Misraning ketdik deganini eshitdim. Ko'p o'tmay qayerga ketayotganimizni bildim. Qorra hamakining hovlisiga. Har doimgidek birikma faollik bilan isitmali edi. Bugun u har qachongidan ham ko'proq paydo bo'ldi. Kamida o'nlab tuyalar, ko'p bosh qoramonlar, 20 ga yaqin echkilar va tabiiyki, ularga egalik qilgan ko'chmanchilar bor edi. Kutilganidek, qorra hamakining bolalari va ularning suhbatdoshlari bor edi. Men ularni boshqa o'zlari deb bildim. Misr bilan men shovqin surondan bir oz qo'rqib ketgan holda binoga kirdik. Men unga qo'limni taklif qilganimda yoq u menga qo'lini berdi. Aloqa tuzib, qorra hamakining dahlizi bo'lgan xonada kutib o'tirdik. Yarim baqirib, asabiylashganimdandir, tog'a bor yo'qligini bilasizmi? Dedim. Savolimga javob bermoqchi bo'lib, tog'aning eshigiga pardadan o'tib ketayotgan ayol jasadini ko'rdim. Va u yerda edi. Men tanimagan ayol turmushga chiqdi. Men uni sehrgar deb o'yladim. Xotinlaridan birini shom va shafaq oralig'ida g'oyib bo'ldi. Faqat ikkinchisi g'oyib bo'lgan kanizakning o'rniga. Men bu shafqatsiz voqealarga e'tibor bera boshlagan qisqa vaqt ichida qancha turmush qurgan va ajrashganini ayta olmayman. Darhaqiqat, uning ko'pgina bolalari identifikatsiya qilish uchun nafaqat uning ismini, balki o'zlari mansub bo'lgan ona bax naslini ham olib yurishgan. U kelyapti, dedi ayol va biz bo'lgan oshxonadan chiqib, yonimizdan o'tib ketdi. Uzun bo'yli, chiroyli kiyingan, uning tuflilari nafis va yaltiroq jilolanib, Misr va mendan baland ko'tarilgan qorra hamaki. Men undan qo'rqardim, uning g'azabini qozonishimdan qo'rqardim, quloğimni kar, boshimni jinni qilib qo'yishidan qo'rqdim. Ayniqsa, hozir u menga jahl bilan tikilib turganida, deb o'yladim. Bechora, men nima qildim? Aytishim kerakki, u Misrdan qattiq xafa bo'lganini bilib, ko'nglim tinchlandi. U, bugun erta tongdan qayerga qaytding, Misr? Xotinlar erlari omma oldida beo'xshov savollar berganida, u bezovtalanib, nimadir deb g'o'ldiradi. Ehtimol, u janjalni keyinroqqa qoldirishni taklif qilgandir. Qanday bo'lmasin, u bu ishni davom ettirmadi.
Menga murojaat qilib, u mavzuni kamroq shaxsiy narsaga o'zgartirmoqchi bo'lganligi sababli, u mendan hol-ahvol so'radi. Tomog'imdagi qo'rquv gurunglashdan nariga o'tmadi. Xuddi shunday, deb o'yladim, chunki men uzoq gapirib, Misrat tong otguncha avvadan bilan birga bo'lganini aytib o'tgan bo'lardim. U, ketamiz, dedi. Qo'rquv ichida birdan ikkinchisiga qaradim. Misra qo'limni qo'lidan uzib, ta'bir joiz bo'lsa, qorra hamaki tomon itarib yubordi. Meni qayerga olib ketishayotganini bilmasdim va tog'am bilan yolg'iz boramanmi, deb xavotirlanardim. U, sen va men birga boramiz, dedi. Misraning ismini aytdim va ikkalasi ham ko'rsin deb qoziqqa ilib qo'ydim. Yo'q, yolg'iz, sen va men, dedi va qo'limdan tutdi. Ajablanarlisi bo'lgan Afrika xalqi o'zining samarasiz rahbariyatiga savol berayotib, men, qayerga ketyapmiz? Meni qayerga olib ketyapsan? Xayollarim xayolimdan o'tdi. Eng muhimi o'zimga qaratildi. Misradan bu ajralishga dosh bera olamanmi? Men bu yerda xotiramning to'g'riligiga kafolat bera olmayman. Ehtimol, men bir yoki ikkita narsani o'ylab topgandirman. Ehtimol men voqealarning asli yo'nalishidan ataylab og'ib ketganman. Garchi men voqealar qanday sodir bo'lganini va nima deyilganini batafsil eslayman deb o'ylayman. Men Misraning tinchlantiruvchi huzuridan keskin olib tashlanishi suddan ajratishga o'xshardi. Garchi ko'krakdan ajratish nimani anglatishini bilmasligimga qaramay, men shishadan yoki kosa bilan to'ydim. Biroq, rasmiy nimadir bor edi. Nimadir qorra hamaki va avvadan o'rtasida bo'lib o'tgan uchrashuv haqida marosim, ikkinchisining saltanatining chekkasida sodir bo'lgan uchrashuv. Men asabiylashdim. Ulardan uzoqroq turdim. Qo'rqoq ko'rinishda, qorra tog'aning bolalariga ko'z tegmasin. Ulardan biri mazah qiyofasida menga tilini chiqarib turardi. O'quvchilar bizni to'g'ridan to'g'ri ko'rib jim bo'lishdi. Ikki yordamchi o'qituvchi tayoqlarini mahkam ushlab, qorra hamakiga bosh irg'ab kuldilar. Avvadan oldinga chiqdi. Amaki bilan salomlashishdi. Keyin ikkalasi ham menga, keyin o'zlariga qarashdi. Keyin men endi qo'rqmadim, chunki men ikkalasi haqida ham bir narsani bilishimni bilardim, ikkinchisi haqida bilmagan narsalarni. Bu yangi shodlik tuyg'usi meni qamrab oldi va xayollarim men bilan birga uchib ketdi. Shuning uchun qorra hamaki avvadanga meni o'zi Qur'on maktabining eng yangi o'quvchisi sifatida rasmiy ravishda topshirganida, unga shunday deganini eslay olmayman. Avvadan, bosh edi. Men senga, bu muborak tongni, mana, ukamning Asqar ismli yolg'iz o'g'lini olib kelaman. Yigit bosh farishta Jabroilga buyurganidek, Xudoning kalomi bilan, nihoyat, Muhammad payg'ambar tomonidan eshitilganidek, o'zingizdan kam bo'lmagan holda tanishtirishga tayyor. Bosh farishta o'zining qudratli yosh Asqar tomonidan ruxsat etilgan va deyarli 5 yoshda va u boshqa shogirdlaringizdan yoshroq bo'lsa ham, men uni sizning oldingizga olib kelaman. Chunki u yashaydigan uy joyda erkak yo'q va o'g'il bolalarni ayollarning yomon ta'siridan uzoqlashtirish kerak. Siz uni o'z shogirdingiz sifatida qabul qilasizmi? Bu va boshqa hayotda, dedi u, so'yishxonadagi sotuvchi xaridorga puli to'langan echkining oldingi oyog'ini taklif qilganidek, bilagimni berib, avvadan qabul qilaman, dedi. Qodir Tangri Taolo barcha insonlarga jon bergani kabi, davom etdi qorra hamaki, Asqarning bir qismi suyak, bir qismi et. Go'sht sizniki va siz uni bir oz qon yo'qotgan yoki yo'qotgan darajada jazolashingiz mumkin. Unga kalomni o'rgating, agar itoatsiz bo'lsa, jazolang, unga hali yoshligida ko'rgan nuringizni ko'rsating. Biroq, suyaklar bizniki, bu bilan men oilani nazarda tutyapman, va siz ularga keraksiz zarar yetkaza olmaysiz, ularga zarar yetkaza olmaysiz yoki sindirmaysiz. Boshingizdagi go'sht va undagi sochlar sizniki, ammo miyadagi suyuqlik faqat siz unga to'g'ri miqdorda yorug'lik kiritganingizdagina sizniki bo'lishi mumkin. Lekin siz uning boshini bolta bilan yorib yubormasligingiz mumkin. Avvadan indamay bosh chayqadi. Asqarni o'zingga shogird sifatida qabul qilasanmi? Uning huzurida mening tanam va qonimdan bo'lgan o'g'illarimni qabul qilganingdek, dedi u avvadanga. Men qilaman. Bir xil shartlar, bir xil oylik maosh, deb so'radi u avvadan. Men dedi. Shunda amakim avvadanning qo'lini siqib, kelishuvni rasmiylashtirdi. Bu amalga oshdi. Avvaliga u ketishga tayyordek tuyuldi. Yo'q, buning o'rniga u yoniga borib, bolalari yozgan shifrlarga qaradi. Qoniqarli va ta'sirlangandek ko'ringan qorra hamaki menga hech narsa demay ketdi. Avvadanning qamishiga qaraganda, men o'z kuchimni oldim. Men bunday ovozni urishga loyiq bo'lish uchun nima qilganimni bilishni xohlashingiz mumkin. O'sha shaytoniy nigohingiz, dedi u, nega meni urayotganini so'raganimda, xira bo'l, men qila olamanmi? Men xohlasam ham, men esa qasoskorman deysizmi? Harf alif, chunki avvadan meni urdi va men tilimni tishladim, balif bo'ldi. Va ba yana urilganda fa kabi yangradi. Holbuki, ta harfi, endi og'zim qon to'kilganidan,
tilimdan shaga aylandi. Nega buni tushuntirib bera olmayman, lekin mendan boshqa hech kim eslamagan qisqa vaqt ichida arab va somali alifbosining 3-chi harfi bo'lgan ta harfini talaffuz qilishda qiynalib qoldim. Men buni juda g'alati deb bildim. Men ta harfini inglizcha taroq so'zida bo'lgani kabi aniq talaffuz qila olardim, shuningdek fa harfini ham aniq talaffuz qila olardim. E'tibor bering, bu mening ustki old tishlarim yo'qligi yoki boshqa biror narsasi yo'qligi uchun emas. Yillar o'tib, Karin Mogadisoga keldi. U Misra bilan janjallashib qolgan Karin va Karin menga hayratlanarli g'ibat xabarini aytdi. Misraning somalicha bo'lmagan ismi unda bor edi. Bu bilan tugadi. Lekin uning ismi o'zi yashagan somaliliklarning boshlarida dahshatli shubha uyg'otmasligi uchun undan xalos bo'ldi, lekin u Efiopiya xavfsizlik xodimiga oshiq bo'lgach, teni tikladi. Endi men shunday deb o'yladim. Misra nomi bilan tugasa, Misrat bo'ladi. Shunday emasmi? Baribir avvadan tomonidan kaltaklanganda, men faqat habs chalkashliklarni keltirib chiqara oldim. Endi menda uning mendan nafratlanishiga yetarlicha dalillar bor edi. Ishonchim komilki, u imkoni bo'lganda meni urdi. Shafqatsizlarcha kaltakladi. Bir qasoskor kattalar ikkinchisini urganidek meni urishdi. U adashgan o'quvchini tarbiyalaydigan mas'uliyatli o'qituvchi bo'lishdan yiroq edi. Men uning ko'zlarida nafratni ko'rdim. U menga urish uchun qo'lini iloji boricha baland ko'targan sayoz nafasida nafratni eshitdim. Men u butun kuchini va mushaklarini zarbaga sarflaganini sezdim. Men odam o'ldirishni jiddiy rejalashtirishim mumkin bo'lgan inson evolyutsiyasi darajasiga yetganim haqidagi qarorni qabul qilishimga qancha vaqt o'tganini bilmayman. Keyin menga nimadir rayon bo'ldi. Aniqrog'i, menga biror narsa oshkor bo'ldi. Men hech bo'lmaganda o'ylab o'ldirishim mumkin edi. Shu tariqa men Qorra Hamaki bilan avadanni yo'limdan qaytarishni xohladim va nima bo'lishidan qat'iy nazar, ularni o'lik deb e'lon qildim. Bu so'lakimda nafratni tatib ko'rgan birinchi, lekin so'nggisi emas. Ya'ni og'zimda qonni tatib ko'rdim. Bu esa ichimda birovning o'limini tatib ko'rganimni aytishning yana bir usuli edi. Mening orqamda qon dog'lari bor edi va yaralar xotirasida qoldirgan ko'plab yaralar, ularning o'nlab yaralari, ba'zilari arab xattotligidagi alif harfidek to'g'ri, ba'zilari ba harfinikidek egri, yana ba'zilarida 3 nuqta ustida joylashgan ning xati. Misra tegishli dori-darmonlarni qo'lladi. Uning pozitsiyasi shundan iborat ediki, hech bir bola muqaddas kalomning nozik jihatlari bilan shug'ullana olmaydi, toki uning tanasi o'z tasavvuridan tashqari jismoniy jazolarga duchor bo'lmaguncha va ularni boshdan kechirmaydi. Men avadanni la'natlay boshlaganimdan keyin, u qo'lini og'zimga qo'ydi va men aytgan barcha yomon gaplarimni aytishimni iltimos qildi. Iltimos, bu gaplarni aytmang, deb iltimos qildi u. Albatta, qilmadim. Yaralar qanday og'riydi va menda ham harorat bor edi. Mening issiq qonim boshimga quyilgan edi. Boshim aylanib ketdi va o'rnimdan turib yursam yiqilib tushishimga ishonchim komil edi. Ko'zim devordagi kalendarga tushdi. Men boshimda sanab chiqdim, nima uchun avadanni yomon ko'rganim va o'ldirmoqchi bo'lganimning 365 dan ortiq sabablarini sanab o'tdim. Men o'ylarimda Qorra Hamakini o'ldirishning 365 yo'lini ishlab chiqdim. Kelajakda men buni amalga oshirishim mumkin bo'lgan 365 kunni nomladim. Onamni o'ldirgan men, dedim o'zimga. Nega nafratlangan avadanni o'ldirish mumkin emas? Nima uchun Qorra Hamakini o'ldirish qiyinchilik tug'dirishi kerak? Endi, Asqar, nega hamkorlik qila olmaysiz? Dedi u, menimcha, aybni to'g'ridan to'g'ri o'zimga qo'yib. Nega men sizga o'qish va yozishni o'rgatganimni tan olmaysiz? Nega alifboni oldinga va orqaga bilishingizni tan olmaysiz? U yaraga tekkanida men oh deb yig'ladim. Og'riyapti, dedim. U yana bir yarani qoqib yubordi va men qattiqroq baqirdim. U shunday dedi. Bu oddiy ta'lim emas, bu muqaddas ta'lim. Bolalar esa muqaddas kalomga to'liq e'tibor bermasa, kaltaklanadi. Hech qanday hamdardlik yo'q. Qur'on o'qishni o'rganing, oyatlarni yaxshi nusxalashni o'rganing va siz uzoqqa borishingiz mumkin. Bir kun kelib, kim biladi deysiz, ko'chgan ruhim uchun duo qiladigan holatga tushib qolarsiz. Mening so'lakim tamsiz, tilim bog'langan edi va bu menga yengillik berdi, chunki men ayta olmaydigan narsani aytishni xohlamadim. Ammo og'riq, qanday og'riq? Ilohim, nega bunday dardni yaratishga majbur bo'ldingiz, deb o'yladim. Mendagi odamni sinash uchunmi? Yaralar bita boshlaganida meni Qur'on maktabiga qaytarishdi. Agar Qorra Hamakining o'zi meni u yerga olib bormaganida, ortga qaytmagan bo'lardim. Intizom, dedi u avvadanga, ilmning onasi. Mana, u meni yana unga topshirdi. Unga o'qish va yozishni o'rgating. Va kimdir aytadi, nega bunchalik qasoskorsan? 1956 yilda imperator Hayli Selasi Ogaden somalilariga qilgan nutqida, maktablarga boring,
Xalqim, u yerda sizda ham harcha o'qish va yozishni o'rganish uchun yaxshi imkoniyat bo'ladi. Shundagina siz markaziy davlat boshqaruvida turli lavozimlarni egallashingiz mumkin bo'ladi. Va shuni esda tuting. Efiopiyaning milliy tili bo'lgan amxar tilini bilmaslik iqtisodiy yuksalish va individual va jamoaviy farovonlikka katta to'siq bo'ladi. Amxarcha o'qish va yozishni o'rganing. Bu sizga ko'p foyda keltiradi. Ko'chmanchilar lagerlari yig'ilib, ularning bolalari yuqori Efiopiyadagi maktablarga olib ketildi. 6 yoshga to'lmagan o'g'il va qizlar. Ular mamlakatning somali tilida so'zlashmaydigan mintaqalaridagi turli maktablarga yuborilgan, shuning uchun ular boshqa somaliliklar va bir-biri bilan aloqalarini yo'qotgan. Amxar tili, ko'pchilik tomonidan o'rnatilgan ozchilikning tili. Arab tili, bola ongiga yot tushunchalari va fikrlari kuchli singdirilgan begona til. O'z ona tilini o'rganayotgan odamni u qadar qattiq urishmaydi. To'g'rimi? O'rganish o'z-o'zidan paydo bo'ladimi? Xo'sh, ishlar muammosiz o'tadimi? Yozma an'ananing shafqatsiz kuchi yozilmagan an'anaga mansub kishining tafakkuriga ta'sir qiladimi? Bolaga kattalarning shafqatsiz kuchi. Nega men 1956 yilda imperator Hayli Selasi Ogaden aholisiga aytgan mashhur nutqining to'liq matni bilan kesishganimni bilmayman. Uning hoshiyasida Hilol amakining tirnalgan qo'lini o'qiyman. Biz xalqimizning tilini, madaniyatini, adolatini oqlayotganimiz inqilobiy, shunday emasmi? Oqlash uchun qasoskor bo'lish uchunmi? Avvadan va men o'rtasidagi qarama-qarshiliklardan so'ng bir kuni Misra shunday dedi: "Katta bo'lganingizda nima qilasiz?" deb o'ylash meni tashvishga solmoqda. "Siz hali 6 yoshga to'lmagansiz, lekin ko'zlaringizdagi nafrat meni qo'rqitmoqda. Go'yo avvadanni o'ldiraman yoki qorra hamakini, mana meni ham o'ldiraman deganingizda chindan ham shuni nazarda tutayotgandeksiz." "To'g'ri," deb tan oldim. "Men qasoskorman." "Lekin nega?" dedi u. "Men unga aytmagan bo'lardim." U juda xavotirli va qo'rqib ketgan ko'rinardi. "Men Qur'on surasini o'qiy boshladim," u mendan keyin takrorladi. Qo'lim uning qovurg'alari ostida qolib, yurak urishini, qafasdagi his tuyg'ularining titrashini his qilardim. "Kechirasiz, men o'zim bo'lganimga yordam bera olmayman." "Albatta, qila olasiz," dedi u. "Siz juda yoshsiz, deyarli go'daksiz. Biz tinchlik o'rnatdik. Men o'zimni xuddi avvadanning qamishi ulg'ayish marosimining bir qismi ekanligiga, qaysidir ma'noda o'zimning manfaatim uchun ekanligini, Qur'onni o'rganish ulg'ayish marosimining bir qismi emasligiga amin bo'lgandek tutdim, ruhiy jihatdan. Bu ham savdo edi. Axir men boshqa kasb bilan qo'nganimda uni o'rgatishim mumkin edi. Qolaversa, u menga Qorraq tog'aning aytgan gapini eslatdi. Go'sht domlaniki, o'zi xohlaganicha muomala qilishi mumkin. Agar bu yosh bolaga Xudoning kalomini o'rgatmoqchi bo'lsangiz, uning tanasini ko'kargan yoki ozgina jarohatlagan bo'lsangiz, shunday bo'lsin. Amaki, bu mening ruhimni o'rgatish, shaytonni yo'qotish uchun ekanligini aytdi. Ha, Misra bilan yarashdik. Biz tanamizni birlashtirdik. Axir, u ayol edi va uni xohlagancha urish yoki olish mumkin edi. Men bola edim va o'sha zolimlar meni kaltaklashlari yoki yomon muomala qilishlari mumkin edi. Ularning hech birini ko'rmaslikka va'da beryapsizmi? Men aytdim. U va'da berdi. Keyin u, Qur'onni o'rganishga va o'zingizni yaxshi tutishga va'da berasiz, dedi. Men va'da berdim. Juda uzoq pauza bo'ldi. Keyin u dedi: "Erkak bo'lishingiz uchun shu kunlarda biz nima qilishimiz kerak? Bu sizni sunnat qilish, poklashdir." Va u menga qaradi. Mening boshim o'z-o'zidan qimirlatib, o'zini umuman bog'lanmagan tanadan uzoqlashtirdi. Men u bilan aloqa qilishdan qochdim, menga tegishiga ruxsat bermasdim. Men karavotning narigi tomoniga o'tdim va oyoqlarim polga osilgancha tegib, chetiga o'tirdim. Nihoyat Misradan ajralishimni o'ylash shunday vabo ediki, bu fikr yuragimni qamrab oldi va uning urush ritmi bilan nayranglar o'ynadi. Men sunnatdan keyin 2 hafta yoki 1 oy og'riqli hududda, so'ngra yolg'izlik mamlakatida, Misradan abadiy ajralgan holda yashardim. Balki menga o'zimning to'shak berib qo'yishar va bundan keyin o'zim uxlab qolishimga to'g'ri kelardi. Oyoqlarim orasiga shifer qo'yib uxlardim. Bu menga nafaqat uning yonimga yaqinlashmasligiga yordam berdi, balki menga juda zarur bo'lgan iliqlik, xavfsizlik va doimiylikni ham berdi. Kechayu kunduz o'qish, muqaddas kalomdan boshqa hech kimga sherik bo'lmaslik. Men muqaddas kalomni tilimga shirin qilib uxladim va Misraning nopok ismi o'rniga uni chaynab uyg'ondim. Bir kun, bir hafta yoki bir oy ko'proq kalom hikmatini saqlab qolishga yordam berishiga ishonib, o'zim yuvib tashlagan yozuvlarimni yashirincha ichardim. Misra bilan uzoq sukunat chog'ida bosh barmog'im ko'rsatkich barmog'im yordamida Qur'on oyatini yoki payg'ambarimiz urf-odatlarini izlar va izlar edi. Gohida o'zim xotiraga solib qo'ygan qisqa misrani shifer o'rniga tanamni ishlatib ko'chirib olardim. Tomirlarim siyohdek,
so'zning qoni bilan oqmaguncha baytni qayta-qayta ko'chirardim. So'z menga hamroh bo'ldi, tanamning kerakli kengaytmasi bo'ldi va men navadan misrani har safar chorlaganida Qur'onning tanlangan oyatlarini, u shom tushgach taqvodorlar uchun jannat va dozax mukofotini va'da qilgan oyatlar bilan tarannum qilardim, zinokor va fosiqlar uchun. Bilasizmi, asqar ertaga sunnat qilinadi, dedi u bir kuni kechqurun unga, men eshitadigan darajada baland ovozda gapirib. O'sha paytdan boshlab dozax odam bo'ling, ko'rasiz, deb bashorat qildi u, olisda g'oyib bo'lgan itning uvillashi va shu payt men so'zdan bo'g'ilib qoldim va mening nutqim qo'rquvdan uchib ketdi. Xuddi etiklar yaqinlashib kelayotgan qushdek, tovonlari ostida shag'al to'ddalarini ezib tashladi. Eng muhimi, mening quloqlarim qo'rquv bilan bog'liq shovqin bilan to'lgan edi. Yuragimga oqib kelgan qon yana normal aylana boshlaguncha shifrni mahkam ushladim. Qayta paydo bo'lganimda, men boshlagan joyimga qaytdim. Men onasiz edim, otasiz edim, yetim edim va o'zimni tug'ishim kerak edi. Ha, men o'zimni dunyoviy qiyofada qayta yaratishim kerak edi, deb o'yladim o'zimcha. Endi so'z meni tashlab ketgan edi. Endi men uning menga sherik bo'lishiga bog'liq bo'lolmayman. So'z, dedim o'zimga, bachadon emas. Kalom meni ona, ayol, misra kabi qabul qilmasligiga ishondim. Va shuning uchun men avadanning ketishini kutdim va misra qaytib kelganida, u meni eshik oldida turganimni ko'rib, quchoqlashimizni taklif qildi. Qush uchib ketmoqchi bo'lganida qanotlarini ochganday qo'llarimni ochdi. Biz iliq quchoqlashdik, mahkam quchoqlashdik, keyin u kuldi. Shunday kuldiki, men undan masxara qilishni his qildim. Xafa bo'ldim, qo'yib yubordim. Ajrashib, men nega shekilli, shifer uning meni bemalol quchoqlashiga to'sqinlik qilganini ko'rdim, chunki uning o'tkir qirrasi sharmandalarcha tos suyagiga bosdi. Sen yaramas bolasan, dedi u meni masxara qilib. Men kechirasiz, dedim. U yana meni masxara qilib, kechirasizmi, bilmayman, dedi. Va kulib, u ikki egilib, menga yarim suyanib, polda turgan tizzalarida o'zining katta vaznini ushlab turdi. Uning tupurigining sachragi menga yaqinroqda, polda yotgan shifer ustiga tusha boshlagan edi. Yalang sonimda yozgan baytning harflari bir-biriga to'qnashib ketganini ko'rdim. O harfi pushaymon bo'lib tumanli ko'z yoshlari bilan ko'zlarini yumdi. Boshqa harflar qiyshaygan shaklga va shaklsiz haykalchalarga aylantirildi. Sen yaramas, dedim men uni masxara qilib. U kulishni to'xtatib, kechirasiz deb kulishni davom ettirdi. Kechirasizmi, ishonchim komil emas, dedim men uni avvalgidek masxara qilib. Biz indamay, triketlarning bir-birlariga qo'ng'iroq qilishlarini tingladik. Birozdan keyin misra men uchun hammom tayyorlab, aylanib yurardi. Men uning nima qilishini bilardim, u suvning qanchalik issiqligini his qilish uchun barmog'ini suvga botirardi. Chunki u mening tanam nimani qabul qila olishini yoki nimaga dosh bera olmasligini hammadan ko'ra ko'proq bilardi. Endi u issiq va sovuq suvni aralashtirib, harorat to'g'ri yoki yo'qligini hal qilish uchun uzoq vaqt talab qildi. Men o'zimdan so'radim, ehtimol u mening tanam haqida nimalarni bilganini, u bilan men bir-biridan ayrilgan bir necha kun ichida yoki unda nima yozilganini unutgan bo'lishi mumkinmi? Men o'zim savolga javob bera oldim. Misra meni ochiq hovliga sudrab borardi. Yulduzli tun ostida biz bafda turdik. U to'liq kiyingan, men esa yalang'och edim. Va dastlab pomidor pur 233 yoki shunga o'xshash ishlab chiqarilgan qalay bilan u iliq suvni olib, meni yuvdi. Men uning qo'zg'aluvchan kaftlarini yosh, silliq terimda his qildim va qitiqlaganimni his qildim. Kulib, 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 faqat bolalar kabi juda va juda xursand bo'ldim. U o'ynab qo'pol edi va sochlarimga sovun surtdi. Lekin ko'zlarimga sovunli suv kirganini anglab, kechirasiz dedi. Keyin u sovunlangan peshonamdan o'pdi va yuzimga suv sepganida ochgan ko'zlarimga qaradi. Oy baland va yorqin edi. Yulduzlar ham, lekin men ko'kargandek moviy deb tasavvur qilgan suvning rangini ko'ra olmadim. Qur'on yozuvlari oyoq barmoqlari orasidagi kir bilan bir xil bo'lib qolganini bilmay, xursand bo'lib sakrab tushdim. O'sha kechasi ham, keyingi kechasi ham shifrni oyoqlarim orasiga tutmaslikka qaror qildim. Misra va men bir-birimizni quchoqlab uxladik va men odam bo'lgunimga qadar shifer ko'chada qoldi. Ib meni sunnat qilish uchun olib kelingan odam, navbatim kelganida, o'zim tanlagan bir necha Qur'on oyatlarini o'qishimni va u o'tkir pichoqqa qo'ymoqchi bo'lgan pichoqni sayrashimni kutishimni talab qilib, meni yolg'iz o'tirdi. U bilan birga kelgan tosh, meni qo'rquv bosib oldi. Og'riq qo'rquvi, yolg'iz qolish qo'rquvi, Misradan abadiy ajralib qolish qo'rquvi. U baribir u yerda yo'q edi. Unga kirishga ruxsat yo'q edi. Uning o'rniga bir odam keldi. Ko'p amakimlarimdan biri. Og'zimdagi yopishqoq so'lak, qulog'imdagi qo'rquvning nog'orasi, uyqusizlik. Qayerga tegsam, tanamni his qildim. Oyoqlarim, qo'llarim, sonlarim, jinslarim,
qanday og'riq. Shunda u kishi mendan osmonga qarashimni va ko'zim tushgan narsaga diqqatimni qaratishimni so'radi. Bulutlar ichida bir teshik bor edi va men ko'rdim, bir qush osmondagi ochilish tomon shoshib uchib ketayotgan edi. Men qushning harakatlariga e'tibor qaratdim, u samoviy masofadan nuqta bo'lguncha unga e'tibor qaratdim. Qo'rquvimni yashirish uchun men bor kuchimni tashqi ko'rinishga sarfladim va qushning parvozi menga o'zimning xayollarimga o'xshash parvozlarni eslatdi. Yana qarasam, qushni ko'rmadim. Men faqat qushni yashirinish joyi bilan ta'minlash uchun to'qilgan bulutli gobelinni ko'rdim. O'zimga o'zim aytdimki, dunyo ko'zimda, qush u bilan birga uchib ketdi. Uni tumshug'ida ko'tarib, somondek yengil, atomdek mayda. Endi qushni ko'rmadim. Bu burgutmi yoki burgut emasmi, amin emasdim. Uzoq vaqt quyosh nuridan boshqa hech narsa ko'rinmadi. Quyosh ko'zimga tushib, ko'zimni ko'r qildi. Kosmosning qolgan qismiga. Qush quyosh nuridan qaytadan go'zal, nazokatli, o'ynoq paydo bo'lguncha va u yana mening dunyomning markaziga aylanmaguncha va men uning ichida, bolalar xayollari kabi yorug'likda, atrofimni o'rab turgan voqeliklarga toqat qilmasdim va keyin, to'satdan o'rmon yong'inlari kabi, zak, bu shunday dahshatli hudud, dard hududi. Va men uni yolg'iz o'zim bosib o'tdim, Misra haqida o'yladim, men bilan birga kelgan Ramakining tasalli beruvchi so'zlari ham, Qur'onning hech bir oyati og'riqni kamaytira olmadi, hatto uni butunlay yo'q qila olmadi. Og'riq tanamda paydo bo'lganini eslaymanmi, u deyarli bir oy davomida yashaganmi? U birinchi bo'lib chanog'imga kirdi. To'g'rirog'i, men buni eslayotganga o'xshayman. Esimda, men qushning paydo bo'lishini ko'rganman va dunyoning qolgan qismi osmonda zarradek kichkina edi, deb o'yladim. Keyin odam mening erkaligimning sunnat terisini tortib, birinchi bo'limda, keyin qolgan qismlarida hosil qildi. Vujudimning og'rig'i shunchalik kuchli ediki, quloqlarim dahshatli olov bilan yonib ketdi. Bu alangalar rasta sekin tarqaldi. Keyin oyoqlarim muzlab ketdi. Ko'zlarim yoshdan isindi. Yonoqlarim yig'lab namlandi va tomog'im cho'l kabi quridi. Shundagina men qaradim va qonni ko'rdim. Suvlarida suzganim va men erkak bo'lishim uchun narigi qirg'oqqa o'tishimga yordam bergan qon to'plami. Men odam tuxumni sindirganini ko'rdim. Nega bunday qilganini ayta olmadim. Ehtimol, g'oya og'riqni kamaytirish yoki boshqa qon yo'qotishimni to'xtatish edi. Tuxumning oqi va sariq rangi o'z qonim va ko'rgan ranglarim, ko'rganlarimning go'zalligi bilan yaxshi aralashib, hech bo'lmaganda bir necha hal qiluvchi soniya davomida og'riqni olib tashladi, deb o'yladim. Yalang sonlarimda og'riqli sochlarning sovuq nihollari paydo bo'ldi va men ularni ishqaladim. Qon qaytib kelishi uchun sochlarning erektsiyasini tekisladim. Meni turishga yordam berishdi. Kim tomonidan esimda yo'q va men o'tirgan joydan olib ketishdi. Ehtimol, tuxum qobig'i mening erkakligim kiygan shlyapa edi. Balki yo'q. Ehtimol, terini orqaga surgandan so'ng, meni paxta yoki boshqa shunga o'xshash narsalar bilan bog'lab qo'yishgan, ammo og'riqdan boshqa hech narsani eslay olmayman. Bu meni hushidan ketishga majbur qildi. Men uyg'ondim. Yolg'iz, to'shakda og'riq, men aniqladim, hech qanday muammo emas edi. Men bunga dosh bera olardim, uning hududida yashashim mumkin edi. Ammo bo'sh joy muammosi bor edi. Chunki og'riq nafaqat ruhiy holatimni, balki harakatlarimni ham aniqladi. Men hech kim bilan, hatto Misra bilan ham aloqa qila olmadim. Men karavotning yolg'iz o'quvchisiga aylandim. Odamlar masofani saqlashdi. Qo'lim gipsli odamga o'xshardi va odamlar keraksiz ravishda yonimga yaqinlashmaslikdan ehtiyot bo'lishdi. Ularni o'rab turgan bo'shliqni menga topshirishdi. Ular qanchalik saxiy, men o'yladim, qanday mehribon. Misra poldagi gilamchada uxlab yotardi. Og'riyotganim uchun to'shakni o'zimga berishdi. An'anaga ko'ra, ayollarning yangi sunnat qilingan o'g'il bolalarning yonida bo'lishi taqiqlangan va shuning uchun Misra yuborilgan. Lekin men shunday shov-shuv ko'tardimki, Qorra hamaki menga o'z yo'limga ega bo'lishga imkon berdi. Yana bir bor, men an'anaviy tabularga unchalik ahamiyat bermasdim, ayniqsa ular meni o'zi somalilik bo'lmagan va ruhiyatiga ta'sir qilmaydigan odamdan ajratib qo'yganlarida. Uning oldimga qaytishiga ruxsat berilganida, qanday tog'a bu og'ir damda yonimda qolishga ruxsat beradi, deb o'ylamagan edim. Yo'q, men uning qaytib kelishiga qanchalik aqlli bo'lganimni o'yladim. Menda o'zimni yopish uchun o'z varaqim bor edi. Uni yaradan ma'lum masofada ushlab turishim kerak edi. Yana kosmos masalasi, og'riqning geografik ko'rsatmalari. Misra xonamizga o'ziga xos to'shakni taklif qilishganida, men to'shagimizni o'zimniki deb da'vo qila boshladim va men juda xursand bo'ldim. Yana bir narsa ham ketishi kerak edi. Men oyoqlarim orasiga qo'ygan shifer.
Men o'zim uchun bo'sh joy kerakligini angladim. Men o'zim bilan harakat qilmoqchi bo'lgan joyim orasidagi bo'shliqda hech kimga yoki hech narsaga toqat qilolmayman. Muxtasar qilib aytganda, tanamning o'lchamlari mening og'riqlar dunyomning markazini, mening tashvishlarimni egalladi va men go'yo tana o'lchovlarini oldim va uning dahshatli parametrlari tomonidan tavsiya etilgan ko'rsatmalarga amal qildim. Men shunga ko'ra ko'chdim yoki to'shakda yotdim. O'zimdan hol-ahvol so'rashganda, yolg'on gapirdim. Men yaxshi ekanligimni va og'riq ko'proq yoki kamroq jarohatning haqiqiy chegaralari bilan chegaralanganligini aytdim. Men hech kimga aytmagan haqiqat shundaki, men aslida ikki kishiga aylandim. Biri misra bir qismi bo'lgan noaniq o'tmishga tegishli edi. Uning bir qismi og'riqsiz edi. Misra bilan o'ralgan o'tmishim noaniq edi. U bilan to'shakda bo'lishdi. Ha, noaniq o'tmishda men misraga shunchalik bog'langanmanki, usiz hayotni tasavvur qila olmasdim. Boshqa odam yoki xohlasangiz, ikkinchi yarmi tog'da joylashgan og'riq bilan ifodalangan. Men dard yurtining fuqaroligini oldim, menga uning pasporti berildi va uning muddati qachon tugashini yoki uning o'rnini nima egallashini yoki undan uzoqlashish istagi meni qayerga olib borishini, qaysi qirg'oqlarga olib borishini tasavvur qila olmadim. Bu meni tark etadi. Og'riq hududida ma'lum bir noaniqlik bor, deb o'yladim, undan tashqaridagi kelajak haqida. 4-chi kuni amaki meni chaqirdi. Misra o'zini u bilan men yotgan karavot orasiga qo'ydi va u nima qilganimni tushuntirdi. U men haqimda shunday gapirdi. Men o'yladim, menga uning tashvishlari va tashvishlari tarixini esladi. U rahbar bo'lgan biri. Tog'aga necha marta o'rnimdan turib suv tayyorlaganimni, necha qoshiq osh yeganimni, nima qilib, nima qilmaganimni aytdi. U mening ahvolim haqida go'yo men o'rganishga arziydigan fonga ega yodgorlik kabi gapirdi. Amaki yarani o'zi ko'rmoqchi bo'lgani uchun misra bizni tinch qo'yishini aytdi. Shundagina u buni ko'rmagan ekanda degan o'y xayolimdan o'tdi va uning o'g'il bolaning sunnatdagi yarasi yiringlab tuzalib ketmasligi uchun ayol kishi uni ko'rishni yomon deb biladi degani esimga tushdi. Qanday bo'lmasin, u bizni yolg'iz qoldirdi. Amaki muloyim va o'ynoqi bir ko'z tashladi va hamma narsa yaxshi ekanligidan mamnun edi. U misrani qaytishga chaqirdi. U buni qildi. U undan qanday sovg'alarni yoqtirishimni so'radi. U menga diqqat bilan indamay qaradi. Amaki undan menga qaradi, keyin yana unga qaradi. U endi men erkakman va o'zim qaror qila olaman, deb aytdimi? Balki, amaki so'radi. Yotganingizda sizga biron bir narsa olib kelishni xohlaysizmi? Men hammasini boshimda ishlab chiqqan edim. Men qalam, dedim. Qalammi? Ishonmay so'radi u. Men bir qalam va bir varaq dedim. U yana boshini ma'qullagancha qimirlatgan misraga, keyin menga qaradi. U mening tanlovimdan mamnun bo'lgani aniq edi, ayniqsa men qo'shib qo'yganimda. Men Qur'on oyatlarini ko'chirish va ko'chirishni mashq qilmoqchiman. Aks holda men ularni unutishim mumkin. U bir soniya o'ylanib qoldi. Keyin boshqa narsa bormi? Men uzoq vaqt jim qoldim. Misraga, siz biror narsani o'ylay olasizmi? Men ularning tabassum bilan almashishlarini kuzatdim. Bildim, ular orasira qorong'uda uchrashib turishardi. Men ularning yo'lida bo'ldimmi, deb o'yladim. Qiziq, men yotgan karavot ularga kerakmidi? Va yana menga, Asqar, iloji bo'lsa, misrani mendan olib ketishlarini, boshqa joyga yuborishlarini, baribir bir hafta, bir yoki ikki oyga mendan uzoqlashishini xohlayotganimni aytgan bo'lardim. Agar u yo'q bo'lganda edi, men o'zimga o'zim aytdim, ehtimol suddan ajratish harakati kamroq og'riqli bo'lar va men yo'qotishni yaxshi ko'targan bo'lardim. Vaqt o'tishi bilan yo'qotishlar o'rnini daromad bilan to'ldira olardim, deb o'yladim va haliyam iltimosimni kutayotgan amakiga qarab, boshqa hech narsani o'ylay olmayman, dedim men. Lekin misra gapirdi va ikkalamiz ham unga yuzlandik. Ayni paytda men tog'a va misraning gaplarini diqqat bilan tinglab, o'ylar va o'ylar chog'ida og'riqsiz yurtda vaqtinchalik yashab qolganimni angladim. U shunday dedi. Men u har doim orzu qilgan narsani o'ylay olaman. Ha, globus, dedi u, yoki atlas. U dengizning moviy rangini yaxshi ko'radi va otlar va qushlarning rasmli kitobi. Iltimos, unga globus va dengiz va okeanlar xaritasini olib bering, dedi u. Men ham amakim kabi hayratda qoldim. Men dengizning moviy rangini sevishimni bilmasdim. O'sha paytda ham emas, na okeanlar dunyosini, na otlar va qushlarning rasmlarini. Lekin men misradan minnatdorman. U meni o'sha paytdan beri o'zimni eng baxtli his qiladigan dunyo bilan tanishtirishni tanlagani uchun minnatdorman. Va og'riqlar yurtida qisqa muddatda bo'lganimda ikki narsa yuz berdi. Birinchisi, men unda o'zimni yo'qotdim, hayron bo'ldim. Misra nima uchun menga globus va okeanlar xaritasini berishni taklif qildimi? 2.
men Misra uchun joy va joy yo'q va endi unga g'amxo'rlik qilmaydigan boshqa menni ushlab oldim. Men Misrani qo'yib yubordim va o'zimni tashlab, u haqida emas, balki dard haqida o'ylab, yangi kashf etilgan yurtda kezib yurdim. Ko'p yomg'ir yog'di va yomg'ir erlarni tekisladi. Bu esa o'qilishi mumkin bo'lgan xaritalarni, taniqli diqqatga sazovor joylarni va muhim bosqichlarni yo'q qildi. Va u yerda men Soat erkin bolalarini uchratdim va ular bilan qo'l berib ko'rishdim. Meni kelajagim, taqdirim bilan tanishtirishdi. Haqiqatan ham, kimdir buni menga ko'rsatdi va Misra yo'q edi. Yoki men orzular mamlakatida edimmi? Yomg'ir suvlari duolarimni yozgan shifrni yuvdi. Momaqaldiroq islom urf-odatlarini madh etuvchi oyatlarni kuylashimni g'arq qildi. Nuhning kemasidek gavjum dunyo oyog'im ostida yotardi. Chalqancha yotib, shiftni o'ylarkanman, hangmang bo'lib yurdim. Yomg'irli tun zulmatida sayr qildim, tanam og'riqdan xo'llandi. Men aylanib yurdim, o'zimni suvdek yoyib, men behisob kelajak alangasi yonayotgan tanamning ichida aylanib yurdim. Keyin men bir ovozni eshitdim, men baland va tiniq, o'zimnikiga o'xshash ovozni eshitdim. Men Misraning ismiga tili qoqilib qolgan bolaning emas, balki erkak kishining menman, deb tarjima qilish mumkin bo'lgan gapini eshitdim. Va keyinroq Hilolamaki mening eksistensial ishonchim deb atagan narsa meni tinchlantirdi. Va men uxlab qoldim va yolg'iz edim. Va men to'satdan ko'tarilgan qush bo'ldim. Qush, tumshug'ining changalida o'g'il bolaning sunnat terisini ushlab oldim. Ichida xarita kabi katlangan qush, koinotning butun tajribasi. Inson vujudimdan chiqib ketib, orzu hayvonga aylangan qush, xohlagancha ucha oladi. Men Misraning ajralmas qismi bo'lgan dunyoni xayoliy parvozdan so'ng o'rtacha balandlikdan o'rgandim. Qarasam, uning qo'li butun tanasidan uzilgan va boshi zarracha g'amgin bo'lmay, Asqar, bularning ma'nosi nima? Deb baqirdi. Soatlab to'xtovsiz yomg'ir yog'di. Tun qorong'iligi qalin edi. Men o'zimni qattiqroq ushlab turganimga ishonch hosil qildim. Shunda men uzoqdan bir figurani ko'rdim. U obeliskdek baland edi. Men boshining tepasida halodek tiniq, fonar turgan figuraga qarab yurdim. Men raqamga qanchalik yaqin bo'lsam, biz bir-birimizdan shunchalik uzoqlashdik. Qo'l, horg'in, tanam og'ridi. Yurdim, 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 yomg'ir yog'di. Yomg'ir yog'di. Sarongimni chekkalarida tutib yurardim, badanim tetik, har qadamim ehtiyotkor. Nihoyat, men figura va fonar turgan joyga yetib keldim. Na figura, na haykal, na fonus, faqat qandaydir portlash natijasida portlab ketgan murdaning qoldiqlarigina. Men u yerga borib, portlagan odamning tanasining nomsiz qismlarini yig'ib, boshi tushgan joyga yetguncha qo'rquvdan baqirib yubordim. Qanaqa qarg'ishlar aytdim, bilmayman. Sizga shuni ayta olamanki, men uyg'onib ketdim. Badanim terdan xol, yig'laganimdan tomog'im og'riyapti va qayta-qayta. Men kimman? Men kimman? Qayerdaman? Qayerdaman? Men kimman? Misra u yerda yo'q edi. Men yolg'iz edim va hech kim menga qayerda ekanligimni aytmadi. Hech kim menga kimligimni aytmadi. Va men oqsoqlangan joylarga bora boshlaganimda, oyoqlarim orasida ozgina og'riq bor bo'lsa-da, ko'p odamlarning boshi ustida jimjitlik xalosi borligini payqadim. Dahshatli sukunat, ibodatlar va qurbonliklar bilan ifodalangan sukunat. Shahrimiz kallafo urushga jo'natganlarning sog'-omon bo'lishini so'rab duo qilishga taklif etilgan shayxlarga go'shtini duo qilib, qurbonlik qilingan hayvonlarni keyingi kunlarda ko'rganimdek ko'rmagan edim. Old, men Misradan. Urushmi? Va biz kim bilan kurashyapmiz? O'sha kunlarda hamma narsa va hamma tushunarsiz ish bilan to'lib toshgan edi. Men bilan bog'liq bo'lgan va bir qancha odamlar turmush qurishga tayyorlanayotgani aytilgan edi. Turmush qurgandan so'ng, erkaklar g'alaba changini, ayollarni tashlab ketishdi. Ular endigina turmushga chiqqanlar, keksa ota-onalari va juda yoshlari. Bir necha hafta o'tgach, biz o'rtamizda to'la qonli odamlarni ko'rdik va hech qanday kuchli erkaklar yaralangan va tibbiy yordamga muhtoj bo'lmasa, uzoq vaqt davomida qaytib kelmadi. Shu tariqa men avvaldan qayerga, urush frontiga ketganini bilib oldim. Odamlar radio yonida o'tirishdi va jigjiga, harar, Laymi va Dredava kabi ismlar tez-tez o'z almashuvlarida uchrab turardi. O'shanda amaki menga bergan atlaslar egalik qilish uchun juda foydali bo'lgan. Ayollarning aksariyati savodsiz va hech qachon xaritani ko'rmagan va egalik qilmagan. Va bizning xonamiz urush xonasiga aylandi. Biz xaritalarni jadvallarga yoyib chiqdik va Somali armiyasiga ma'lum bir shaharni bosib olish uchun qancha vaqt ketishini va bu bizdan yoki Mogadisodan yoki Addis Abebadan qanchalik uzoqligini hisoblab chiqdik. Asta-sekinlik bilan Misraning yuragi unda meniki yoki boshqalarnikidek emasligini anglab yetdim. Albatta, har qanday shahar yoki qishloq somaliliklar qo'liga o'tganida u hayajonlanardi,
lekin u haddan tashqari ehtiyotkor bo'lib, bu g'alaba qancha davom etadi? Bu bizni qayerga olib boradi? Yoki nimaga olib boradi? Ruslar qiladimi? Kimdir uni 1-2 marta o'lja sport deb atagan va men uning orqasidan yana ko'p yomon gaplarni eshitdim. Keyin, bir necha kundan so'ng, men unga bo'lgan dushmanlik kayfiyatini his qildim. Bizning jangovar xonamizga tobora ko'proq odamlar kamroq va kamroq kelayotganini sezdim. Men uning bizdan farqli ekanligini esladim. U men va boshqalar kabi somali emas edi. Odamlar uni somali gutturallarini talaffuz qilishlari uchun qanchalik tez-tez masxara qilishlarini esladim. Men u aytgan jangchini va chavandozini tashlab ketgan egarli otni esladim va men ham uni boshqa nurda ko'rdim. U qo'rqinchli ko'rinishga ega va xunuk edi. Men ilgari ko'rgan tushimni esladim. Tushimda jamoaviy aybdorlik barmog'i mendagi va boshqalardagi somallikka ishora qilingan. Men so'radim. Misra bizdan biri bo'lishni tanlamadimi? Dard va zavqimizni biz bilan baham ko'rishni tanlamadimi? Endi u bizni tark etishni yoki achchiq taqdirimizni biz bilan baham ko'rishni bilmas edi. U ham bu haqda gapirdi. Garchi o'sha paytda men buni tushunmaganman deb o'ylayman. Men Efiopiyalikman, dedi u, ammo men Efiopiya turini qanday bilishim kerak edi. Men tegishli savollarni berdim va tegishli javoblarni oldim. Menda qolgan timsol, yamoqlardan qurilgan mamlakatning surati, kambag'alning ko'ylagi kabi. U tog'larga qaytishni yoki qolishni hal qilmadi. U takrorladi. Garchi u endi tug'ilgan Efiopiya hududida gapirmasa yoki tushunmasa ham, men sen bilan boraman, dedim. U uzoq va uzoq sukunatdan so'ng, yonoqlarini bo'yab qo'ygan ko'z yoshlarini artib, men bilan kelishingizni xohlamayman, dedi. Nega yo'q? Men so'radim. U men tomon o'girildi. Ko'zlari qaynoq yosh bilan yondi. Chunki bu siz uchun xavfsiz emas. Seni o'ldiradilar, mening xalqim, hech qanday savol bermasdan, ismingni bilishni istamay, munosabatlarimiz nimaligini bilmay o'ldiradi. Men, sening xalqing, mening xalqim, bular nima yoki kim? Deb so'radim. Bir kun kelib, dedi u, biz uchrashadigan kelajak haqida gapirar ekan, bir kun kelib siz farqni tushunasiz, sizning odamlaringiz va menikilar kimligini bilib olasiz. Bir kuni, dedi u, biz yana uchrashamiz deb umid qilgan kelajakning bo'shligi haqida gapirar ekan, sen o'zingni xalqingga aylantirasan va meni o'z jamoangdan ajratib qo'yasan, kim biladi deysiz, hatto meni o'ldirishing ham mumkin, odamlarning orzusi aniq haqiqatga aylanadi. O'ldirishmi? Men so'radim. Ha, o'ldiring, qotillik, o'lja, zo'rlash, xalqingiz nomidan, o'ldiring, men bir kun kelib seni o'ldirishim mumkinmi, dedim. Balki, dedi u va xonadan chiqib ketdi. 6-bob bir oy yoki undan ko'proq vaqt o'tgach, ayniqsa, uning erkaligi tuzalib ketgan davraga to'g'ri kelganda, uning odati bo'lgan o'z-o'zini so'roq qilish orgiyalari o'z o'rnini umumiy jamiyat bilan tanishtirgan holatga olib keldi. Va u Kallafo shahridagi jinnilik ekstazini his qildi. Bu o'zini butunlay tark etishda o'zini hech qachon ma'lum bo'lmagan va mintaqadagi somaliliklar tarixida hech qachon boshdan kechirmagan ekstazda namoyon etdi. Urush davom etardi. Avvaliga urush haqida pichirlab tilga olindi va qandaydir musibat haqida gapirilardi. Lekin Asqar uchun muhimi shundaki, bu urush uning uchun o'zi kutganidan ham yetuk kelajakni bashorat qilgan edi. Erkak ekanligini isbotlash uchun keng imkoniyatlar yaratilsin. Uning fikricha, u bir kun kelib hatto Ogadenni Efiopiya hukmronligidan ozod qilish uchun kurashayotgan G'arbiy Somali Ozodlik fronti a'zosi sifatida yollanishi mumkinligini istisno qilmadi. Kim biladi deysiz, deb o'yladi u, shunday yoshlik chog'ida harakatning bayroqdoriga aylanishi mumkin. Kim biladi, agar somaliliklar urushda mag'lub bo'lsa, Efiopiyaliklar uni majburan chaqirib olishlari mumkin edi. Kim biladi? Muhimi, dedi u o'ziga, endi u nihoyat erkak bo'lib qolgani, onasi Misrdan butunlay ajralgani va sutdan ayrilgani edi. O'rinbosar izlash jarayonida u o'z ona yurti Somalini topdi. Go'yo marosim azobi bilan boshlangan narsa o'z-o'zini kashf qilish quvonchi bilan yakunlangandek edi. Hamma kabi unga tegishli bo'lgan oddiy onaning sutli ko'kragiga. Saxovatli ona, ko'krakli ona, ko'p emchakli ona, bor yo'g'ini berib, birga sadoqatni, idealga sadoqatni, g'oyaga sodiqlikni, millat tushunchasini talab qilgan ona, endi, yo'q, ozroq, va u hamma kabi zinapoyadan borganida, bu oddiy onaga duch kelganda, uning quvonchli uchrashuvlarida uning bag'riga tushishi, ko'krak suti bilan boqish va o'zida onaga bo'lgan ehtiyojni qayta kashf etishga yordam berish uchun uning azoblangan ruhi tinchlandi. Umumiy tur. O'sha kunlarda Misra go'dakligida og'iz yemagan yurtga endigina ko'chib o'tgan odamning sokin tashvishi ichida yolg'iz o'tirar edi. Bir og'iz hamisha ochiq edi. Og'zi shu qadar och ediki, unga hech narsa to'ldirilmasa, yig'lab yuborar edi. Bir hovuch tuproq,
bir hovuch temir parcha, hamma narsa va hamma narsa ushlanib turardi. Baribir u kutib o'tirdi. Asqar nima uchun, kimni bilmadi. U motam libosida o'tirdi. U do'stsiz o'tirdi. Endi avvadan ketganidan keyin, endi unga nafsini ko'zlab yurgan odamlar urush frontida bo'lib, Somali xalqining umumiy dushmaniga qarshi kurashgan edi. Uning o'zi Somali emas edi va Asqar o'sha paytda nima ekanligini bilar edi. Bu degani, uyga kelgan, vaqti bilan, ehtimol, 1-2 kunga teginadigan va o'z xotiralarida yashashni umid qilgan beva xotinlarini va oxirigacha bolalarini qoldirish uchun shoshilinch ravishda nikoh tuzgan erkaklar, ularning nomlari ilova qilinadi. Bunday hayajonli havoda maktablarni yopishga to'g'ri keldi va ko'plab oilalar uylarini o'zgartirdilar va ko'pchilik Somalining poytaxti Mogadishoga ketishdi. Ha, Somali haqida ko'p gapirildi. Bu mamlakat ona deb ataldi. Bu ohangda u va Ogaden bola tovuqdan ajralgan holda uchrashishni taklif qildi. Dedi Asqar, ona va bolaning xaritadagi harakatlari tog'ay unga xuddi boshqa aqliy jadvalda misra bilan o'zi o'rtasidagi bosib bo'lmaydigan masofani ko'rsatganidek ko'rsatdi. U vazni yo'qotishni boshladi. U uni o'stirish uchun u bir burchakda xirillab o'tirdi. U o'zini o'rab turgan savodsizlarga o'qigan xaritasidek ko'zga ko'ringan o'z xalqi misra xalqiga qarshi olib borayotgan ozodlik urushi haqida bilimli ishtiyoq bilan gapirdi. U shuningdek Somali xalqi ham hamma joyda butunlay tashlab ketish oqimida edi. Hech bo'lmaganda, u devordagi xaritaga tikilib, kartografning Afrika shohi haqidagi qarashlarida o'zgarishlar bo'lishini o'ylardi. Shunday qilib, u o'zining kigiz qalami bilan o'z tanasidan foydalanib, Somali tilida so'zlashuvchi hududlar xaritasini qayta chizdi. Uni egri chiziq bilan, tushkunlikni depressiya bilan ko'chirdi. Bu unga otasining taxallusini eslatdi. Xamar nihoyat, u otasining laqabi kelib chiqqan Xamar shahriga qo'shiladi. Nega ba'zi mamlakatlar vatan, boshqalari esa vatan deb ataladi? Asqar bir kuni Misradan ikkalasi ham suhbatlashmoqchi bo'lganida buning ortida qanday mantiq bor, deb so'radi. U bilmasdi, dedi u. Qiziq, bu odamlarning aql-idrokidan darak beradimi, demoqchimanki, ularning tanlovi qanday odamlar ekanligini ko'rsatadimi? Ko'ngil odamlari, kallalar, bilsangiz, nima demoqchi ekanligimni. U uzoq vaqt jim qoldi. Bilasizmi, albatta, Somalini o'z shoirlari ayol sifatida ko'rishadi. O'z erkakiga, Somaliga xiyonat qilishni odat qilib olgan, shunday emasmi? Dedi u, u bosh irg'adi. Ha, siz shoir Somalini shoyi kiyingan, eng ekzotik hidlar bilan xushbo'y hidli go'zal ayol sifatida ko'rgan shirni bilasiz va bu ayol boshqa erkaklar tomonidan qilingan barcha yutuqlarni, aniqrog'i, unga turmush qurishni taklif qilgan 5 kishini qabul qiladi. U borib, ular bilan yotadi. Har biriga o'z naslining nomi bilan atalgan bola tug'adi va bir qancha homilani tug'diradi, dedi u, to'xtadi va uzr so'raganday unga qaramadi. U Efiopiya shoirlari mamlakatni qanday ko'rishadi? Bilmayman, dedi u va juda xafa bo'ldi. U nima deyishi mumkin? Bu uning suhbatlari rivojiga qiziqish uyg'otadi. Birinchidan, u yalang'och sonlari ustiga choyshabni tortdi. Unda u shu paytgacha somaliliklar tomonidan zabt etilgan yer xaritasini qayta chizgan edi. So'ng u o'ziga uning qiyofasini, harakatlarini o'rganishga vaqt tajratdi. U, ehtimol, shunday deb qaror qildi. Uning davri, bu unga hasad qilgan narsa edi. Uning oylik hayz ko'rishi, uning fikricha, ularda tozalovchi tomonlari bor edi. Yomon qondan qutulasan, dedi u bir marta hazillashib, bir oydan keyin ham shunday qilasan, to keksalikka yetguncha. Erkaklarda bu yo'q, deb tushuntirdi Karin. Nega yo'q, deb so'ragan edi. U misra qanday izoh berganini butun umri davomida eslay olmasdi, lekin har safar daraxt yonida turgan va uning hayoti barbod bo'lib ketayotganini ko'rganida, sharbatini tatib ko'rganida va tasodifan kasal bo'lib qolganida uning hayz ko'rishlari haqida o'ylardi. Ertasi kuni u bilan bir kunda tug'ilgan daraxt, garchi undan balandroq va soyaliroq bo'lsa ham, zaharli ekanligiga ishondi. Hayot to'g'ri dozada qabul qilingan taqdirda rizq beradigan, ammo o'ldiradigan zaharli dorimi? U shunday dedi. Bilasizmi, somaliliklar har qanday holatda ham o'z she'rlarida o'z yurti haqida go'yo tuyadek gapirishni yaxshi ko'radilar. Buning asosi tuyaning odamlar onasi ekanligidir. Senchi, tuya odamlarning onasi, takrorladi u sukunat. Keyin to'satdan portlash sodir bo'ldi va kichik pauzadan keyin yana bir, keyin uchinchi va undan keyin to'rtinchi kallafoga urush keldimi? Deyarli, chunki ora sira axloqratik gurillab turardi. Qiziq, nima sabab bo'lganini bilmoqchi bo'lgan Asqar chiqdi. Shunda u hukumat tepaligi tarafga yugurib kelayotgan bir guruh yosh yigitlarni ko'rdi. Guruh boshida Asqardan 1-2 yosh katta, bu bola guruhning bayroqdori edi. Somalining 5 yulduzli bayrog'i g'alaba shon shuhratida hilpirab turardi. Asqar esa bolakay bo'ldi.
falsafiy fikrlashni tashladi. Misra ham xuddi o'zidek onaga muhtojmi yoki yo'qmi degan o'ydan voz kechdi va yugurib o'zi tengi yigit qizlarga qo'shilib ketdi. Ular uchun g'olib tomonda bo'lish qiziqarli edi. Ko'ngli to'lgan, allaqachon mag'lub bo'lgan Efiopiya askarlarini qurolsizlantirish qiziqarli edi. Ular uchun urush qiziqarli edi. Kuchli bo'lish qiziqarli, eng qattiq qo'l bo'lish qiziqarli, yetakchilik qilish qiziqarli edi. Avadanning tahqirlovchi kipriklarini olishda Asqar eng qattiq qo'l bo'lib chiqdi. U qamish bo'lsa ham qotib qolmadi. U o'zining birinchi muxlislarini boshqa o'quvchilar orasida topdi. U, shuningdek, eng zo'r edi. Hech qanday oyatni xotiraga qo'yish uchun hech qanday vaqtga muhtoj emas edi. U bir marta oyatni eshitdi va uni o'ziga berilgan shaklda qaytarib berdi. Avadan unga kichik iblis, tengdoshlari kichkina qahramon laqabini qo'ygan. U yaramas edi. Qizlarning yubkalarini yoki yubkalarini yechib tashlar, ularga nom qo'yardi yoki kattaroq o'g'il bolalarni kurashga chorlardi. U juda faol edi. U futbol o'yinlarini tashkil qilish, yugurish tadbirlari va boshqa jismoniy qiyinchiliklarni o'tkazish bilan band edi. O'g'il bolalar uning atrofida to'planishni yaxshi ko'rishardi. 6 yoshga to'lmasdan oldin Asqar so'zsiz yetakchiga aylandi. Qolaversa, u boshqa barcha bolalardan bitta ustunlikka ega edi. Misra boshqa ota-onalarga qaraganda ancha bag'ri kengroq edi. U tushlik qilish uchun uyiga qancha odamni olib kelganiga, u ovqatga kelgan ekan, uning ketishiga, tushdan keyin sestadan voz kechishiga qarshi emas edi. Biroq, ba'zida u uni borib, tomosha qilishni taklif qilardi. U tomoshabinlardagi yagona kattalar razosi edi. Misra bolalarning ixtiroligi tovuqni hayratda qoldirishdan to'xtamasligini mamnuniyat bilan bilib oldi va u bir kuni bu tarixiy shaxsga o'xshagan haykalcha yasashlarini hayrat bilan kuzatdi va ular uning portretini suratga olishdi. Bir kuni ertalab va kechqurun Avadanning haykaliga o'q uzishdi. Ular Haile Selassie'ni yoqib yuborishdi. Ular qalay, yog'och va metal qoldiqlaridan imperatorning suratini haykaltaroshlik qilishdi. Ammo siz qurilgan haykalning Efiopiya imperiyasini qariyb 10 yil davomida boshqargan kichik tanali odamga o'xshashligini ko'rishingiz mumkin edi. Ammo ular Haile Selassie vafot etganini bilishganmi? Albatta, Asqar shunday qildi. Xo'sh, nega ular xalq e'tiboridan chetda qolgan odamning qiyofasini yoqib yuborishdi? Sizningcha, dedi Asqar, hozirgi Efiopiyani Haile Selassie yoki Menelik yaratgan obrazdan boshqa obrazda ko'rish mumkinmi? U bilan rozi bo'ldi. U uning fan klubiga a'zo bo'ldi. Negaki, u jamoatchilik xotirasida bo'lgan va bo'lmagan shaxslar o'rtasida chegara chizig'ini chizishga qodir edi. Negaki, Asqar Qorrah hamakiga o'xshagan timsol yasashga hech qachon hissa qo'shmadi. Qorrahning bolalari xayoliga kelmagan edi. Ular birinchi bo'lib o'z rahbarlari, amaki va kichalari atrofida yig'ilishdi. Uning shaxsini siyosatdan ajratib turadigan nozik chiziqni bilishi shu qadar ediki, u spektaklni taqiqlangan hududga o'tib ketgan deb gumon qilgan paytda to'satdan to'xtab qoldi. Asqar va uning do'stlari katta repertuarga ega bo'lib, ularni tez-tez ijro etishardi. Uning eng katta aksiyasi edi. Uning tanasi, ma'lum bo'lishicha, turli qismlari turli xil tovushlar va turli xil qushlarning shovqinlarini chiqaradigan asbob edi. U, masalan, tanglay yorig'i bilan tug'ilgan bolaning g'alati ohangini qildi. Shundan so'ng darhol yuqori ko'z qovog'ini xuddi ko'z shifokoriga ko'rsatayotgandek tashqariga qaratdi. Lekin u shu bilan to'xtamadi. Endi u xuddi falaj bo'lib, og'zidan ko'pik chiqayotgandek harakat qildi. Endi u aqli zaif bola edi va hayajonlangan olomon nafasini o'nglashdan oldin Asqar biroz uzoqlashar, keyin orqasiga o'girilib, hammaga chaqqon ko'zlari bilan qarar edi. Keyin u qo'ng'irchoq yoki oyoqlari chiriyotgan bolaga aylandi. Bir kuni u o'yindoshlari bilan adenliklarning bog'iga yashirincha kirib, tuyani qo'yib yubordi. Yirtqichni yechishdan oldin Asqar ko'r-ko'ronani yechdi. Tasavvur qilishingiz mumkinki, o'nlab yillar davomida kunduzi kunduz aylanib yurgan, aravada yurgan, tegirmonda yordam beradigan, quduqdan chelakcha suv tortib kelayotgan hayvon, kechayu kunduz ko'zini bog'lab yurgan hayvon, yillar davomida hech qachon tabiiy yoki sun'iy yorug'likni ko'rmadilar va ular nafaqat uni bo'shatib qo'yishdi, balki uning ko'r-ko'ronasini olib tashlashdi. Yirtqich hayvon juda jirkanch qichqirdi va o'ldi. So'roq qilinganda, har biri bu sodir bo'lganida hozir bo'lganini rad etdi. Lekin hammasi Asqarning ismini tilga olishdi. U buni qilgani emas, yo'q, kim aybdor bo'lganini bilishi mumkin, deb o'ylashdi ular. Ular jazosiz qola olmadilar. Qorra hamaki uni juda band qilish kerak, deb taklif qildi. Va bu itoatsiz o'g'il bolalarni tarbiyalash uchun maktab ochilib, uning direktori etib Avadan tayinlandi. Arifmetika, geografiya, tarix, arabcha. Maktabning nomi Kallafo davlat maktabi edi.
chunki u ham jamiyat tomonidan moliyalashtirilgan va asos solingan va Efiopiya hukumati Ogadendagi somaliliklar uchun hech qanday ta'lim muassasalari bilan ta'minlanmagan. Shunday qilib, Asqar birinchi haftada uyiga charchab qaytdi. Tabiiyki, ertalabki Qur'on maktabi va tushdan keyin arifmetika va hokazolar o'z ta'sirini o'tkazdi va u uyga gandiraklab qaytganida, u kuchini improvizatsiya qilingan o'yinlardan bahramand bo'lishi uchun yangi qoidalar to'plamini ixtiro qilishga sarflashni xohlamadi. Tomoshabinlar. Ikki hafta o'tgach, u ko'proq tomoshabinlarni jalb qiladigan yangi o'yinlar haqida o'yladi. Misra uning qo'l ostidagi yigitning hech narsaga yaramaganini eshitdi va uni uyda ushlab turishning iloji yo'q edi. Uni kaltaklashning nima keragi bor edi? Ba'zan ko'ylagini orqasidan yechib, o'zi tayoq olib kelib, "Davom et, meni jazola, davom et", deb so'rardi. U faqat iltimos qildi. Iltimos, o'zingizga ko'z tortmang. Odamlar yomon, hasadgo'y, yovuz bo'lishi mumkin. Odamlarning ko'zlari kasal bo'lib qolishi mumkin. Ular yomon bo'lganda dahshatli odamlarning ko'zlari. U uning iltimoslariga e'tibor bermadi. U kasal bo'lib qoldi. U qonsiz ko'rinardi. Juda zaif, o'zingizni qanday his qilyapsiz? So'radi u. U boshini chayqadi. Xudoga shukr, harorati yo'q edi. U ham qusmadi. U odatdagidek ovqatlandi va shunga qaramay, u kasal edi. Kasallik uning hayratda qolgan ko'rinishida namoyon bo'ldi. Gap nima bo'lishi mumkin? Boshini qo'llari orasiga olib, "Bilmayman", dedi. "Bu g'alati kasallik edi. Yomon ko'zlar yomon", Karin izoh berdi. "Sizning biror joyingiz og'riyaptimi? Boshingiz, oshqozoningiz, yuragingizmi? Menga ayting." Misra unga hamma joyini tegizdi. "Og'riq tanangizning qaysi qismida joylashgan?" "Men o'ylay olmayman", dedi u. "Bu shunday kasallik. Siz nima demoqchisiz? Siz o'ylay olmaysizmi?" U shunday dedi. "Bu g'alati, lekin miyam o'ylashni to'xtatgandek, menda hech qachon yangi fikrlar bo'lmaydi. Bu g'alati sensatsiya, lekin men buni his qilyapman. Yangi g'oyalar yo'q va mening ko'zlarim, ularga qarang, oppoq go'shtdek rangpar." Misra o'yladi. "Bu yomon ko'z." Butun kechasi u ibodat qildi, ibodat qildi va ibodat qildi. "Ey Rabbim, mening kichkina odamimni qizamiq toshmasidan saqla. Diareya kasalliklari va asoratlaridan, konyunktivaning ko'rmasligidan, sil va ko'k yo'taldan. Uni, ey Lord, tomchi suyak infeksiyalaridan va ko'chib yuruvchi parazitlardan va bizda nom yo'q bo'lgan kasalliklardan himoya qiling. Yo Rabbi, unga fikrlash qobiliyatini qaytar. Amin." Bir kundan keyin u Qorrah va Avvadan bilan maslahatlashdi. Qizig'i shundaki, har bir ikkita vositani taklif qildi. Avvadan Asqarning jasadi ustida Qur'onning tanlangan oyatlarini o'qishni taklif qildi. "Shayton azobida to'shakka bostirib, muqobil ravishda", dedi u, "kimdir jinni kichik shaytondan ajratishi kerak." Qorra hamaki unga xotini Shahravilloni yuborishni taklif qildi. U qon quyish bo'yicha mutaxassis edi. Bo'lmasa, u tsudislarga pul to'lardi. Bemorning qoni yomon bo'lsa, qon chiqarish ishlaydi. Agar kimningdir ochko'z, yomon ko'zini yumshatish kerak, degan shubha tug'ilsa, fumigatsiya qilish, dedi Qorra hamaki. Asqar javob qaytardi. "Qon to'kishmi? Kimdan?" "Men uchun. Rahmat kerak emas", Misra yarim jiddiylik bilan dedi. "Ehtimol, bu sizga kerak bo'lgan narsadir. Men buni qilganini ko'rdim. Yo'q, rahmat." Birovning yodiga Shahravillo to'shakdagi ishidan mamnun bo'lmasa, nafas olish tizimidan qoniqmasa yoki bronxit bilan og'riyapti, deb hisoblansa, Qorra hamakiga qon berishni buyurgan, deganini esladi. Bir necha soat o'tgach, u unga suv yuzasiga otilib chiqqan va uni kosada qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lgan qonni, uning oldida dalil sifatida ushlab turgan qoraygan qonga to'la kosani ko'rsatdi. Qorra hamaki qop-qora qonga tikilar va ma'qullagan holda bosh chayqab, "Ko'rdingizmi, aytdim, men yaxshi emasman. Ba'zilar, Shahravillo g'ururini teshilish vaqti keldi, deb qaror qilmaguncha, Qorra sog'lom edi, degan fikrda edi. Uni sharmanda qilish uchun, odamlarning aytishicha, u uni polga bo'yra ustida, nochor va itoatkor holda yotqizdi. Olovlar, stakanlar ishlatilgan ustara, u unga ishlarni berdi. U letargik va qonsiz edi. U chalqancha, bir joyda soatlab qolardi. Shundan keyin u xotinlarini kamroq kaltaklagan. O'shandan beri u bolalarini kamroq haqorat qilardi. Va bu hayratlanarli narsa edi. Qorrah Shahravilloga cheksiz minnatdorchiligini tan oldi. Uning so'zlariga ko'ra, uni sog'lom va yaxshi formada saqlagan. "Menga qon quyilmaydi." "Yo'q, rahmat", dedi Asqar hozir. "Kudislarchi?" U, "Yo'q, rahmat", dedi. U buni amalga oshirilganini kuzatgan edi. Karin bemor edi. "Bechora ayol", deb o'yladi u. Ular uni yolg'on gapirishga majbur qilishdi. Aks holda, u qanday qilib o'z ismiga erkak ismini qo'yadi? Qanday qilib Karin o'zining iqrorchisiga tik qarab,
mening ismim Abdullah desa, o'zining haqiqiy o'ziga mos kelmaydigan o'ziga xosligini ko'rsatardi. Balki, boshiga sochiq qo'yib, uni terlab, bo'g'uvchi tutun ostida qotib fumigatsiya qilishgan va yo'talib-yo'talib ketgandir. Karin tizimidagi yomon ko'zni yo'q qilish uchun yollangan ayol Karin bilan somali tili bo'lmagan tilda gaplashdi. Yana bir ikki xotin Karinning ko'kragiga xuddi tunuka nog'oradek kaltakladilar, katta go'shtga bo'g'ilib qolgan, lekin o'z ixtiyori bilan qusmaydigan odamdek bo'yniga urishdi. Asqar Karin yomon ko'zni yutib yubordimi, deb o'yladi. Yo'qmi? Bu hech qanday ma'noga ega bo'lmasa-da, u bu fikrga qarshi emas edi. Xo'sh, Qur'on. Yo'q, yo'q. Qur'onni orqadan oldinga bilar edi. U o'zining to'shakka o'ralgan holda o'qilishini xohlamadi, avvadan tomonidan emas. Kim biladi deysiz, deb bahslashdi Asqar, odamning g'alati fikrlari bo'lishi mumkin. Agar u Qur'onning noto'g'ri oyatlarini, masalan, epilepsiyaga aylanishi mumkin bo'lgan parchalarni o'qisa-chi? U bunday voqeani eshitgan edi. Darhaqiqat, u xuddi shunday voqea sodir bo'lgan bolaning akasi bilan tanish edi. Bir ruhoniy ataylab, xiyonat qilib, Qur'ondan noto'g'ri oyatlarni tanlab, o'zi yoqtirmagan bolaga o'qib berdi. Misra bolaning nima bo'lganini bilarmidi? Endi uning bosh suyagiga qo'shimcha suyuqlik oqmoqda. Ular menga uning miyasi qirg'oqlari yorilib ketgan daryo kabi to'lib ketganini aytishadi. Misra xavotirda edi. Bu bola kim? U haqiqatan ham mavjudmi? Uning boshi tanasining qolgan qismidan kattaroq. Uning ko'rish qobiliyati ham zaiflasha boshladi. Va bularning barchasi, chunki yovuz ruhoniy begunoh bolaning tanasi ustida muqaddas kitobning noto'g'ri qismlarini o'qigan. Bu jinoyat, dedi Misra. Men siz bilan roziman, dedi u. Ular bir necha daqiqa jim turishdi. Xo'sh, nima qilamiz? Dedi u, uning ko'zlari buzuqlikdan porladi. U o'zini o'ylayotgandek ko'rsatdi. Nima? So'radi u. Bu nima, Asqar? Borib, avvadanga qo'ng'iroq qiling, dedi u. Men undan Qur'on nusxasini olib kelishini so'raymanmi? Yo'q, keyin nima? Va u o'zi bilgan buyuk aktyorga aylandi va uning nigohi shaytonning yaramasligi bilan yoritib bordi. U yaramas paytda ko'zlari porlab turardi. Keyin nima? Deb takrorladi u. Unga ayting, asosini olib kelsin. Ko'zlarimni katta ochib, meni qamishini, kasal to'shagiga o'ralashib, yopilgan va ishongan holda Qur'on o'qishini afzal ko'raman. Bir zumda u o'rnidan turib ketdi. U toza shim kiyib, unga mos keladigan futbolka qidirayotgan edi. U yaxshi edi, dedi u o'ziga o'zi. U o'ylardi. Biroq, u uning shkafni vayron qilayotganini ko'rdi. Lekin nimani qidiryapsiz? Dedi u. Men soqol qirmoqchiman, dedi u. Yag'imni oldir, soqol o'stir, boshqalarga o'xshab erkak bo'l. Soqol nima? U ketgan edi. U soqol olayotganda o'zini kesib tashladi. U ustarani noto'g'ri tutganida, bir marta ishlatiladigan pichoqni to'g'ri sozlamagani uchun iyagini kesib, pastki labi qonab ketgan. Uning amakisi va boshqa ko'plab erkaklar urushda edi. Endi u soqolidan keyin yuzini yuvdi. Qaysi bir iyagidagi qonni to'xtatishini ko'rishga urindi. Losyonlar unga yoqimli hid berdi. Shuning uchun u ularni peshonasiga sepdi. Bu uning terining hidini bir zumda yo'qotishiga qaror qildi. Va endi, shisha ichida hali ham bir oz qolganligi sababli, u uni sepish yoki sepmaslikka ikkilandi. Qo'ltig'i, yoshi ulug' kishilarni ko'rgan narsasi. Lekin yo'q, buning uchun u talk kukunini tanladi. U shunday qilishga qaror qildi. U tabassum qildi. U issiq bug'li havodan nafas oldi va ko'zgu tumaniga o'z ismini yozdi va o'zining A yoki C yoki K va R harflarida o'zining parchalarini, ivish yoki oqayotgan qonning parchalarini ko'rdi. U qaysi biri birinchi bo'lib kelganini eslay olmadi. Agar u soqol qo'ysa, iyagi va lablarida avtomatik ravishda sochlar o'sib chiqadi. Yoki tanadagi soatlik o'zgarishlarga e'tibor berish kerak, degan fikr. Aytishlaricha, u Misradan ertaroq turish odatini rivojlantirgan, shuning uchun u o'z ko'zi bilan ko'rishi uchun o'tgan kuni devorga belgilab qo'ygan nuqtaga boshini qo'yib, so'nggi 20 yil ichida bo'yi bir yoki ikki duyumga o'sganmi? 4 soat. Ko'pincha u bor yoki yo'qligini aniqlay olmaganidan hafsalasi pir bo'lardi, lekin o'zi tug'ilgan kunyoq Misra o'tkazgan daraxtga qarshi turgandagidek ko'ngli tushmasdi. Agar tez o'sishni xohlasangiz, yeb ichishingiz va ovqatlanishingiz kerak, dedi u. Bir kuni ertalab u shovqin bilan harakat qilgani uchun uni uyg'otganda, daraxt erdan va uning suvidan yashaydi. U ajoyib ovqatlanadi, katta ichadi, suv miqdori va har doim toza havodan nafas oladi. Erkak bo'lishing uchun ko'proq ovqat iste'mol qilishing kerak, shunda siz baland bo'yli, keng yelkali va soqolli bo'lasiz. Va shunday dedi-yu, u yana uyquga ketdi. Va voyaga yetgan, ozodlik armiyasiga chaqirilishga tayyor, ona vatani uchun o'lishga va o'lishga tayyor, otasi uchun qasos olishga tayyor odam bo'lish tashvishi uni oziq-ovqat bilan bog'liq ishlarga haddan tashqari berilib ketdi.
u o'zini juda yomon his qilguncha, 1-2 marta qayd qilguncha uni ortiqcha ovqatlantirishga majbur qildi. U Misraning ovqatini o'zlashtirib oldi, chunki u baribir hech narsa yeya olmadi va u qo'lini qo'yishi mumkin bo'lgan narsalarni to'ldirdi. Nafas olish qiyin bo'lganidan keyin u toshlarni ko'tardi, mushaklarini rivojlantirish uchun ularni bukdi. Keyingi oyoq va qo'l mashqlari uchun daraxtga ko'tarilib, keyin undan tebrandi. Charchaganidan uxlab qolardi. Bu davr orzularini boshqalardan ajratib turadigan, narsa tropik mevalarning xilma-xilligi bilan ajralib turadigan ulkan bog'ning mavjudligi edi. U bu mevalarni yeydi, o'ziga salat mevalarining uzun ro'yxatini tuzdi va suvi iliq, to'shagida teginish va his qilish, tortish va qitiqlash uchun yoqimli bo'lgan begona o'tlar o'sgan salqin nariqda suzdi. Qattiqroq bo'lib, iyagida ipakdek, silliq, yosh va mayin sochlar unib chiqdi. Ha, tajribani o'ziga xos qilgan narsa shundaki, bog' jannat tropikligi bilan yashil edi. U samoviy sokinlik bilan sokin edi va u o'zini Adan bog'ida topdi. U o'ziga ishonganligini, qayerda bo'lishidan xursand ekanligini va o'zi bo'lganidan baxtiyor ekanligini aniqladi. U yerda deyarli qo'l ostida tabassum kiygan onalik bir ayol bor edi. Ayol uning ustida o'sdi. Bir kecha tush ko'rib, uni meva kabi terdi va uni o'rgandi. Uning qizg'in nigohi ostida mevadek kichkina ayol yotardi. U bu ayolni ilgari hech qachon ko'rmagan edi. Bunga u eng ishonchli edi va shunga qaramay u uni tanidi. U uni qayerda uchratgan edi? U bilmas edi. U uni o'g'lim deb chaqirar va undan ajralish azobi haqida gapirardi. Uni tug'gan, uni oylar davomida o'z bag'rida olib yurgan, o'zini omon qolgan odamda yashaganini da'vo qilgan. Boshqalar uni muvaffaqiyatsizlikka uchraganda, o'zini uning yo'lboshchisi deb da'vo qilgan u, ertasi kuni ertalab u uyg'ondi va tushunarsiz bir sirga duch keldi. O'zini yopgan choyshabda qon bor edi. Uning ostida ham qon bor edi. Aniqrog'i, uning paylarida qon bor edi. U Misraning javobini izladi. Hayz ko'rishni boshladingiz, dedi u jiddiylik bilan unga qarab. Savol: biz ayollarga o'xshab oylik la'natga duchor bo'lasizmi yoki sizniki erkak parranda tuxumi kabi kam uchraydimi? U: lekin men erkakman. Qanday qilib hayz ko'rishim mumkin? Jahli chiqib, erkakcha odimlab undan uzoqlashdi. Unga ko'proq masxara qilishdan, hatto ayollikni yuvishdan ham zavqlanmaydi, deb qichqirdi. Lekin baribir bu nimani anglatadi? Deb so'radi u o'zidan yuvinib bo'lgach. Qanday qilib o'z tanasi noto'g'ri harakat qildi? Qanday qilib hayz ko'rdi? Nima bo'lganda ham, dedi u o'ziga o'zi, bunday o'ylar uni armiyaga chaqirishga tayyor, ona vatani uchun o'limga, o'limga tayyor odam bo'lish uchun nima qilish kerak bo'lmasin, undan qaytarishiga yo'l qo'ymaydi. Otasidan qasos olishga tayyor odam. O'sha kuni u bergan ovqatni rad etdi. U o'zi tomon cho'zilgan likopchani chetga tashladi va u uxlab yotganida qilgan ishi uchun uni tanbih qildi. Choyshab va payini qon bilan surtdi. Nega u buni qildi? U hech qayerga yaqinlashmaganiga, uning tanasini, choyshablarini qonga surmaganiga qasam ichdi. Xo'sh, qon qayerdan keldi? U aytdi. U, bilmayman, deb javob berdi. U bir necha kun oldin bo'lgan suhbatini eslatdi. Unda u ayollarning oylik hayz ko'rishiga havas qilganini tan oldi. Tushimda hayz ko'rgan bo'lishi mumkinmi? Urush davom etmoqda, katta keskinlik bor va shuning uchun hamma narsa mumkin. Rostini aytsam, javobini bilmasdim. Men hech qachon hayz ko'rgan erkakni bilmaganman. Bu keskinlik urush bo'lishi mumkinmi? Va u uning gapini to'xtatdi. Urush, keskinlik, bu qanday bema'nilik? Unda javobingiz bormi? U aks ettirdi. Keyin, erkaklar vaqti-vaqti bilan xo'llashadimi? Uxlayotganda, ha, u xo'rsindi. Va sperma rangi oqmi? Kumushdek oq. U qichqiriqni eshitdi va kutdi. Hasan amakini taniysiz, shundaymi? U boshini qimirlatib, ha, dedi. Esingizdami, u qonga siydik chiqarib, shifokorga olib borilgan edi. U bu haqiqat ekanligiga rozi bo'ldi. Ehtimol, bu hammasini tushuntiradi. Uning tushuntirishi unga yoqmadi. Demak, siz ayol bo'lishdan ko'ra kasal bo'lishni afzal ko'rasiz. Tabiiyki, dedi u, kim xohlamaydi? U, men qilmayman, dedi. Buni tushunish oson. Axir, siz ayolsiz. Va u xonani tark etdi. Iv, aytingchi, nega kallafoni tashlab ketayotgan ayollar va go'daklar ko'p? Asqar efiopiyaliklar o'z ayollari va bolalarini urush zonasidan jo'natib yuborayotgani ayon bo'lgach, Misradan so'radi. Nima uchun? Qayerda urush bo'lsa, deya javob qaytara boshladi u, lekin Asqarni cho'mdirish uchun issiq-sovuq suvni aralashtirishda davom etdi. Odam o'zidan oldin xotini va bolalarini yuborib, xalqning shani, qadr-qimmati, mol-mulkini himoya qilish uchun ortda qoladi. Balki, bomba ayollar va bolalarning uyiga yetib borguncha umrini qisqartirar. Ehtimol,
o'nlab qurolli askarlar o'zlarining ibtidoiy miltiqlari bilan bir necha teng qurollangan somaliliklarni ularni o'ldirishdan to'xtata oladilar. Pauza bo'ldi. Va siz bormaysizmi? U aytdi. Uning qo'li haroratini tekshirayotgan suvni aralashtirishni to'xtatdi. U jimgina tikilib qoldi, indamay qoldi. U o'ziga o'zi dedi. Ehtimol, o'lim mana shunday ko'rinadi. Misra qo'li bilan chelakka tiqilgan iliq suv, tevarak atrofdagi chang to'zon, og'zining lablarida bemaza tabassum paydo bo'lib, beixtiyor tikilib o'tirar, indamay, tikilib qoldi. Balki o'lim shunday ko'rinadi. Kecha men ko'rgan narsa emas, ayolning boshining orqa tomoni, qo'li chetga tashlangan, tirnoqlari kesilgan va keyin tashlab ketilgan. U, meni jo'natayapsizmi, Asqar? O'zimdan oldin emas, yo'q, u yana jilmayib qo'ydi va Asqar hali 8 yoshga to'lmaganini va bu yerda u o'zini xuddi erkak, o'zi esa o'zi o'ylab topgan maxluqdek tutayotganini eslatdi. U ular o'rtasida nima bo'layotganini izohlashdan bosh tortdi. U bilan bir ringga chiqishdan bosh tortdi. U ta'zim qildi. Qanchalik obro'siz bo'lmasin, u uni o'ziga aylantirgan, uni tarbiyalagan o'zi ekanligiga ishongan. U Almashinovning kayfiyatini o'zgartirdi, mavzuni o'zgartirdi. Uning qo'lini qidirib, "Kel", dedi. U qo'llarini orqasiga yashirgancha uzoqlashdi. "Qayerda? Kel", dedi u qo'lidan ushlab olish uchun yarim o'rnidan turib. "Ijozat bering, tanangizga yaxshi tozalashni beraman. Bu unga eng kerak bo'lgan narsadir. Va keyin biz sayrga boramiz va agar xohlasangiz, efiopiyalik erkaklar o'z ayollari va bolalarini baland toqqa jo'natishlarini tomosha qilamiz." U qo'pol shovqin suron bilan, "Menga tegmang!" deb baqirdi. "Kechirasiz", dedi u hayron bo'lib. O'shanda u endi erkak bo'lib qolgan va yuvinishga yordam berishni istamaydi, degan fikr uning xayoliga qattiq ta'sir qildi. Uning boshidan birinchi bankka suv quymaguncha, suv uning asablarini tinchlantirmaguncha, uni tinchlantiradigan xayrli harakat qilish kerak edi. Uning qat'iy bo'ysunuvchi ovozi uning tanasida yangradi va u hech narsa deyishdan oldin uzoq kutishga majbur bo'ldi. "Keyin o'zingizni cho'milishni xohlaysizmi?" so'radi u masofani ushlab va u o'z yoshidagi o'g'il bolalar bilan qo'pol o'ynagan va kurashgan va qiyin to'siqlardan o'tib ketganga o'xshab qanchalik uslubiy iflos bo'lganini ko'rdi. Fikr yetishishi uchun uzoq vaqt kerak bo'ldi. U ojizlik bilan iflos ko'rinmasdi. Agar biror narsa bo'lsa, u ataylab iflos edi. Bu fikr uning boshiga vahiy kabi tushdi. U qayerda va kim bilan bo'lganiga hayron bo'ldi. U buni aytmaydi deb gumon qildi. Lekin baribir hech narsani yo'qotmasligini o'ylab, "Qayerda edingiz?" unga aytmasdi. "Nega menga qayerda bo'lganingizni aytmaysiz?" U o'zini sirini yashiradigan odamdek tutdi. "Aytmaysizmi?" u boshini chayqadi. "Yo'q." U qayg'uli ravshanlik bilan uning nimaga intilayotganini ko'rdi. Unga xohlagan joyiga borishini, unga o'zi xohlagan hududda yolg'iz yurishini va har holda uning yordamisiz yurishini aytish uchun u xohlasa yuvinadi. U mulohaza yuritdi. "Dunyo tartibsizlikka aylangan. Urush bor. O'g'il bolalar bu tartibsiz vaziyat tufayli birdan erkak bo'lib qolishdi va onalik qilishdan bosh tortishdi. Va keyin qo'rqinchli to'satdan u shunday dedi. "Men xohlasam, nafaqat yuvinishim, balki o'ldirishim ham mumkin. Men nafaqat o'ldira olaman, balki o'zimni dushmanimdan himoya qila olaman." Uning "men o'ldirishim mumkin" degan qattiq qo'lligi uni xavotirga soldi. U qotib qoldi. Yuragi urmadi. So'ng tezroq nog'ora urdi va o'zining ehtiyotkorlik bilan tuyulgan qovurg'asiga shovqin bilan urdi. U beozor bo'lib o'rnidan balandroq turdi va jar yoqasiga qaragandek oyoq barmoqlarining uchida vaznini ushlab turdi. "O'ldirishmi? Kimni o'ldiring?" U o'zini partizan sifatida birga mashq qilgan va bir-birini soxta zarbalar bilan yiqitganda tuproq ustida dumalab yurgan yigitlarning kichik bir guruhining a'zosi ekanligini aytmaganidek aytmasdi. Yerga tushdi. Eng jirkanch kung fu qichqirig'i yoki shunga o'xshash ba'zilari. "Eng muhimi, oxir oqibat, dushmaningizni o'ldirdingizmi?" dedi bu yigitlar bir-biriga. Bu bolalar bilan mashg'ulot o'tkazish g'oyasi uniki emas, balki adenliklar tomonidan zo'rlangan bola edi. U o'zini eng qattiq qo'l bo'lib ko'rsatdi, chunki u bilan kurashish kerak bo'lgan narsa bor edi va unda hammaga nisbatan qattiq nafrat bor edi. Bu yoki boshqa dunyo, o'g'il bolalarning jasadi o'ldirishga o'rgatgan, jabhada bo'lgan deb hisoblangan, sekinroq ko'rish imkonini beradigan ingichka loy bilan qoplangan devorga teshik ochgan Asqar emas, balki u edi. Devordagi tuynukda o'g'il bolalar o'zlari ko'rgan tushida, umumiy kelajagi deb ko'rgan orzularida mujassamlangan mafkurani singdirdilar. O'z yurtini mustamlaka zulmidan ozod qilish uchun kurashayotgan xalq jangchilari, do'stlarining shubhali barmog'i uning yo'nalishini ko'rsatganini ham unga aytmadi. U tog'lilardan emasmidi? Ular aytishdi. Qanday qilib unga ishonish mumkin edi? Ular o'zlarining shubhali xavotirlarini qat'iyat bilan takrorlashdi. U gapiradi.
ma'lumotni uzatadi. U bilan o'z sirlarining quvonchini baham ko'ra olmagani uni qattiq bezovta qildi. U qayerda va kim bilan bo'lganini so'rab, uning ishlarini o'rganayotganda, uning niyatlariga ishonmaslik kerakligi uni alam qildi. Adenliklar zo'rlagan bolaga, siz go'yo nuqsonli tug'ilgandek bo'ldingiz, uni qayerga borsangiz ham o'zingiz bilan olib yurishingiz kerak edi, dedi u. Darhaqiqat, u boshqa turdagi uyatni boshida ko'targan boshqa bolaga qaraganda yaxshiroq kimga aytishi mumkin. Ha, tushundim, dedi sharmanda bola. Asqar endi o'ziga o'zi, xalqim dushmanini o'ldirishga o'rgatganda tanam to'plangan kirni yuvishiga yo'l qo'ymayman, dedi. U shunday degan edi. Odam tanasida bir qancha ko'r dog'lar bor. Biz o'zimizni anglamagunimizcha ular haqida bilmasligimiz mumkin. O'zimizni boshqa qo'llarga bo'ysunmagunimizcha naqadar nochor ekanligimizni sezmasligimiz mumkin. Bola tanasining ko'r dog'larini sanab bo'lmaydigan darajada ko'p bo'ladi. Kichik orqa, bo'yinning orqa qismi, chanoqdagi axloqsizlik, pastki qismining chap yoki o'ng tomonidagi ifloslikler. Ona hammasini ko'radi, hammasini sovunlab, oxir oqibat yuvib tashlaydi. U unga yaqinlashayotgan edi. U esa orqaga chekindi va u shunday dedi. Ular bilan yashash qiyin, bu ko'r dog'lar, inson tanasidagi bu ko'r egri chiziqlar, tananing pardalangan qismlari, hech qachon ko'rinmas. Ko'zguning yordamidagi qismlar va bu yerda men bosh suyagi haqida o'ylayapman, yoki ko'rish qiyin bo'lgan qismlar va bu yerda men haqida o'ylayapman. Va gapirish va harakat qilish o'z yo'nalishi bo'yicha va u orqaga chekinayotgan edi va o'zi tug'ilgan kuni ekilgan daraxtga orqaga qoqilmoqchi edi. Uning ko'r joyi, ya'ni orqa qismi, tanasining qolgan qismidan oldinda. Bomba quladi va u qulab tushdi. Deyarli ular orasida, garchi u turgan joyga yaqinroq bo'lsa ham, va bu ularni ajratib turardi. Vahima uning tomog'ini bosib oldi. U gapira olmadi va baqira olmadi, lekin chang bosgan holda erga yotdi. Shovqin so'nib, chang yomg'iri qocha boshladi. U edi. U o'sha yerda edi. Ozmi ko'pmi changlangan va uning ko'zlari atrofga qaratilgan ikkita yorqin nuqta edi va u qayerdan kelganini aniqlash uchun hushyor ongini safarbar qilganga o'xshardi. Hammasi joyidami? Dedi u uzoq sukutdan keyin. U unga qaradi. U endigina o'likdan tirilgan odamga o'xshardi. U hamon bo'ysunmay, meni kimga o'ylayapsan? Dedi. U chang bosganidan qo'ng'irroq bo'lib, ro'moli yiqilib, tugunlangan, taroqlanmagan jingalakdek xunuk boshini ko'rsatdi. U bo'ysunmay ketdi. Nima bo'lishi mumkinligiga befarq, uning nima deb o'ylagani yoki qilgan ishlariga, uning boshiga yoki boshqa birovning boshiga snaryadlar yomg'ir yog'dimi, yo'qmi? O'zingizni yaxshilab tozalash haqida o'ylab ko'rsangiz arziydi. Balki suv hali ham iliqdir va sizga albatta yuvinish va ruhingizni faol va tirik va tanangizni toza saqlaydigan narsa kerakdir, dedi u. Keyin yana bir qobiq tushdi. Bu safar u turgan joyga yaqinroq va portlashdan so'ng u yana o'rnidan turishga muvaffaq bo'lgach, ikkalasi ham ularning oldida loydek jigarrang olomonni, pangalar, tayoqlar va machetlar bilan qurollangan ayollar va bolalar olomonini ko'rdilar. Dushman o'q otgan tepalik tomon harakatlanardi. Olomonning vakili hukumat tepaligini egallashga va'da berdi. Asqar g'alabaga ajralmas qo'l berish uchun qo'shilish kerakligini his qildi va u olomon ortidan yugurdi. Ve ertasi kuni tushlik, Misra, Somali aniq qayerda, deb so'radi u birdan. U hozirgina boshini kesib tashlagan tovuqning ichaklarini tortardi. U to'xtadi va nima deyishini bilmay unga tikildi. Keyin, siz buni xaritada ko'rmadingizmi? Dedi u qonga belangan qo'llarini ko'ylagidan uzoqroq tutib. Xaritami? Qaysi xarita? Borib, qidir. Siz unga xursand bo'lib qolganga o'xshaysiz. U uni hayratda qoldirdi. U g'amgin ovoz bilan tan oldi. Hech kim xaritalarni qanday o'qishni tushuntirmagan, ko'rdingizmi? Va men barcha xabarlarni ochishda qiynalmoqdaman. U undan uzoqlashib, boshi kesilgan tovuqqa qaradi. U parrandaning patlarini yulib olish bilan shug'ullansa, Asqar tovuqning qoni o'zi kutganidek to'q qizil emas, ajoyib qizil deb o'yladi va dedi. Sharqqa borsang, Somaliga yetib borasan. U xafa bo'lib, men buni bilaman, dedi. Unda nimani bilmaysiz? Nega men qilayotgan ishimni davom ettirishimga ruxsat bermaysiz? Menga munosib taom tayyorlashga oz vaqt qolganini tushunmayapsizmi? U egilib, kosmik cheksizlikka uchib ketayotgan patni oldi. U unga qaradi va uni mikroskop ostida o'rgandi. 100 ta boshqa patlardan biri cheksiz koinotga qo'shildi. Keyin u tovuqning oq go'shtiga qaradi. G'oz pishirgan, o'lik va boshsiz qush Misra tashlagan joyda katta idishda yotardi. Uning ruhi bormi? Uning miyasi bormi? U jo'jalarining hayotiga tahdid solganida uning onalik instinktini sinab ko'rganini esladi. U hujumga o'tdi.
qanotlari jangovar shay holatda ochildi va g'azabi ona himoyasi undoshlari bilan jiringladi. Asqar o'z hayoti uchun qochib ketgan edi. Tovuqdan u yigitlarning hech biri uning qochib ketganini ko'rmaganidan xursand edi. O'shandan beri u Karimning qo'shig'iga kirganda ona tovuq yoki boshqalar endi ular o'sishi mumkin bo'lgan baland bo'yli bo'lib unga qo'rqinchli ko'zlarini tikib go'yo g'ozlardek yon boshlab go'yo o'zlariga tayyor ekanliklarini gumon qilardi. Yiqilib tushgan frontal hujum va birgalikda ularni uning zararli tahdidlaridan qutqarishi mumkin. Kambag'al tovuq o'lik o'lgan, chunki u g'alabani nishonlash uchun o'ldirilgan va bu havoda edi. Asqar Mogadishoga ketayotgan bo'lishi mumkin edi. Axir qorra hamaki kelaman, gaplashaman dedi. Keyin nimadir uning e'tiborini tortdi. Misra yirtilgan tovuqni yon boshiga qo'yib, ich-ichidan tortib o'tirgan edi. U butun koinotdan tashqarida sodir bo'layotgan voqealarga befarq, butun hali chiqmagan tuxumni ko'rdi. Tuxum oval shaklidagi koinot o'z hayoti va kashf qilinmagan kelajagi bilan. Unga tegmang, Misra, dedi u. U unga hayrat bilan qaradi. Bu, dedi u unga tegib, buni xafa qilmang, dedi u. U unga berdi. Sekin, lekin nozik. U tuxumni unga dunyoni taklif qilgandek ehtiyotkorlik bilan uzatdi va u buni mutlaq ehtirom bilan qabul qildi. Ikki qo'lini xuddi ibodat qilayotgandek birlashtirdi. Biror narsa uni ehtiyot bo'lishni va uni tashlamaslikni ogohlantirdi. Issiq edi. U qo'llarini mahkam emas, muloyimlik bilan yopib qo'yganida hayot uning ichida titraydi, deb ishondi. Ixtiyoriy ravishda o'zi bilan suhbatga kirishdi. Tuxum va uning boshlanishi o'rtasida o'xshashlik yo'qmidi? Tovuqning jasadida boshqa potensial hayot bor edi. Xuddi o'lik onasida yotgani kabi, lekin tirik. U tuxumni o'lik tovuqdan qutqarib olganidan xursand edi. Misra, men sizga Somali qayerdaligini aytib berishimni xohlaysiz deb o'yladimmi? Asqar boshini qimirlatib qo'ydi. Mana, dedi u qonga bo'yalgan ko'rsatkich barmog'ini ko'rsatib, u qayerda? Degan savolni takrorladi. Aftidan, u qon tomayotgan ko'rsatkich barmog'iga tikilib, qiz ko'rsatgan tomonga e'tibor bermagan edi. Qayerda? Uning ikkinchi marta u yerda so'zi shu qadar to'satdan aytildiki, Asqar Somali deb qasam ichgan odamning ismi edi. Ehtimol uning do'sti, u tayyorlayotgan taomga taklif qilinishi mumkin edi. Bu Somali, deb qo'shimcha qildi u. Sharqiy, u sharq tomondan kelayotgan birovning qadam tovushini eshitdi, deb o'yladi. Qaradi, u yerda Karin bor edi. U bo'sh idish bilan kelgan edi. Bugun u latta kiyimda edi. Lekin maftunkor ko'rinishga ega, jilmayuvchi, gaplashadigan va do'stona va nimanidir xohlaydigan odamga o'xshab turardi. U, bizga xudoning sadaqasidan bir oz bergin, shunda abadiy baraka topasiz, dedi. Asqar, go'sht sizniki, tuxum meniki, dedi. Hayron qolgan Karin Misraga qaradi. U nima haqida gapiryapti? Undan so'rang, dedi u. Karin unga savol berishga tayyor bo'lganida, u ketgan edi. 3 kundan keyin, yana bir bayram. Ularning uchtasi, Karin, Misra va Asqar. Kimdir katta partiya xom go'sht yetkazgan edi. Qorra hamakidan sovg'a. Karin bir-biridan ajralib o'tirdi va shamol qaysi tomonga esayotganini aniqlashga qiynalayotgandek edi. U o'smirlik davridagi qizcharoq ko'rinardi. Uning yerga yaqinroq borganini ko'rgan Asqarga mana shunday qaradi. U qo'ng'iz haqida o'yladi. U noma'lum soya uni o'ldirishi mumkinligini sezib, kutadi va shunday qilib, burishib, o'zini kichraytiradi va uning qanotlari toshbaqaning belidagi qattiq qo'ng'izdan boshqa qismini qoldirmaydi va toshbaqa kabi bosh va bo'ynini xavf ostidan olib tashlashga qodir. Tamom, nima qilyapsan, Karin? Dedi Misra. Fikrlash, sizdan ilohiylik so'rashni o'ylayapman, dedi u. Nima bilan? Go'sht, u bir daqiqa o'yladi. Men go'shtni faqat bir marta ishlatganman. Suv, ha, va qon. Go'sht bilan bashorat qilish qiyin. Go'sht qisqa umr ko'radi. Issiq iqlimda go'shtda vaqtinchalik nimadir bor. Misra ohista ichaklarini silab qo'ydi va u ichakning nolasini, qovuqning nolasini eshitdi. U go'shtni yuvdi. Keyin u bir hovuch tutdi va unga uzoq tikildi. U shubhali holatga tushib qoldi va unda yashadi. Uning ahvoli namoz o'qiyotgan odamga o'xshardi. Sukunati xazinadek jamlangan edi. Keyin u na Karin, na Asqar hech qachon eshitmagan til guruhiga mansub so'zlarni gapira boshladi va u o'zining chaqiruv mantralarini takrorladi va takrorladi. U shibbolet yoki sinov so'zini aytdi va yo'qolgan do'stini topgan odamga o'xshab baxtli ko'rindi. U bu safar sekin gapirdi. Uning ovozi boshqa to'lqinlar ortidan suv kabi to'lqinlar, har bir keyingi to'lqinlar ustiga tushadi va uning har bir jozibali iborasi ro'yobga chiqadigan bashoratlarga o'xshardi. Nihoyat go'shtni yana idishga solib qo'ydi va go'sht titraydi. Asqar esa uning go'shtning yog'li qismiga tikilib qarab turdi. Go'yo u kaftida kelajakni o'qiyotgandek, ehtimol o'zi ham shundaydir.
Kelajak esa titraydi. Gullagan fasl guliga o'xshab qizg'ish, tirik va hali o'lik. Go'shtdagi kelajak esa rangi qanday bo'lishidan qat'iy nazar, o'z kelajagi qanday bo'lishidan qat'iy nazar Misraning so'roqli ongiga ishora qildi va u kelajakni o'qiyotgan kaftlari qonga bo'yalgan edi. Bu nimani anglatadi? Karin so'radi. Bizga nima ko'rganingni ayt, Misra. Iltimos. Misraning nafasi chuqur, Asqarning sayoz, Karin nafasi bo'g'ilib qoldi. Sayohatchiga deya gap boshladi Misra o'ziga xos bo'lmagan ovoz bilan. Bu Asqarning Karin o'zinikidan farqli bo'lganini eslatib, uni Abdullahi deb atagan edi va keyin biroz to'xtab qoldi. So'ng u bu safar ko'zlarini yumgancha davom etdi. Sayohatchining nazarida issiqlik uzoqda saroblarning suyultirilgan ko'rinishlarida va shunga o'xshash umidlarda yashaydi. Ular charchagan sayohatchini narsalarning abadiy tabiatiga ishontirishi mumkin. U pauza qildi. U nafas oldi va nafas oldi. Uning brasyeri yechildi. Og'ir ko'kragida katta harakat bor edi. Beixtiyor uning har bir ko'kragi oval shaklda, deyarli ulkan tuxumdek, degan o'y Asqarni larzaga solib, uni qandaydir haqiqatga, hozirgi kunga qaytardi. Karin, endi, oddiy til bilan aytganda, bu nimani anglatadi? Asqar kechagi kun tuklar quyuqlashgani va bugun go'sht qanday qilib kelajakdagi o'lim, qon va sayohatlarni bashorat qilish uchun ishlatilganligini o'ylardi. Misra u sayohat qiladi, dedi bu safar o'z ovozi bilan. Kim xohlaydi? Men marvaridni ko'rdim, xuddi okean suvi ko'k rangda. Siz so'radingizmi, kim sayohat qiladi? Asqar sayohat qilib, oyoqlarini Hind okeaniga qo'yadi va o'z ibtidolarini kashf etgan kishi sifatida do'zax baxtli bo'lsin. Karin so'radi. Va siz ham sayohat qilasizmi? Men unga oxir oqibat qo'shilaman, lekin darhol emas. U birinchi navbatda amakisi bilan uchrashadi. Kelishuvlar olib borilmoqda. Ammo men o'limni, qayg'u va falokatni ko'rmoqdaman. Yaqinda yo'lga chiqadi-ku, mana bu bemaza, shu Asqar, deb so'radi, juda hayajonli. Bizga qancha vaqtni ayting. Qisqacha keyin, deyarli bir vaqtning o'zida xursandchilik bilan o'rnidan sakrab turganda, u g'alati bir narsa sodir bo'lganini sezdi. Og'zida qon ta'mini sezdi. U o'zini tutib oldida, bir jihati, tilini tishlamaganini ta'kidladi. Boshqasi uchun, u og'zining tagini yoki tanglayini tekshirganda, u hech qanday yara yoki kesiklarni aniqlamadi. Endi osmonda bu nimani anglatadi? U hayotida ikkinchi marta sodir bo'layotganini esladi. Birinchisi, avvaldan Qur'on maktabidagi birinchi kunida uni adolatsiz va asossiz xo'rlash bilan kaltaklaganida. U buni tan olmagan bo'lishi mumkin, lekin u qo'rqib ketdi. Qanday bo'lmasin, u bu haqda ularga aytmaslikka qaror qildi. Olov ustida turgan ulkan qozonlardan bug' ko'tarilib, endigina qurilgan qozondan tutun ko'tarilar ekan, Asqarning xavotirli nigohi Karinning iyagiga o'rnashdi. Kampirning soqoli oqargan edi. Ba'zi ayollarning tanasi menopauza yoshiga kirganida iyaklarida yupqa tuklar o'sishi ma'lum. Xo'sh, buni unga kim ayta oladi? Deb so'radi u o'zidan. Karinning iyagidan ko'zlari hamon qonga bo'yalgan Misraning qo'llariga tushdi. Qon, o'lim va ofatlarning kelajagi va u uchun mo'jizaga sayohat. Xo'sh, o'sha kechasi uyqu kelganida u karavotini Misra bilan birga bo'lgan xonaning o'rtasiga ko'chirdi va ko'zini osmonda ushlab turishi uchun uni tomga bomba yasagan teshikning tagiga qo'ydi va miltiq shaklida o'yilgan tayoqning issiqligida uxlab yotardi. Bu adeniyaliklar zo'rlagan bolaning sovg'asi edi va uning orzu bog'i yashilligidan bo'shab qolgan edi. Daraxtlar kiyingan, shoxlari qurigan, barglari jonsiz bo'lib qolgan va u yerda qanday mevalar chirigan bo'lishi mumkin edi? Yig'ilmagan, yeyilmagan. Bog'ning bir chekkasidan o't yoqib yubordi. Shafqatsiz, tilli Asqar esa har bir daraxt, shoh shabba, novda yoki quruq barg ochlikdan o'lik g'azabdan yalab qo'yayotganda uning xirillagan ovozini eshitib turardi. Yong'inga tez yuradigan, g'azablangan shamol yordam berdi. Ba'zida shamol erni tekislab turardi. Shunda olov ishni allaqachon yarim tayyor yoki deyarli osonroq topadi. Shunday qilib, yer o'z suvini talon-taroj qildi. Quruq, u ko'mirning qorong'i qoplamasini kiyib olgan va u yerga o'rnatildi, kutmoqda. Va u shamolni yutib yuborgan olov yerni suvdan yam yashil bog'ini bo'shatib qo'yganiga amin edi. U tilli olov uni tugatishiga amin edi. Qo'rqib ketdi, qotib qoldi. U bu uning oxiri bo'lganiga ishondi. Yurak allaqachon muzlab qolgan va tanasi olovning qizil suyuqligiga botgan. Tilli alanga uning oyog'i ostida to'xtadi. So'ng bir lahzada kobra kabi to'planib, spiral tarzda yuqoriga ko'tarildi va sovuq yo'qolguncha tanasiga ko'tarildi. U tanasining hayotga qaytayotganini his qildi. U atrofga qaradi. Olov yo'q, shamol yo'q. Bu yeru osmonni yutib yuborgan olov uning ichida o'z uyini topdi. Degani, u ertami kechmi yonadi va hech narsa uni o'chira olmaydi. Va keyin yomg'ir yog'di.
Yomg'ir esa uning orzusini buzdi, chunki osmondan suv quyilib, uning ochiq og'ziga bir necha tomchi tushdi. Uning nafas olishidan, qo'rqib nafas olishidan, nafas olishdan va hokazolardan kimdir uni cho'kib ketyapti deb o'ylash mumkin edi. U o'rnidan turib o'tirdi. Uning yuzi xol, tanasi jannat yomg'irining tahorat suviga botgan va ruhiga ahamiyatsiz bir tuyg'u singib ketgan edi. Ona yurtim mening yordamimga muhtoj ekan, men bu yerda nima qilib yuribman? U to'shakdan sudralib chiqdi. Miltig'i uning mahkam changalida va bombalar tushganini eshitdi. Olisdagi ufqni tropik tunning tinimsiz zulmatining qalinligida o't chirog'i kabi kichik va xavotirli yorqinlik parchalari yoritib turardi. Miltiq ini karavotiga qo'yib, qimirlamay o'ylanib qoldi. Bir ozdan so'ng u paroq tutunidek jim yura boshladi va kerosin chiroqni yoqdi. U misrani uyg'otish uchun uning to'shagi tomon yurdi. Lekin u to'xtadi. Keyin u o'zining to'shagini o'rab yotgan miltig'i misraning boshiga to'g'rilanganini ko'rdi. Misra chalqancha yotib, jannatda uxlab yotgan edi. Uning tizzalari ko'tarilgan, oyoqlari ochiq va avrat joylari ochiq edi. U uni qoldirishni tanladi va u xonadan chiqib ketdi. Tashqarida tun dahshatli qorong'i edi. Osmonda bironta ham yulduz yo'q edi. Shamol tinch edi va hech narsa tebranilmadi. Keyin u uyqu eshiklari orasidan chiqqan bir necha ayolga e'tibor berdi. Ular turgan joydan unchalik uzoq bo'lmagan joyda bomba tushdi. Bu suhbatning qulflangan eshiklarini ochishga yordam berdi va ma'lumotlar oqimi paydo bo'ldi. U suhbatdan dushman tepaligi alangali ekanligini tushunishi mumkin edi. Kimdir efiopiyaliklar somaliliklarning uylarini va boshqa narsalarini buzilmasligiga yo'l qo'ymaslik uchun uylariga o't qo'yganligini aytdi. Shu boisdan Asqardan boshqa hamma odamlar olovdan bir bo'lak o'lib olish niyatida tepalikdagi olov tomon yo'l olishdi. U o'z ulushiga ega edi, deb o'yladi u va Misra kallafoda somali tug'ilishini nishonlash uchun uyg'oq bo'lishini xohladi. U juda xafa edi. Uning uchun interlude hayotni faqat oldinga qarab yashash va orqaga qarab tushunish mumkin. Kirkega ardi sayohat quvonchi, dedingiz o'zingizga, unga o'xshash narsa yo'q. Ochiq joylarning quvonchi, bu ilohiylikning o'zi. Va bir necha daqiqa davomida sizning fikringiz aybdorlik va yo'qotish haqida o'yladi. Ha, sizning fikringiz o'z-o'zidan Misra siz bilan Mogadishoga bormayotgani haqida gapirdi. Siz xafa bo'ldingiz va u siz bilan borishini talab qildingiz. Siz uning bu gaplarini o'zingiz eshitmadingiz, lekin qorra hamaki Misra ortda qolish istagini bildirganini aytdi. Lekin nega? So'ragansiz va siz isteriksiz, nega? Misra aytadi, men uning o'z so'zlarini keltiraman, dedi amaki. U ko'milmagan o'liklarning oq suyaklari yernikiga o'xshab qo'ng'irroq rangga kirguncha shu yerda bo'lishni afzal ko'radi. Misra shunday deydi, lekin u yuk mashinasi ketayotgan joyga kelishga va'da beradi. Va siz belgilanganidek sayohat qildingiz. Siz bir qancha erkaklar, ayollar va bolalar bilan birga kallafoni yuk mashinasida Mogadishoga jo'nab ketdingiz, birinchilardan bo'lib, shunday yo'l oldi. Qorra hamaki bir odamdan sizga qarashni so'radi. U o'zi tanigan va tasodifan Mogadishoga ketayotgan odam. Agar kerak bo'lsa, u odamdan sizga yordam berishni so'rabgina qolmay, balki sizning amakingiz Hilol amakiga muhrlangan konvertdagi xatni ishonib topshirdi. G'alati, ba'zi nomlar hech qachon uchramaydi va ular paydo bo'lganda, ular siz uchun juda ko'p narsani anglatadi. To'g'ri, siz hech qachon Hilobning ismini ham, uning rafiqasi Saladoni ham eshitmagansiz. Ammo keyin siz borsiz. Hayot kutilmagan hodisalarga to'la. Qorra hamaki sizni ishonib topshirgan kishiga tushuntirdi. Uning amakisining ismi Hilol Sabdullohi, xotinining ismi Salado, manzil siz bilan olib yurgan konvertda. Agar siz uni topishda muammoga duch kelsangiz, iltimos, Milliy universitetga boring va kimdir uning qayerda yashashini bilib oladi, chunki u o'sha yerda dars beradi. Biz u bilan hech qachon uchrashmaganmiz va hech qachon yozishmaganmiz. Shunda Qorra hamaki bir ishni qildiki, u sizni Avvadanning shogirdi sifatida rasmiy ravishda topshirgan ertalabki xotirangizni yodingizga soldi. Endi bilagingizdan tutgan odamga qo'lingizni berdi. Kel deb, go'yo u to'lagan echkidek bo'lding. Agar u sizning qo'lingizni rasman silkitgan bo'lsa, buni afzal ko'rgan bo'lardingiz. Shunday qilib, siz hayotingizda birinchi marta homilador bo'lgan va tug'ilgan joyingizdan, ota-onangiz, kindik va birinchi tishlaringiz ko'milgan joydan uzoqlashdingiz. Hayotingizda birinchi marta siz somaliliklar orasida hech qachon yaxshi tilga olinmagan chegarani kesib o'tasiz, chunki bunday chegaralar uning ikki tomonida yashovchi somali xalqini inkor etadi. Ha, bunday chegaralar bu odamlarning mavjudligini inkor etadi. Millat. Hilol amaki bu haqda shunday deydi. Somaliliklar Ogaden aholisining etnik kelib chiqishi ularning milliy o'ziga xosligi bilan mos kelishi uchun urushga kirishdi. Bu somaliliklarga o'zlarining ruhiy energiyasini beradi.
boshqa hech bir Afrika xalqiga ega emas, faqat somaliliklar. Tasavvur qiling, Asqar. Xususiyati ajralgan xalq, Asqar. Qanday fojiali. Albatta, iqtisodiy va siyosiy masalalarga o'z ahamiyatini berish kerak va ular muhim. Ammo bu somalining ruhiyati, uning va jamiyatning xotirjamligi, bu ko'proq ahamiyatga ega. Iltimos, bir soniya turasizmi? Hikoya va uning tomoshabinlari haqida shoshmaslik kerak, shunday emasmi? Nega Hilol amaki va Saladoni munosib vaqtlari kelganda tanishtirmaysiz? Endi yuk mashinasi Kallafodan ketguncha qaytib boring. Misra qayerda? Endi Misraning umidsizlikka tushib qolganini ko'rishingiz mumkin edi. U qayg'u tubiga botgan ayol edi va u sizning ismingizdan boshqa hech narsa aytolmadi yoki aytishga qodir emas edi. Siz allaqachon Hilol amaki haqida va sizni u bilan bog'laydigan kelajak haqida o'ylashni boshlagan edingiz. Bu kelajak xaritadagi Kallafo va Mogadisi o'rtasidagi masofaga teng. Misradan nigohingizni qaytardingiz, chunki uni juda baxtsiz ko'rish sizni xafa qildi va har holda Qorra hamaki siz bilan kelish haqidagi iltimosingizni ma'qullamasligini bilardingiz. Shunday qilib, siz boshqa odamlarga qaradingiz va ular mehr bilan quchoqlashib, xayrlashuv o'pichlarini almashishdi. Yoshlar ota-onalari yoki vasiylarining qo'llarini ushlab, o'pishar, ba'zilari kattalardek qo'l siqishar, boshqalari esa do'st va tengdoshdek quchoqlashardi, deb o'ylarsiz. Ularning bir-biriga bergan va'dalarini eshitdingiz. Ularning ovozlarida siz qo'rquv hissini sezdingiz, chunki Ogadendagi urush hali ham davom etayotgan edi va g'alaba qayerda bo'lishini, g'alaba kim tomonda bo'lishini hech kim bilmas edi. Ular bir-birlariga tez-tez yozishga, tez-tez xabar berib turishga va'da berishdi. Va duolar o'qildi va tilanchilarga haqqos salomlari berildi. Har bir yo'lovchi tomonidan uning xavfsiz sayohati uchun duo qiladigan erkak yoki ayolga beriladigan xayrlashuv haqi, siz amakingiz sizning nomingizdan haqqos salom to'lashini tomosha qildingiz. Odam umuman tilanchiga o'xshamaydi. Xo'sh, u menga omad tilamaydi, deb o'yladingiz. Va keyin siz Misra tomonga qaradingiz va Karin ham u yerda ekanligini ko'rib xursand bo'ldingiz. Va Karin sizning oldingizga keldi. O'zingizni qanday his qilyapsiz, deb so'radi u. Barchamizni tashlab ketyapsizmi? Sizni allaqachon yuk mashinasiga ko'tarishga yordam berishgan va shunga o'xshab, juda ko'p g'alayon va to'lib toshgan his tuyg'ular tufayli bu joy do'zaxday shovqinli edi. Siz Karinga baqirdingiz. Ve allaqachon yo'qotishni his qila boshladi va bu juda g'alati ko'rinishga ega, u bir chetda turib, yana xayrlashayotgan tashvishli odamni o'tkazib yubordi. Keyin u, siz nima demoqchisiz? Menda ichim yo'qdek, dedingiz Karinga. Men barmoqlarim bilan qovurg'amni his qilaman yoki bo'g'imlarimni uraman va u bo'sh nog'ora qiladi. Go'yo ichida hech narsa yo'qdek. Go'yo uradigan yuragim, nafas oluvchi o'pkam va ravshan o'ylay oladigan boshim yo'qdek tuyuladi. U aziz edi, u dedi. Bema'nilik. Misrasiz bilan hech qanday aloqa qilishni istamagandek, sizdan ataylab masofani ushlab turganini payqadingiz. Ehtimol, u bir marta tegib ketganingizdan keyin yana ajralish qiyin bo'ladi deb o'ylagandir. Ammo endi siz otangiz laqabini olgan joydan Xamarga qaytayotganingizda, u ham o'z laqabiga qaytishi mumkinmi? Hamma qayerdandir kelganligi sababli, siz u ham o'zi kelgan joyiga qaytishga qaror qildingiz. Kim biladi deysiz, u chavandozini tashlab ketgan otni mindirarmidi? Yoki asilzoda Amxara oilasidan bo'lgan otasi bilan tanishing. Yoki uning onasi yoki aka-ukalaridan biri yoki opa-singillari yoki amaki-vachchalari. Urushlarda kutilmagan hodisalar paydo bo'lishi mumkin, ularning ba'zilari yoqimli, ba'zilari esa o'limga olib keladigan yoqimsiz. Oh, va narsalarning sirlari. Karin endi chetga chiqdi va Misra sizga nimadir berayotgan edi. Uni olgach, nimadir qimirlayotganini his qildingiz va Misra uni o'rab qo'ygan qalaypul yonka ko'zingizda yaltirab ketdi. Lekin bu nima edi? Bu hali ham issiq ovqat edi. U sizni bo'sh his qilayotganingizni qayerdan bildi? Siz och ko'zlik bilan ovqatlanishni boshladingiz va siz achchiqlanib, g'ulg'uladingiz. O'rtoqlar bilan gaplashayotgan Qorra hamakiga Shahravillo va bir necha amaki vachchalaringiz qo'shildi. Sizni jodu qilgan taomni kim berganligi haqida so'rashdi. Nega? Unga qarang. Mogadisoda ocharchilik bor deb o'ylar edingiz, o'shanda Shahravillo Misra boshingizga osilib qolgan, bir kuni erta tongda so'yilgan parrandaning qon tomayotgani haqida mish-mish tarqalganini aytgan edi. O'yladingiz, o'zlariga yoqqanini aytishsin. Umid qilamanki, bo'sh ichki organlarimni Misra tayyorlagan ovqat bilan to'ldirganimda, his tuyg'ularimni yaxshiroq ifoda eta olaman. Siz ovqatlanish bilan band edingiz va yuk mashinasining dvigateli aylanayotganini eshitdingiz, egzoz trubasining oq tutunini ko'rdingiz va nima bo'layotganini bilmasdanoq, siz yuk mashinasi harakatlanayotganini tushundingiz. Orqaga qaraganingizda, qo'llar silkitib, xayrlashayotganini ko'rdingiz, lekin qaysi qo'l Misranimi,
karinnimi yoki boshqa birovniki ekanligini aniqlay olmadingiz. Birovning yig'isini boshqa birovning yig'isidan ajrata olmaysiz. Siz to'liq balandlikka ko'tarildingiz. Bu vaqtga kelib, masofa misrani kichraytirardi. Masofa uni o'zining yarmidan ham qisqartirardi. Biroq, u nihoyat g'oyib bo'lgach, u bilan birga Kallafo qishlog'i, Qorra Hamaki, uning xotini Shahravillo va sizning amaki vachchalaringiz, ha, Kallafo chang bosgan masofada bir nuqta bo'lganida, chang zarrasidan ham kichikroq edi. Xarita, o'shanda siz yuragingiz yana ura boshlaganini va nafas olish uchun o'pkangiz borligini his qildingiz va yana sog'lom bo'ldingiz. Va sen ishonib topshirilgan odam. Bu dengizning ertugagan joydan boshlanishiga o'xshaydi. Chunki Mogadiscio yoki respublikaning boshqa shaharlari boshqa yo'llarga olib boradigan yo'l, boshqa imkoniyatlarga olib boradigan maqsadli yo'ldir. Suhbat ilg'or bosqichga o'tgan deb o'yladingiz, chunki avval nima bo'lganini eslay olmadingiz. Siz diqqat bilan tingladingiz va kimdir yoningizda o'tirgan odamga savol berdi. Bizga eng sodda tilda ayta olasizmi? Nima uchun endi mavjud bo'lmagan chegarani kesib o'tyapsiz? Hech qachon bo'lmagan Mogadiscioga. Erkak vaqtini oldi. Yillar o'tib, siz uning holatini urush bo'lgan boshqa mojaro hududlaridagi odamga, Livandagi tinchlik sulhining keng pauzasida yashovchi odamga yoki armiya talon-tarojidan keyin jimjitlikdan zavqlangan Ugandaga o'xshab eslaysiz. U kishi javob berdi. Men qabrlardan uzoqlashyapman. Bir qancha boshlar ma'qullab bosh chayqadilar. Erkak davom etdi. Men ko'milmagan jasadlar qoldirib, sayohat qilyapman. Qabrlar, siz aytishingiz mumkin, tarixga tegishli. Ya'ni, bular tarix qabriga ko'milishi kerak bo'lgan murdalardir, lekin ular emas. Qanday bo'lmasin, har asrda qazib olinadigan jasadlar. Somaliliklar keladi, efiopiyaliklar ketadi. Har 20, 50 yoki 100 yilda. Atmosfera ruhlarining to'lqinlari o'liklar dafn etilmagan har qanday joyning havosini to'ldiradi. Arvohlar, itlar kabi vahshiy, birgalikda, guruh bo'lib, zulmatda ov qilishadi va ular aholini qo'rqitadi. Bu ko'chirilgan ruhga jasadni qidirishga xalaqit beradi. Qayerda yashash kerak, dedi kimdir. Aytishga jur'at etaman. Boshqasi, ko'milmagan jasadlar kimniki, deb so'radi. Keyin odam jilmayib qo'ydi. U shunday dedi. Bizning xotiralarimiz, jamoamiz yoki xohlasangiz, shaxsiy o'tmishlarimiz. Biz tanamizni yorug'likda sayohat qilishimiz uchun tark etamiz, biz umid timsolimiz. Axir biz bir xalqning orzusimiz. Siz uni tushunmaganingizdan keyin u odam boshqalarga tushundimi, deb hayron bo'ldingiz. Misraning surati sizning oldingizda paydo bo'lganida, siz boshqa yuzlarga qaragan edingiz. Yillar o'tib, maktabda va Mogadiscioda sizga Saladoning qarindoshlaridan biri, ya'ni Kusman tomonidan Misr mumiyalarining suratlarini ko'rsatganingizda, xuddi shu tasvirni eslaysiz. Sizning miyangizga o'zini majburlashda turib olgan tasvir allaqachon o'lgan, ammo saqlanib qolgan Misr tasviri edi. Bir ikki tunni o'likxonada o'tkazgandek, qo'l tekkizganingizda tanasi muzdek sovuq bo'lgan Misr, lekin uning jasadida aql bovar qilmaydigan bir xotirjamlik bor edi. Go'yo o'zi ham xuddi shunday tayyorgarlik bilan hayotini tark etgandek. Karinning marhum eri Armadiy o'zini o'lim bosh farishtasiga topshirgan edi. Hech qanday kurash, og'riq yo'q edi. O'lim mehmon sifatida keldi va qoldi. Hammasi uning uxlab yotgan murdaga o'xshab ko'ringanini eslab, negadir o'zingizni yupatdingiz, qo'llarini ko'ksi tog'i bo'ylab bir-biriga mahkam bog'lab, burun teshigidan zo'rg'a xushtak yoki shovqin chiqardi. U bir ikki marta o'lgandek o'ynoq harakat qilmadimi? Siz u bilan xayrlashganingizda, usiz ketganingizda o'zingizni aybdor his qilganingiz uchun ongingiz bu xunuk tasvirlarni o'ylab topdi, deb mantiqiy fikrdasiz. Keyin siz tasvirni yo'q bo'lishini aytdingiz va shunday bo'ldi. Siz esa musulmonlar aksirgandan keyin paydo bo'ladigan xudoga shukr jimligida indamay erkaklarning yuzlariga tikilib qoldingiz. Shunda erkaklardan biri millatchilik qo'shig'iga kirib ketdi, lekin uning ovozi eshitilmadi. Boshqa bir kishi, bu safar siz ishonib topshirgan odam uni ko'tarib, yer bilan osmon o'rtasidagi farishtalar deyilgan aniqlanmagan hududga ko'tardi. Bu odamning ajoyib ovozi bor edi va bundan tashqari, u buni bilar edi. U Kershi va Javahirul davri va shon shuhratining 52 qo'shiqlaridan birini kuyladi. Bu yuk mashinasining tezligi bilan birgalikda xayolingizni ochiq dengizga olib chiqdi va siz butunlay tashlab ketilgan sof kumush suvda suzayotgan deb o'yladingiz. Endi hech narsa muhim emas edi.
mashinaning bir marta urilishida barchangiz halok bo'lishingiz mumkin edi va tanangiz hayotdan ajralishda zarracha og'riqni his qilmagan bo'lardi. Go'zal milliy qo'shiqlarni go'zal kuylaydigan go'zal ovozlar kamdan-kam topiladi va bu odamning nafis ovoziga yana bir sabab bor. Bu sizni quloqingizda qorraq tog'aning xunuk, nafas qisilgan, jahldor yarim ovozidek takror-takror ijro etishiga sabab bo'lgan. Faqat buyruq berish yaxshi. Albatta, Mogadishoga borganingizdan so'ng, Hilol amakini eshitganingizdan so'ng o'z fikringizni qayta ko'rib chiqasiz. Qanday bo'lmasin, siz qo'shiqni tinglaganingizda, siz haqiqat va orzu o'rtasidagi buferga tanangiz bilan kirish imkoniga ega bo'lganga o'xshaysiz va agar o'lgan bo'lsangiz, ehtimol siz o'likdan uyg'onmaysiz va shuning uchun siz o'limdan uyg'onmaysiz deb o'ylagansiz, tirikligingni bilardim. Bir qo'shiqdan keyin boshqa qo'shiq eshitildi. Boshqalar esa o'z hissalarini qo'shishdi yoki erkak keyingi qo'shiqni kuylashini so'rashdi va u so'zlarni bilmasa yoki uning ritmi qanday o'tganini eslay olmasa, unga yordam berishdi. Lekin siz hech qanday qo'shiq qo'madingiz va unga siz uchun bironta ham qo'shiq aytishni taklif qilmadingiz. Chunki sizda ruhingiz yuqoriga ko'tarilib, tanangizdan balandroq va balandroq ko'tarilib borardi. Xuddi nafas qisilishi ko'tariladi. Faqat juda va juda baland tog'ga ko'tarilayotganda his qiladigan delirium bilan almashtiriladi. Keyin yuk mashinasi sekinlashdi. Siz uchun tezlik juda katta ahamiyatga ega edi. Bu sizga xuddi yer yuzida bo'lganidek, o'tmishdagi dunyoviylikni o'zingizdan pastda qoldirishga imkon berdi. Bu sizga erishib bo'lmaydigan balandlikka erishishingizga yordam berdi. Bu hudud faqat eng unumdor tasavvurlar tomonidan shakllantirildi. Siz boshqa yo'lovchilarning yuzlarida tashvish belgilarini o'qiganingizdan keyin ko'proq e'tibor berdingiz. Nimalar bo'lyapti? Nega biz sekinlashyapmiz? Deb so'radi kimdir. Buning sababini faqat haydovchi yonida o'tirgan salondagi yo'lovchilargina bilishardi. Va bir kishi nega deb so'rash uchun yuk mashinasining yon tomoniga o'tib ketganida, siz ilgari chegaradosh shahar bo'lgan Fairfield shahriga yaqinlashayotganingizni bildingiz. Va kimdir so'radi. Bugun Fairfield qaysi bayroq hilpirab turganini kimdir biladimi? Erkaklar xorda. Albatta, Somali bayrog'i. Va bu g'oya boshqa odamda sheriyatni keltirib chiqardi. U shunday dedi. Osmon ko'k va samoviy va somali bayrog'i ham shunday. Rangi xudoning maskaniga mos keladigan bayroq. Uning o'rtasida 5 qirrali yulduz va har bir nuqta uchun somali tilida so'zlashuvchi hudud mavjud. Sobiq Britaniya somalilandi va sobiq Italiya somaliga yaqinda Ogaden qo'shildi. Bosh chayqadi. Sukunat, g'alaba qancha davom etadi degan savol hammani o'ylantirardi. Lekin sizni shaharliklar kutib olishayotgani va Fairfield bayramona kayfiyatda bo'lgani uchun tashvishlanish o'rinsiz tuyuldi. Yuk mashinasi to'xtab qoldi. Siz tushishingizdan oldin ko'plab shaharliklar yuk mashinasida sizga qo'shildi va siz birgalikda 1940-yillarda Somali yoshlar klubi asoschilari tomonidan yaratilgan milliy qo'shiqlarni kuyladingiz. Siz shahar markazi deb hisoblanishi mumkin bo'lgan joyga yetib borguningizcha qo'shiqlar kuyladingiz. Siz nihoyat tushdingiz. Siz uchun taom tayyorlanayotganda, ba'zi erkaklar namoz o'qidilar va siz va yana bir necha kishi milliy orzularingiz osmonida hilpirab somali bayrog'ini ko'rish uchun ketdingiz. Biroz vaqt o'tgach, kimdir Efiopiya ranglariga o't qo'ydi. Uning ortidan quvonch alangasini silkitib, u maqsad uchun qilingan bo'shliqda aylana bo'ylab yugurdi. Siz hayratda qolgan sukunatda Efiopiya bayrog'ining qizil, sariq va yashil ranglari ko'mirga aylanganini tomosha qildingiz. Siz chetga turdingiz. Siz bayroqni yoqish mashqlarida qatnashmadingiz. Siz buni noto'g'ri deb o'ylaganingiz uchun emas. Sizda boshqa fikrlar ham bor edi. Esingizda bo'lsa, avvalroq qorra hamaki sizni Hilol amakining eshigigacha olib borishi kerak bo'lgan eskortga ishonib topshirgan qalin konvertni o'z qo'lingizga olgan edingiz. Erkak juda hayajonlanib, bayroqni yoqib yuborishdan uzoqlashdi. U o'zini mayuk kabi boshi bilan tashlab, yonayotgan ranglar alangasi atrofida jahl bilan raqsga tushdi. U endi oldinga, endi orqaga, keyin yon tomonlarga otildi. Endi qanotlarini o'stirib, gulxandek uchib ketdi. Endi unga oyoqlari to'sqinlik qilmasdi va leoparddek baland sakray olardi. Endi u arslonga o'xshab o'zini afsona bilan o'rab, quvonchdan bo'kirdi. Odam juda band bo'lganida, siz konvertni ochdingiz. Qisqacha aytganda, siz uning qo'l yozmasini o'rgandingiz, har holda italyan tilida bo'lgani uchun o'qiy olmadingiz va yozuvlarini yozishda uni katta stressda bo'lishini tasavvur qildingiz. Ehtimol, u sizning tepganingizni qovurg'alari bilan his qilgan paytda uning xayoliga g'azablangan fikrlar keldi. Yoki u biror joyga shoshilayotgandir. Lekin siz sanalarni ko'rdingiz, haftalar kunlari, oylar sarlavha sifatida. Siz bularni o'qishingiz mumkin. Siz bitta ismni ham o'qishingiz mumkin, Qorra Hamaki, Qorrab deb yozilgan,
biror narsa qayg'uli xotirani qaytardi. Devordagi taqvim, misra homilani abort qilish, xurmolarni xavfsizlik qoidalariga muvofiq qizil va yashil rangda. Nega onangizning jurnalida Qorrah amakining ismi ko'p bo'lgan, deb o'zingizdan so'ragansiz. Qorrahga nafratni tupurigingda totding, qon totding, men uni o'ldirishim mumkin, deb o'yladingiz. Eskortingiz kelib, sizni olib keldi. U konvertni ochganingizni ko'rdi va uni o'zingiz saqlashingizga qarshi emasligini aytdi. Siz uni sumkangizga solayotganingizda, u yana ikkita narsaga e'tibor berdi. Ernest Bevin portreti, uning kimligini tushuntirdingiz va tuxum. Nima u? Siz nimadir duduqladingiz. Men tuxumni yaxshi ko'raman. Bu qaynatilgan, yeyishga tayyormi? Deb so'radi u. Men afsusdaman. Lekin bir savolim bor, dedingiz biroz pauzadan keyin. Agar tuxum yomonlashsa va uning ustiga o'tiradigan tovuq bo'lmasa, nima bo'ladi? Erkak avvaliga hayron bo'lib ko'rindi. Keyin, siz nima demoqchisiz? Dedi u, lekin javobingizni kutmadi. U sizdan uning o'rniga tarixini aytib berishingizni so'radi. Avvaliga u sizning hikoyangizni kulgili ko'rdi, lekin u haqida o'ylaganida, u ma'rifatli bo'ldi. U sizga shunday dedi, siz ketmoqchi bo'lgan avtobus atrofida hosil bo'lgan davraga qo'shildingiz. Kimdir Somali va dushman qoni ko'p to'kilgan millatchilik retorikasini gapirardi. Keyin yana kimdir yo'lovchilarga mavjud bo'lmagan chegara qayerda bo'lganini aytishni talab qildi. Mavjud emas, chunki somaliliklar buni hech qachon tan olishmagan va ular buni o'z mantiqlariga kiritishga ruxsat berishmagan. Somali bo'lmaganlar, ular mutlaqo begona bo'lganlari yoki boshqasini bilmaganlari uchun xaritalarga qaradilar. U yerda ular bir somali xalqini boshqasidan kesish uchun chizilgan egri chiziqni topdilar. Ayni paytda kimdir barmog'i bilan Efiopiya qo'riqchilari yashagan qurollarini mahkam quchoqlagan kulbalarni ko'rsatdi. Asqar Beletvinga, keyin esa Mogadishoga bo'lgan sayohatning qolgan qismini avtobus to'xtatib, yo'lovchilar erkaklar va ayollar ajrashganini, erkaklar bir tomonga, ayollar va bolalar boshqa tomonga ketayotganini eslardi. Albatta, u kim bilan, erkaklar bilan borishiga shubha qilmadi. U Shibel daryosining Somali chekkasida cho'milish uchun yalang'och qilmagan yagona odam edi. Avvaldan butunlay yalang'och holda ko'rgan birinchi odam bo'lganligi sababli, endi u qayerda ekanligi va tirik yoki o'likmi deb o'ylardi. U o'z poklash marosimlarini bajarish bilan band bo'lgan erkaklar va ayollardan yashirin joyga, daraxtlar ostidagi joyga, u yerdan ikkala guruhni ham kuzatib turdi. U bog'ning yagona yashovchisi bo'lganidan xursand edi. Bu bog' yam yashil edi. Uning yaqinda tushida ko'rgan boshqasi haqidagi xotirasi ham yam yashil edi. U piyoda yo'lini ko'rdi va biror narsa unga piyoda yo'li uni o'z boshlanishiga olib borishi mumkinligini aytdi. Agar u unga ergashishga jur'at etsa, ammo o'zining boshlang'ich nuqtasiga duch kelish fikri uni qo'rqitdi. Uni qandaydir qayg'uga soldi. U o'zini juda noqulay his qildi va boshqa erkaklarga qo'shilishga qaror qildi. U xuddi boshqalar kabi yuvinish marosimida qatnashish uchun yalang'och edi. Achchiq ifoda bilan u daryoga kirdi. Uning tanasi to'g'ridan to'g'ri suvga tegdi. U xotirjamlikni tikladi. Suv juda uzoq masofaga buzoqdek chuqur edi va uning tanasi uning teshiklaridan kerakli miqdorda xo'plar edi. Bu oxir oqibatda u tug'ilgan kunni eslatuvchi tinch uyg'unlikni keltirib chiqardi. Erkaklardan biri chalqancha chuqurroqqa sho'ng'idi va suvda ancha vaqt g'oyib bo'ldi. Asqar esa hasadga to'la edi, hali yalang'och holda suvdan chiqib, o'zi o'tirdi. Shuncha quyoshli suvlilik ortidagi qorong'i bog'ga qaytib, piyoda yo'ldan borishi kerakmi? Nega u o'z ruhiyatida bunday nomutanosiblikni his qildi? Nega qo'rqib ketdi? Yo'l uni qayerga olib borishi mumkin deb o'yladi. O'zining boshigami yoki boshqa birovgami? Misra yana uning oldida edi. U o'sha yerda edi. U kichkina edi va u uni yuvar, uning ustidan g'azablanar, u bilan o'ynar, unga mehribon tilda murojaat qilar, uni mening odamim deb chaqirardi. U chegaradek haqiqiy edi. U tug'ilgan kunida uning o'zini qanday his qilgani, qurigan qon niqobini qanday kiygani, qanday paydo bo'lganligi, to'g'rirog'i, o'zini o'zi qilgandek tutishi haqida gapirardi. Va u o'sha yerda bo'lib, unga narsalarning asoslarini o'rgatdi va har bir narsani o'z nomi bilan chaqirdi. Bu osmon, bu yer. Va u yerda u qayta-qayta unga ishora qilib, savolga javob berdi. Yer qayerda? Osmon qayerda? Degan savol tug'ilganda u osmonga to'g'ri ishora qilar edi. Uning ko'rsatgan barmog'i, balki qo'li ham yerdan ozgina yeb olayotganda, u yer emas, onaman deb kulib yuborardi. Shubhasiz, u ko'chmanchilarga iqlim va geografik ahamiyatga ega bo'lgan bilimlarni o'rgatgan, shubhasiz, maqtovga sazovor ish qildi. Yomg'irni yer qabul qilgan, osmondan suv va shuning uchun hayot, yer bachadon bo'lib, uning ochiq dalalarida erkaklar va ayollar o'zlari va hayvonlari uchun ozuqa o'stiradilar. Odamlar kulbalar tikib, ayollar bola tug'ishdi.
sigirlar, echkilar ham yaqin atrofdagi yaylovlarda o'tlashdi. O'g'il erkak bo'ldi, qiz ayol bo'ldi va har biri o'z oilasini boqish uchun turmushga chiqdi yoki nega bo'lmasin va er-xotin o'z farzandlari bilan birga bo'lishdan xursand bo'lishdi. Allohga shukr, va bu vaqt davomida Asqar tabiatdagi qarama-qarshiliklar haqida o'ylardi. U uning onasi emas, vatan ham uniki emas. Unga o'z xalqining bilimi va hikmatini o'rgatgan, ahyon-ahyonda tun bo'lsa ham amhar tilini o'rgatgan. U turmushga chiqmagan, o'z farzandi yoki o'z farzandi bo'lmagan, u er deb atagan, lekin nima bo'lishidan qat'iy nazar, xursand bo'lgan. Ota unvonini beradigan hech kim yo'qligidan, lekin juda ko'p amakilar, ulardan biri bir paytlar Misra bilan turmush qurgan. Avvaldan ham u yerda edi va u unga munajimlik va somon yo'lini qanday topishni o'rgatdi. Sisanka yer qo'ng'iroq qilganda qanday javob berish kerak yoki nima qilish kerak? Afaga Allo yulduz turkumini qanday aniqlash mumkin? Bundan tashqari, bitta ilmiy haqiqat, Islomda tabiat, poytaxt ne, deb ta'kidladi u, ko'p jihatdan Qur'oni Karim bilan solishtirish mumkin bo'lgan kitob sifatida tushuniladi. Sura uchun tur, oyat uchun tur va har bir narsa, kenja tur ona tabiatning alif, ba va ta bilan qardoshlik qiladi. Ma'sha'atta hukana. Avtobus Mogadishoga jo'nab ketishga tayyor, deb baqirdi kimdir. Asqar odamlarning kiyimlarini qidirayotganini, a'zolarini ikki qo'li bilan yopib ushlab turgan erkaklarni ko'rdi. U ham shunday qildi. U cho'ntaklar va hokazolarga kirib qolishi mumkin bo'lgan qumdan xalos bo'lishi uchun kaltasini silkitdi va shoshqaloqlik bilan ularga qoqilib ketdi. U futbolkasini ham, tuflisini ham kiydi. Ammo uning tanasi qumli edi, chunki u yerning bu yengil qoplamasini yuvishga vaqti yo'q edi. Haydovchi barcha ayollar va bolalar hisobga olinmaguncha kutib turdi. U hamma u yerdami, deb so'radi. U ijobiy javob olganida, biz bir soatdan kamroq vaqt ichida Beletvinda bo'lamiz, dedi. Ertalab quyosh devori oldida turgan ikkita cho'zinchoq chiziqli yorug'lik, har biri etakdek mustahkam va ko'ylakning chegarasi sifatida aniq ko'rinadi. Va ikkita ot bor edi. Ulardan biri qora, ikkinchisi oq. Qora ot yo'l oldi, ikkinchisi esa darhol uning orqasidan ergashdi. Xuddi qizil olov bir-birini ko'rinmas joyga quvib kelayotganicha qora keyin oq tutun kabi. Otlar tropik tabiat bilan keng tarqalgan bog'da, yaratilishning birinchi kunida bo'lgani kabi yovvoyi va bokira bog'da edi. Kuchli yomg'ir yog'di va otlar tomchilab, barchani va ularning yonidagi narsalarni namladi. Men ularga uzoqdan qoyil qoldim. Men hech qanday kuch sarflamay erisha oladigan mevalarni tanladim va sharbatini so'rib olmaguncha tishladim. Men pulpani tashlab, orqamda shaklsiz massa izini qoldirdim. Otlar ortidan jilmaygandek begunoh bir qiz paydo bo'ldi. U qo'rqib ketgan ko'rinardi. Mening mavjudligim uni qo'rqitdimi yoki u meni ko'rganmi, bilmayman. Men uning ko'zlarida qo'rquv chizig'ini sezdim. Ammo qiz meni hayratda qoldirdi, ayniqsa uning ko'zlari. Shuning uchun men otlarga qarashdan butunlay voz kechdim va diqqatimni qizga qaratdim. Qizning bu sarosimaga tushishiga nima sabab bo'lganini, bu maftunkorlikning sababini tushuntira olmadim. Men uzoq vaqt boshqa joyni qidira olmadim. Men undan ismi nimaligini so'radim. U ismim yo'qligini, agar xohlasam beraman, dedi. Men undan qayerdan kelganini so'radim. U o'ziniki deb ataydigan davlati yo'qligini, qochqin ekanligini, qayerdan, kimdan va qaysi xavfsiz boshpanaga qochayotganini bilmasligini aytdi. Men undan ota-onasi bor yoki yo'qligini so'radim. U ota-onasi yo'qligini aytdi. Xulosa qilib aytganda, u yosh qiz edi. Ozmi ko'pmi men bilan tengdosh, ismi yo'q, yurti yo'q, ota-onasi yo'q qiz edi. Lekin o'g'il emas, qiz edi. Men unga qo'limni uzatdim. U menga tegma, dedi. Sababini so'radim chunki men qarz olgan terda turibman, dedi u. Men so'radim, u yana nima qarz olgan? Men gapirayotgan til ham meniki emas, dedi u. Men so'radim, u o'ziniki deb da'vo qilishi mumkin bo'lgan biror narsa bormi? Ba'zida, dedi u, menda bor narsa, men xohlagancha ushlab turishi mumkin bo'lgan yagona narsa, bu hozirgacha hech kim kelmagan yagona narsa, bunga ishonasizmi? Soya, va u jilmayib qo'ydi. Soyami? Ishonmagan holda takrorladim. U bosh irg'adi. Keyin u indamay otlardan uzoqlashdi. U daryo bo'yida, yangi axlat bilan to'lib toshgan sigir bo'yida turardi. Bundan men bahorda ekanligimizni angladim. Qayta tug'ilish fasli, yangilanish davri. Gullar gullab yashnagan, o'tlar tropik yomg'ir bilan namlangan va osmon bulutli edi. Yomg'irli qasos bilan yog'ish bilan tahdid qildi. Sohilning narigi tomonida men har xil hayvonlarni va hatto bir ikkita bolani ko'rar edim va ular birga yashar edilar. Men butun umrim davomida shirning otlar bilan qanday qilib yelalarni ishqalashini ko'ra olmadim. Tishlari bilan ularni vahshiylik bilan yirtib tashlash vasvasasiga tushish. 8 yashar bolakayning nutqini tinglab,
bir guruh qariyalar diqqat bilan ehtirom bilan qarashlarini tasavvur ham qila olmadi. Jamiyat erkaklari talab va buyruqlarini kutgan ayollarga qanday hurmat bilan munosabatda bo'lganini oldin ham, keyin ham ko'rganimni eslay olmadim. Ko'rinib turibdiki, xursand bo'ldim. Qiz, siz hech qachon barglarning aylanayotganini ko'rganmisiz? Bir nima javob berishni bilmasdim. Bilasanmi, dedi u, sen menga bir paytlar men tanigan yana bir bolani, kallafodagi bolani eslatibsan. Siz juda o'xshashsiz, siz va u, to'g'rirog'i, siz unga bir necha jihatdan o'xshaysiz. Masalan, u shunday dedi. Ko'rinib turibdiki, siz hech qachon narsalarning ichki qismini o'rganish bilan o'zingizni bezovta qilmaysiz, u ham hech qachon qilmagan. Va siz boshqalar aytgan gaplarning ichki qismini batafsil o'rganish bilan hech qachon bezovtalanmaysiz, va u ham hech qachon qilmagan. Siz deyarli har doim narsalarning yuzasidan qoniqasiz, siz uchun silliq sirt sizning xususiyatlaringiz, tashqi ko'rinishingiz aks ettirilishi mumkin bo'lgan oynadir va shuning uchun siz ko'zgularda yuzadan boshqa hech narsani ko'rmaysiz. Qiz menga bir paytlar yosh qizning boshini egib yurganini ko'rgan keksa odamni eslatdi. Ammo itning dumidek qo'rqib ketgan oyoqlari orasiga tiqilib qolgan tilim meni o'g'irlay olmadi va u menga kimni eslatganini ayta olmadim. O'ziniki deb da'vo qiladigan soyasidan boshqa hech narsasi yo'q qiz, qarz terisida turgan qiz va men, et va qondan, o'zimning yuragim, o'pkam, oyoqlarim, boshim, ko'zlarim va soyalarim, o'z, men zamonning ruhi farzandiman, men, qaysidir ma'noda, o'zimni yaratuvchiman, qizga hech narsa aytolmasdim. Har holda, keling, menga ergashing, dedi u, men chanqaganimni aytdim. U holda menga ergashing, deb takrorladi u, va men qildim. U olisdagi sehrgarning qiyofasini kiyib, u tomoshabinlarni hayratga soladigan tasvirlarni hayratda qoldirishga harakat qildi. Va u erda avvalgi egasining yillaridagidek eski odam bosh suyagi bor edi. U bosh suyagini qumdan bo'shatib silkitdi. Keyin uni ariqda yuvdi, ruhoniy liboslari kabi oq bo'lguncha yuvdi. Biz bosh suyagini chashka sifatida ishlatdik. Suv faslining shirin hididay shirin edi. Uning ta'mi yoqimli xotiralardek tilda saqlanib qoldi. Ismingiz nima? So'radi u. Asqar Sali Xamari, dedim men. U mening ismimni eshitib, hayajonlandi. Demak, siz asli Xamardansiz, siz bilganingizdek, Somalining poytaxti Mogadishoning mahalliy nomi bu. Mening otam 40-chi yillarda u yerda yashagan, Somali tilida so'zlashuvchi barcha hududlar bitta mustamlaka bayrog'i ostida birlashgan edi. Birgina Jebutidan tashqari dedim o'sha davr tarixi haqidagi bilimlarimni ko'rsatishga ikkilanib, Ernestni tilga olib, Bevinning ismini va boshqa bir nechtasini, shu jumladan mening manbam Armadiyoni tashlab qo'yaman. Lekin yo'q, men davom etdim. U Ogadenga qaytib kelganida, u erdan bir ayolga uylangan, ular uni boshqa barcha salislardan ajratib olish uchun uning ismiga xamar bitini qo'shishgan. U bir qultum suv oldi. Baribir, sen bilan hammasi yaxshi bo'ladi, deb bashorat qildi u. Men suvdan bir qultum ichdim. Men so'radim. Siz qayerdan bilasiz? Siz o'zingizga qaytasiz, dedi u. Men, va shundaymi? Men uning savolidan norozi ekanligini ko'rdim. Qanday qilib kechirim so'rashni bilmasdim, garchi nega kechirim so'rash kerakligini tushunmadim. Axir men uni xafa qiladigan hech narsa qilmaganman. Men o'z fikrimni aytdim va qo'shib qo'ydim. Men, ha, lekin boshqa bora olmadim. Yana yuzma-yuz, gapini bo'ldi u. Hech qanday chuqurlik yo'q, faqat sirt. Men uyqumning qaridan yana paydo bo'ldim va Hind okeanining durdonasi xamarda ekanligimizni e'lon qilgan quvonchdan uyg'ondim. Men uyquni ko'zlarimdan siladim va vodiyda dengiz ko'piklari osmonning moviy rangini quchoqlaganini ko'rdim. Ajoyib ranglar, deb o'yladim. Osmonning ko'k rangini va bulutlarning oqini ko'rib, ko'k rangni quchoqlab oldim. Okean va uning ko'pikining oqi. Men juda xursand bo'ldim. To'g'ri qo'llarda ekanligimga ishonch hosil qilmaguncha, Hilol amakining oldiga borgunimizcha, menga ishonib topshirilgan odam meni tashlab ketmasligiga ishontirdi. Men unga cheksiz minnatdorchilik bildirdim. Ikkinchi qism hammasi illyuziya, yozilgan so'zlar, ular bo'lgan aql mo'ljallangan, ular ifodalamoqchi bo'lgan haqiqat, bo'ladigan qo'llar qog'ozni ushlab turing, chiziqlarga qaraydigan ko'zlar. Har bir tasvir shubhalar dengizida noaniq suzadi. Va shubhaning o'zi ham yo'qoladi o'rganilmagan noaniqlik olami. Jozef Konrad 7-chi bob jismoniy jihatdan, siz Hilol Misraning aynan nusxasi deb o'ylagansiz, faqat u erkak edi. O'sha paytda bu siz uchun unchalik farq qilmasdi, va undan kattaroq, u yaxshiroq kiyingan va siz tasavvur qilganingizdek, ancha bilimdonroq edi. U xuddi u kabi katta edi. U ham xuddi u kabi semiz edi.
Garchi u og'zini ochganida uning ovozining aks sadosi u gapirmay qolganidan keyin ham quloqingizda jaranglagan bo'lsa-da, eshikni ochgan xizmatkor sizni ichkariga ko'rsatdi. Aynan u sizni u bilan uchrashish uchun kichik koridorga olib borgan edi. Siz nima uchun u ikkilanganini bilmadingiz? Ehtimol u uni bezovta qilishni xohlamaganmi? Yoki u sizni kirishingizga ruxsat bergani uchun unga baqirgan deb gumon qilganmi? U sekin uning kabineti eshigini taqillatdi va siz ikkalangiz ham kutdingiz. Bir daqiqa yoki undan ko'proq vaqt o'tgach, u yarim ochiq eshik oldida turdi. Xuddi misra sizning xotirangizda bo'lgani kabi, sizning tasavvuringizdagi manzarada ham o'ziga xos o'rin tutdi. Bir lahzaga nafas olmadingiz. Bir lahzaga qayerda va nima uchun ekanligingizni bilmay qoldingiz. Bir lahza tiling og'zingda inert yotib qoldi va sen unga yarim qorong'ilikda indamay tikilib qolding. Yarim qorong'imi? Ha, chunki uning xonasidagi pardalar tortilgan. Ha, chunki u kunduzgi yorug'likni o'chirgan va stol chirog'i ta'minlagan kichik yorug'lik qorong'ilikda yumshoq bo'shliq qilib, atrofdagi shaffoflikni chetga surgan edi. Keyin gugurt cho'pini urib, sigaret tutdi. So'ng qo'lidagi ichimlikdan bir ho'pladi va siz uning oynasiga tegib muz tebranishini eshitishingiz mumkin edi. Siz uyning boshqa joyida singan jo'mrakning tomchilatib ketishini eshitishingiz mumkin edi. Suv va olov ko'rinishidagi o'zgaruvchan elementar mavjudligi sizni mojadisoda o'zingizni uyda his qilishingizga qaror qilgan bo'lishi mumkinmi? Hilol sizdan xizmatkorga qarab, "Ha", dedi. U siz tushunmaydigan narsani g'o'ldiradi. Sizni xonaga kirishga ruxsat bergandek u chetga turdi. Uning boshi harakatlanayotganda bloklangan, xuddi bo'g'ayotgan qo'ldek, stol chirog'i yorug'ligining yarmidan ko'pi yorug'lik. "Kel", dedi u senga, sen esa unga ergashding. U eshikni itarib ochdi. U, bu sizning xonangiz. Bu to'shak va uning ustida choyshablar, yostiqlar va sizga kerak bo'lgan hamma narsa bor. Xonada hojatxona ham bor. Xizmatkor karavotni joylashtiradi, sizga ovqat tayyorlaydi. Yuvishing mumkin, uxlashing mumkin, xohlaganingni qilishing mumkin, dedi-da, yurib ketdi va yo'lak bo'ylab g'oyib bo'ldi. Yana kabinetga kirib, yarim soniyadan so'ng boshi chiqib, "Xush kelibsiz, Asqar, keyinroq ko'ramiz. Bularning barchasidan nima qilishni bilmas edingiz. Xizmatkor shunday qildi va nima bo'lganidan tashvishlanmang", deb qo'shib qo'ydi. U haqiqatan ham juda iliq odam. Bugun u juda band, chunki u kechqurun universitetda ma'ruza qilmoqda va tushunarli darajada tarang. Ikkingiz turgan xona sizning e'tiboringizga da'vo qildi. U keng edi. Pollari italyancha va shuning uchun jozibali, devorlari otlar va qushlarning haqiqiy suratlari va Afrika shohi va Somalining xaritalari bilan bezatilgan. Xona quyosh nuridan yorug', derazalar yopilmagani uchun mebellar chang bosgan edi. To'shak siz misra bilan bo'lishganingizdan kattaroq edi. Siz o'zingizdan katta bo'linish ostonasini kesib o'tganmisiz va qachon deb so'raganingiz ajablanarli emas. Chunki siz misra bilan hilol o'rtasida nafaqat qo'rqinchli jismoniy o'xshashlikni topdingiz, balki siz o'z taqdiringizni boshqa bir xizmatkorning qo'lida tasavvur qildingiz. Bu safar o'zi ham ismini bilmagan, o'zi yosh va ozib ketgan. Ularning farzandlari bormi va qancha? Agar shunday bo'lsa, ular qayerda edi? Hilaps oilasi va hayoti bilan bog'liq shu va boshqa masalalar bo'yicha xizmatchiga savol berib, buni noto'g'ri deb hisoblagansiz. Tiz cho'kib, polni tozalab, stol va stulning changini artib, to'shakni yig'ib, yostiq jildlarining changini yana ishlatguncha urib yurgan xizmatkor ayol, xona bo'ylab maqsadsiz qadam tashlashingiz sizni hojatxonaga olib bordi. Uning jo'mragidan suv oqayotgan edi. Siz lavaboga bordingiz. Siz ochilgan kaftingizni jo'mrak ostiga qo'ydingiz, suvni to'pladingiz, birozdan keyin chashka qo'lingizga. Suvning ta'mi sho'r edi. Xizmatkor, avval ovqatlanmoqchimisiz yoki dush qabul qilmoqchimisiz, deb so'radi. Siz unga dush qabul qilsangiz, almashtiradigan toza kiyimingiz yo'qligini tan olishni ham, dush va lavabo, suv va elektr toki bor hammomda birinchi marta bo'layotganingizni bilishini ham xohlamadingiz. Yoshingiz nechida? Dedi u. Siz yolg'on gapirdingiz. Siz, men 9-taman, dedingiz. Va sizning ota-onangiz, onangiz va otangiz qayerda? So'radi u. Siz unga javob bermadingiz. U sizning jimligingizni ular urushda halok bo'lganligini angladi va sizni boshqa turtkimadi. U 2 marta mavzuni o'zgartirdi. U asabiy asabga tegib qolishi mumkinligidan qo'rqqanidan asabiylashdi va u hamma narsani qilishni taklif qildi. Dush olishga yordam bering, sizga ovqat tayyorlang yoki hatto kiygan shorti va ko'ylakni yuving, shunda ular qurib qoladi. Siz tushdan keyin sesta qildingiz. Shubhasiz, bu siz tasavvur qilmagan dunyo edi. Kattalar dunyosi, sestalar, dush,
lavabo va oqar suvli hammomlar dunyosi, hilol ichida boshqa dunyo yaratgan, u yuzaga chiqishdan bosh tortgan dunyo, siz yo'nalish tuyg'usini yo'qotgan dunyo, chunki siz janubingizdan shimolingizni bilmas edingiz va dengizga nisbatan qayerda ekanligingizni yoki qayerdan kelganingizni ayta olmadingiz. U juda faol edi. Xizmatkor, men nima qilishimni istaysiz? So'radi u. Siz hayratda qoldingiz va u, men haftada 3 marta kelaman. Bu butun kechayu kunduz menda emas. Senga ovqat qilishimni yoki to'shak yig'ishimni yoki kiyimlaringni yuvishimni xohlaysanmi? Qo'ysangchi, qani endi, menga ayting. Peshindan keyingi maktabga borishimga yana 1 soat vaqtim bor. Men talabaman. Siz u yerda turdingiz, gapirmayapsiz. Aftidan siz uning aytgan gaplarining yarmiga amal qilmadingiz. U talaba bo'lganmi va uning yoshida? Siz kallafonni tark etar ekansiz, tog'alaringizdan birini esladingiz, mogadi sog'i amakingiz oldiga yuborishingizdan asosiy maqsad talaba bo'lishingizni aytdingiz. Siz undan odamlar maktabda o'qishni to'xtatadigan yoshni so'rashga tayyorgarlik ko'rdingiz, lekin u sizga savol berishga vaqt bermadi. Keyin birdan u sizni bilagingizdan tortdi va ko'ylagi va shortlaringizning tugmalarini yechib, dush qabul qilishga, yotoqxonaga yotqizishga, uzoq safaringizdan chang bosgan kiyimlaringizni yuvib, quyoshga qo'yishga yordam berishini aytdi. Quritish va boshqalar. Siz xijolat bo'ldingiz, o'zingizni xafa his qildingiz va siz nimadir duduqlay boshladingiz, lekin u duduqlaganingizga e'tibor bermadi. Sizni tinglashdan zerikmadi. Shu paytgacha tugmalari ochilmagan kaltalaringiz oyog'ingizga tushib qolgan edi. O'shanda siz qo'llaringizni futbolkadan chiqargan edingiz, lekin bo'yningizning torligidan boshingiz bo'g'ilib qolib ketishingizga sal qoldi. Siz o'zingizni juda haqoratlangandek his qildingiz va yarim bo'g'iq unday qilmang deb qichqirdingiz. Buni takrorladingiz va imkon qadar baland ovozda takrorladingiz, to hilol xonaga kirib, bu yerda nima bo'lyapti? Xizmatkor nimadir duduqladi. Kattalar ko'rgandek, kosasi tutilgan qo'llaring bilan yalang'och joyingni berkitib qo'yding. Keyin uchtangiz boshingizni ko'tarib, eshik oldida turgan ayolni ko'rdingiz. Salado, biz vaqt o'tishi bilan oldinga va orqaga ketayotganimiz uchun, keling, buni davom ettiraylik. Ammo keling, qanday bo'lmasin, bir muncha vaqt siz bilan birga vaqt o'tkazaylik. Siz ularning hayotiga birinchi marta kirib kelganingizda, urush zonasidan, o'ziga xos va uyatchan, kelganingizda qanday bo'lganingizni bilib olaylik. Ko'zlaringiz ularga bir narsani, sukunatingiz boshqa narsani aytdi. Va Hilol va Salado o'zingning shu jihatlari orasiga joylashib kutishga qaror qilishdi. Hilol aytganidek, va agar siz to'g'ri o'rganilsa va aniqlansa, ularga o'zidek aqlli o'g'il tug'ishi mumkin bo'lgan boshqa siz borligini yaxshi bilgan holda kutishga qaror qilishdi. Yorqin edi. Bir harakat qilayotgan, bir sukunatning xavfsiz chuqurlarida yashiringan. Bu paydo bo'lganda, ular uni sevishardi. Uni go'yo o'z tanalari va qonlaridan bo'lgandek sevadilar. Hilol amaki sening yuzingdan tortib, masxara qildi. Asqar, uchinchisi qani, boshqasi qayerda? Siz o'zingizga qaradingiz, bu erga qaradingiz, u erga, keyin ikkalasiga qaradingiz, lekin jim qoldingiz. Kunduzgi orzularingda siz o'zingizdan so'rayapsiz. Uchinchisi, bu kim? 1. Hilol. 2. Salado. 3. Uchinchisi nimani anglatadi? Siz kompaniyadan voz kechdingiz, birinchi kunlarda sokin burchakda so'kinishni afzal ko'rdingiz. Siz qorra hamaki, uning xotinlari, bolalari haqida ko'p gapirmas edingiz, yoki u ularni qanchalik tez-tez kaltaklagan. Siz o'zi so'zsiz boshliq bo'lgan birikma haqida gapirmadingiz. Ko'pchiligi uning qarindoshlari bo'lgan va kallafoga xarid qilish uchun kelgan ko'chmanchilarni ham, sizga unchalik yoqmagan ko'chmanchilarni ham, mana Misraning noto'g'ri qarashlari, chunki ular o'zlarini estalik sovg'a sifatida olib kelishga va tashlab ketishga moyil edilar, bitlar koloniyasi va boshingiz qichiydi. Tanangiz ham, agar siz ularga yaqinlashsangiz. Bu rostmi, Asqar? Kelganingizdan keyingi dastlabki kunlarda Misra haqida ko'p gapirmadingiz. Siz uning skelet rasmini chizdingiz. Darhaqiqat, siz uning shu qadar nozik va noaniq chizmasini taklif qildingizki, Hilol amaki u bilan munosabatlaringizga unchalik qiziqmasdi. Qolaversa, onangizning jurnalini oshkor etilmagan sir sifatida saqlardingiz, menda qolgan yagona, o'zimniki yagona sir, dedingiz o'zingizga. Bilasizmi, ular sizning indamay qaytarib olishingizni nima bilan bog'lashdi? To'g'rirog'i, tunda uxlab yotganingizda yoki ehtimol tush ko'rayotganingizda, o'zingiz xonada yolg'iz-yolg'iz o'zingiz ularni bir-biriga qanday tushuntirishgan? Bunday dahshatlar, dedi Hilol, ochlik va ochlikning qo'rqinchli ko'zlarida shunday qon to'kish va shunday dahshat, yosh Asqarning bir qismi o'zi bilgan dunyodan dahshatli azob chekmoqda. Salado bahslashdi. Ammo uning ko'zlari bir narsani,
sukunati boshqa narsani, boshi hilolning yonida, yostiqsiz, taxtday baland yostiqda. Iltimos, bizni psixanaliz qilmang, deya qo'shimcha qildi u, jim va o'ziga tortilgan. Ha, lekin sizning fikringiz band, tilingiz faol edi. Va siz o'zingiz va dunyo o'rtasida masofa qo'yasiz. Bu davr mobaynida sizning fikringiz band va tilingiz faol edi. Chunki siz hamma narsani baland ovozda o'qidingiz, yo'lingizga kelgan har bir yozuvni, duch kelgan har bir bosma so'zni yutib yubordingiz. Siz hamma narsani baland ovozda o'qiysiz, shunda siz eshitasiz va o'qiganlaringizni unutasiz. Siz yangi do'st orttirgan arabga o'xshab hayajonlangansiz. Siz yangi topilgan do'stingizning gipnozi ostida edingiz, siz o'qiyotgan material. Salado esa Halila va Dimnadan ertaklarni tanladi va siz uni birga o'qiysiz, ovozingiz ikkilanib, uning nayrangchisidek ishonch bilan. Kechasi to'shagingizda yolg'iz, xonangizda yolg'iz, birinchi kechalar ko'ngli to'q edi. Siz ularning xonasini baham ko'rishingizni xohladingiz. Unchalik uzoq bo'lmagan uyda hovli qayotgan itlardan qo'rqib ketdingiz, ular panjarangizdan sakrab o'tib, xonangizga kirishi mumkinmi, deb o'ylar edingiz. Salado bu haqda o'ylash uchun yetarlicha sezgir edi. Bir kuni kechasi u xonangizga kichik radio olib kirdi va siz uning ovozini eshitib uxladingiz. Radio qolishi kerak edi. U misraning o'rnini egalladimi, ovozi sizning uyqu ritmini tartibga solgan misra. Balki, baribir u siz bilan gaplashayotgandek xirillagancha uxladingiz va ertalab uyg'onganingizda mehmonxonada katta radio yoqilgan va yangiliklar byulleteni berib turardi. Kechasi sizga navbatma-navbat o'qib berishdi. Hilol amakining sevimlisi Al-Makarrining ot va hachirning maktubi edi. Saladoniki Halila va Dimna edi. Siz ularni Misra bilan solishtirolmaysiz. Siz uchalasini ham yaxshi ko'rishingizga qaror qilolmaysiz. Lekin siz ularga Misrani qanday sog'inganingizni aytmaysiz. Qisqasi, atrofingizga sukunat pardasini tortdingiz. Savol shundaki, agar bu shunchaki siz boshdan kechirayotgan bosqich bo'lsa, agar hammasi shu bo'lsa-chi, dedi Salado, u gapiradi, bashorat qildi Hilol. U xuddi mening singlim, onasi kabi. Keyin bir kuni Hilol amakiga onangizning jurnalini berdingiz. Siz hech qachon aytmadingiz, nega buni o'zingizga oshkor etilmagan sir sifatida saqladingiz, nega buni hech kimga aytmadingiz. Va parda ochildi. Quyosh nuri tushdi va Salado va Hilol sizda qanchalik kuch borligini, sun'iy parda ortida qanchalik faol ekanligingizni ko'rdi. Va sizning jimjitligingiz bulutlari ortidan kelayotgan shovqin shunchalik kar ediki, ular xursand bo'lishdi, lekin ayni paytda biroz qo'rqishdi. Siz, Salado aytganidek, do'stlikning insoniy ko'rinishidagi uverturalar edingiz. U ajoyib. Hilol amaki tashvish bilan varaqlab, onangizning jurnalini o'qidi. Siz onangizning jurnalining mazmuni nima ekanligini aytishni kutdingiz. Buning o'rniga, savol, Qorra amaki qanday edi, deb so'radi u, jurnalda uning ismi bir necha bor yozilganini esladingiz. U uning uchun muhimmi? U yovuz, jirkanch va yovuz edimi? Kimdir sizga aytishini xohlardingiz, lekin hech kim qilmadi. U qanday edi? Qorra amaki onamning ishonchini suiiste'mol qildimi, deb so'ragansiz. Hilol amaki, bu gaplaringni nima majbur qildi, dedi. Bir tomondan u bilan Misra, ikkinchi tomondan Avadan va Misra o'rtasidagi voqealarni esladingiz. Ammo Hilolning Qorrahning qanday bo'lganiga qiziqishi chinakam ekanini ham his qildingiz. U onamni zo'rlaganmi, deb so'ragansiz. Otamning o'limi haqida xabar kelganda u unga uylanmoqchimidi. Borib, bir oz dam oling, deb taklif qildi Salado. Yo'q, dedingiz va tajovuzkor bo'ldingiz. Pauza bo'ldi. Keyin, unday bo'lsa, bizga ayting, u qanday edi, dedi Hilol va siz o'zingizni tashlab ketdingiz. Siz bir lahza nafas oldingiz, go'yo birdan tiqilib qolgandek, vaqti-vaqti bilan to'xtadingiz. Kechikkan yomg'irdek og'ir edingiz va siz gapirayotganda silkinib ketdingiz. Lekin siz gapirdingiz, gapirdingiz va gapirdingiz. Qorra hamaki qanday edi? U dahshatli, shafqatsiz, shafqatsiz edi va u xotinlari va bolalarini quyosh botishidan kun botishiga qadar kaltaklagan. Siz esladingiz, ajoyib bo'ldi. O'yladingiz, buni esladingiz va siz yaxshi o'ynagan aktyor kabi o'zingizni tabrikladingiz, uni juda qisqa vaqt ichida sevganingizni, uning poyabzallarini yaxshi ko'rganingizda. Siz unga haqingiz bo'lgan narsani berdingiz. U oyoq kiyimlarini qanday tanlashni bilardi. Buni inkor etib bo'lmasdi. Ular sizning ko'rish tuyg'ularingizni quvontirdilar, chunki siz emaklab yurgan go'dak sifatida barcha bolalar boshidan kechiradigan qisqa poyafzal sevish bosqichida ularning yoniga kelganingizda. Siz ularni shunchalik yaxshi ko'rdingizki, ularni og'zingizga solmoqchi bo'ldingiz. Biroq,
siz poyafzalni yaxshi ko'radigan fazadan oshib ketganingizda, siz undan ko'proq nafratlana boshladingiz. Siz unga ishonmadingiz, shunday bo'ldi. Siz unga ishonmadingiz. Bir lahzadan boshlab, siz hatto 2 kunlik ham emassiz, yuvilgan va toza bo'lganingizda, unga ko'rsatganingizda yig'lab yubordingiz. Ha, siz Hilol amaki va Saladoga aytdingiz, eng jahl bilan yig'ladingiz. Siz uning hidiga allergiyangiz bor, deb bir muddat o'yladingiz. Ammo endi siz nima uchun unga nisbatan ko'p nafratlanishdan boshqa hech narsa yo'qligini bildingiz. Ko'rinishidan bu atavistik edi. Siz onangizning sutida olgan narsangiz. U undan nafratlanardi. Siz qayerdan bilasiz? Siz uning jurnalini o'qimagansiz, shunday emasmi? Hilol sizdan so'radi. Fikrlaringizni elakdan o'tkazib, saralaganingizda Hilol amaki va Salado sizni kuzatib turishdi. Siz umidsiz bo'lib ko'rindingiz, xuddi endigina tong otayotgan odamga o'xshab, uning o'tmishsiz kelajakni amalga oshirish mumkin emas. Keyin his-tuyg'ularingiz daryosi yana oqdi. Siz esa, Hilol amaki buni hech qachon unutmaydi. Buni emas, balki u sizni boshqa odamga aylanib qolganingizni, o'zingiz bilmagan holda onangning aniq so'zlari bo'lgan degan fikrda, dedingiz. Bu odam boshqalarni qiynab qo'ydi. Bolalari, qaramog'idagilari, xotinlari, ha, o'zi azob so'zining ma'nosini bilmasa, ularning har birini qiynab qo'ygan. Bu fojia. U hayajonli bo'lib, his-tuyg'ularini uning uchun gapirishga imkon berdi. Hilol, endi men uchinchisini ko'ryapman, dedi siz aytganingizdek, Misraga ishora qilib. Mana, yer. Undagi bola paydo bo'ldi va siz uning abadiy sevishingiz kerak bo'lgan jihatini ko'rdingiz, uning mehribonligi. U senga 1, 2, 3 marta tegib, g'alaba sari haydab ketayotgan velosipedchining o'z butining egar o'rindig'iga shapaloq urgan muxlisdek xursandchilik bilan. Davom et. Ko, sen qilding. Siz boshidan boshladingiz, 2 marta va 3 marta. Misra endi sizning ertak qahramoni edi va siz faqat kichik yordamchi rolni o'ynadingiz. Bu xuddi shunday edi. Misraning hikoyasini aytib berish kerak edi. Hikoya boshqa birov haqida bo'lishi kerak, garchi u uni aytib beradigan kishi haqida bo'lsa ham. Siz o'z tashvishlaringiz haqida gapirdingiz, Misrga ishonmagan boshqa odamlarga nisbatan cheklovingiz haqida gapirdingiz. Siz gapirdingiz, yuzingiz qalinlashdi va oysiz tunlar zulmatida qoplandingiz va siz uning quchog'ida edingiz. Siz uning 3 oyog'i yoki 3 ko'kragi bo'ldingiz va uxlayotganingizda ikkalangiz bir-biringizga dumaladingiz va har biringiz shikoyat qildingiz, boshqasidan choyshabni tepgan yoki olib qo'ygan ikkinchisi. Siz ko'zlaringizdagi nigoh edingiz. Siz buni uning aybiga qaratdingiz. Siz janjallarning to'xtatuvchisi, janjallarning, g'iybatlarning boshlovchisi edingiz va Misra bilan suhbatlar siz haqingizda osongina boshlandi. Siz unga eng ko'p qaram edingiz. U uni sehrlabdi, deyishdi odamlar. U seni har xil o'tlarni boqdi, joningni egallab oldi, deyishdi. Uning ko'zlariga qarang, deyishdi ular. U uxlab yotganida ham ular juda ochiq. Kallafodan chiqqaningizda bo'sh a'zolaringizni to'ldirgan so'nggi nonushtani ham tilga olmadingiz. Siz avvadanga keldingiz. U sizning ustozingiz edi. Siz tushuntirdingiz va Misraning e'tibori uchun sizning raqibingiz edi. U sizni qamishlaganda nafratini bilagiga kiritdi. U sizni faqat mavsumda bo'lganida mag'lub etdi. Keyin siz Karin ismli mehribon ayolning mas'uliga aylandingiz. Ayolning orzusi, bilasizmi, deb so'radingiz retorik tarzda, agar ayollar hayz ko'rishni o'tkazib yuborsa, ular har doim ham homilador bo'lmaydilar. Karin ularga ega bo'lish yoshidan o'tib ketgan edi. Misra bir marta uni sog'inib qolganida, ular unga o'tlar va narsalarni solib qo'yishdi, abort qilish uchun. Lekin siz Misraning bashorat qilish qobiliyati yoki u ishlatgan materiallar, suv, qon yoki xom go'sht haqida hech narsa aytmaslikka ehtiyot bo'ldingiz. Bu Hilol va Saladoga noto'g'ri taassurot qoldirishi mumkinligidan xavotirda edingiz. Siz uni sevishlarini xohlagansiz. Tugatganingizda uzoq, uzoq va uzoq sukunat hukm surdi. Keyin Salado shunday dedi: "Siz uchun hayot qandaydir urush edi." Hilol esa sizni quchoqlab: "Biz hozir bir-birimizning hayotimizdamiz. Boshqa urushlar bo'lmaydi. Biz bir oilamiz, uchchalamiz." O'sha oqshom ular bu haqda gaplashishdi va siz o'z hikoyangizni halollik va ochiq ko'ngillik bilan sizga aytib berishga qaror qilishdi. "Bu adolatli," dedi Salado. Biroq ularning hikoyasi 1 oy o'tgach sodir bo'ldi. Ayni paytda ular sizga o'qishingizda, xususan xaritalarni o'qishingizda yordam beradigan Kusma'an ismli repetitor oldilar. Buni sizga Hilol aytdi. Mashinada ikkovingiz yolg'iz, u yo'lovchi o'rindig'ida, siz esa orqada. U buni tabiiy ravishda aytdi, chunki inson umrida bir marta uchraydigan kasalliklardan bir haqida ko'p yillar oldin duch kelgan. U, biz senga tushuntirishimiz kerak, Asqar, dedi.
Juma kuni edi siz o'tirgan mashina Lido klubi ro'parasida to'xtab turardi. Salado klubga 3 ta muz qaymoq sotib olish uchun kirgan edi. Kech tushdi va siz tushdan keyin ko'p qismini suzish yoki dengiz bo'yida o'tirgan edingiz. Siz biroz charchadingiz, boshingiz dengiz suviga, sochlaringiz yuvilmagan qumga to'lgan edi. Biz sizga tushuntirishga majburmiz, deb takrorladi u va ikkovingiz indamay akrobatikalarini ko'rgazmali tarzda tomosha qilgan sizlar, ularning chaqqonligiga havas qildingiz. U davom etdi. Masalan va mashinaning orqa o'rindig'ida siz bilan gaplashish uchun chap yelkasiga tirjayib qarab qo'ydi. Siz uning masalan ida bu haqda to'liq narsa bor deb o'ylaysiz. Undan keyin hech narsa deyishini kutmaganga o'xshaysiz. Keyin, ma'lum bir yoshdan o'tgan bolalarni asrab olgan ota-onalar singari, Hilolning dastlabki so'zlarida bola o'zini go'yo o'z qoni va go'shti kabi sevishini tushunishi uchun zarur bo'lgan kafolatlar mavjud edi. Unga bularning barchasini aytishga hojat yo'q edi. Siz buni bilgansiz va bu sizga juda aniq edi. Keyin u, masalan, men haydashni yoqtirmayman. Salado uni yaxshi ko'radi. Men istamay haydayapman, umid qilamanki, buni payqadingiz. Ha, menda bor. U mashinaning yon tomonidagi oynani yopib, narsalarni sotayotgan savdogarlarning yoki tilanchilarning sadaqa so'rashi yoki jismoniy ofatlarini ko'rsatishning shovqinini o'chirdi. Kesilgan qo'l, sutsiz ko'krakdagi kasal chaqaloq. U yana gapira boshladi. Biroq o'zining masalan do'sti bilan uchrashib, bir muddat ichishni va suhbatlashishni so'ragan odamga o'xshardi. Hilol amaki o'rindig'ida tevarak atrofga qarab o'tirdi. O'zini beixtiyor diqqat bilan qaradi. Shov-shuvli, qo'pol futbol o'ynayotgan bir guruh bolalarga qaradi. Keyin, masalan, men ovqat pishirishni yaxshi ko'raman. Salado yo'q, faqat bu emas. Ammo u dahshatli oshpaz va u kostryulkalar va undagi ovqatlarni yoqib yuboradi. U qaynagan suv havoga bug'lanadi, chunki u pechda nimadir borligini eslay olmaydi. Uning qiladigan ishi ba'zida guruchini suv bilan haddan tashqari oshirib yuborishdir. Shunda sizda guruch bo'tqasi yoki shunga o'xshash narsa bo'ladi. Falokatdan keyin falokat. Lekin men ovqat pishirishni yaxshi ko'raman. Uning suhbati sizni qayerga olib borayotganini bilmasligingiz uchun sabrsiz bo'ldingiz va mashinaning yon tomonidagi oynani burab qo'ydingiz. Aftidan bu joy odamlarning suhbatiga to'lib ketgan edi. Siz ustingizga tilanchilar va savdogarlar tushishi bilan darhol uni o'chirib tashladingiz. Shunday qilib, siz Hilolning tartibsiz nafas olishi va masalandan tashqari butun dunyoni yopasiz. Uning yo'nalishiga qaraganingizda, siz uning qiyshiq tirsagini ochiq maydonda yo'qotib qo'yganingizni his qildingiz. Keyin, bizning farzandlarimiz yo'q, Salado va men, dedi u. To'g'rirog'i, siz bizga qo'shilishingizdan oldin bizda yo'q edi. Bu to'g'ri, o'zimizniki bo'lmagani bizni bezovta qilmadi. Biz bir-birimizni qanday bo'lsak, shunday sevamiz. Muammo shundaki, boshqalar gapiradi. Ular farzand ko'ra olmaydigan ayol haqida dahshatli gaplarni aytishadi. Murakkabliklar bor edi. Va Salado Yevropada jiddiy operatsiya qilish kerak edi. Bu juda og'riqli edi va u juda azob chekdi. Masalan, siz o'yladingizki, ular lahzani shunday tartibga solishgan bo'lsa kerak. Salado menga aytmoqchi bo'lgan hamma narsani aytib bo'lmaguncha qaytib kelmaydi. U davom etdi. Bu safar masalan holda. Salado uchun eng majburiy, og'riqli operatsiya. Siz tuxumdonlar nima ekanligini bilmasligingiz mumkin. Shifokorlar buni olib tashlashdi. Biz tomonda bo'lgan munosabatlarimiz u menga farzand ko'ra olmasligini bilgach, kelib, boshqa xotin olishni taklif qilishdi. Yo'q, dedim. Lekin ular turib olishdi. Hali ham yo'q, dedim. Keyin men vazektomiya deb ataladigan operatsiya qilishga qaror qildim. Bu erkaklarni steril qiladi, lekin juda og'riqli emas. Qanday bo'lmasin, men bu mamlakatda juda ko'p aholi bor deb o'yladim. Nega bolalar bor? Bu uning ovozidagi tashvish hissini kamaytiradigandek to'xtab qoldi. Va, baribir, u farzand ko'ra olmaydi. Men ham. Uni operatsiya qilish kerak edi. Mening ishim tugadi, chunki men tanladim. Ammo hozir bizda siz bor va bizning tanamiz va qonimizdan bo'lgan chaqaloqlarga muhtoj emasmiz. Hammasi juda oddiy, shunday emasmi? U to'xtab qoldi. Tanasining ustki qismi biroz balandroq ko'tarildi. Xuddi o'rindiqdan og'irligini yarim ko'tarayotgandek. Siz bu savolni uning qanday gapirganini, xususan, yakuniy yo'qni olib tashlashni taklif qilgan deb o'yladingiz. Keyingi so'zlaganda, u butun og'irligi o'rindiqqa mahkam o'rnashgandek ovoz chiqardi. U shunday dedi. To'g'ri bo'lish unchalik oddiy emas. O'ziga farzand ko'rmaydigan, ovqatini pishirmaydigan, uyiga o'ylamaydigan, kirini yuvmaydigan ayolni sevadigan erkakni jamiyat ma'qullamaydi. Erkak yo'lovchi bo'lganida mashina ruliga o'tirgan ayol, jamiyatimiz uchun bu kechirib bo'lmaydi.
Bu jinsiy aloqa, ertami kechmi, jinsiy aloqa tushunchasiga hamrohlik qiluvchi iyerarxiyalar mavjud. Endi, masalan, shuning uchun uyimizga ko'p odamlar kelib ketayotganini ko'rmaysiz. Mening munosabatlarim o'jar pozitsiyam tufayli meni boykot qilishdi. Shunday ekan, qachonki kimdir bizga tashrif buyurganini ko'rsangiz, bu odam bizning yaxshi do'stimiz yoki saladoning qarindoshi ekanligiga ishonch hosil qilishingiz mumkin. U jim bo'lgan lahzada miyangizda g'oyalar kavaldadi yugurdi. Siz ularni chindan ham juda yaxshi ko'rishingizni aytmoqchi edingiz, ammo salado vaziyatni saqlab qoldi. U paydo bo'ldi va mashina yoningizda turdi va sizga vanil konusingizni uzatdi. Siz sehrlangan sukunatda haydadingiz. Sizga salado juda yoqdi. Uni to'g'ridan to'g'ri ko'rdingiz. Siz uning atrofidagi makonda o'zingizni qulay his qildingiz va siz uning orqasidan badaningiz unga yaqin bo'lgan joylarga bordingiz. U oq baliq, salado esa qoramol, deb izoh berdi qo'shnisi. Siz unga ishonchingiz komil edi. Ko'pincha siz uning kichik barmog'ini ushlab turdingiz. U sizga ertak aytib berganida, siz uning oyoqlariga o'tirdingiz. Uning ko'ylagining etagiga tegib, ba'zida hilol amakini maftun etib, uning ipakdek silliqligini yuzlaringda his etarding. U siz o'rganishga tayyor bo'lgan yagona o'qituvchiga aylandi. Uniki siz boshqalarnikidan afzal ko'rgan kompaniya edi. Va u sizga rekord darajada 2 kun ichida ismingizni somalida qanday yozishni, siz chiqargan ko'plab tovushlarni qanday aniqlashni va ularni qanday yozishni o'rgatdi. Biroq, bu vaqt davomida hilol sizning hayotingizning chekkasida qoldi. U ovqat pishirdi, idishlarni yuvdi va quritdi va ularni tegishli joylariga qo'ydi. U o'zining ko'ylagi va shimini bosdi va mustaqil bo'lishga ko'nikishingizga yordam berdi. Avvaliga erkak va ayol rollarining o'zgarishi sizni biroz xafa qildi, lekin oxir-oqibat siz ularni qabul qildingiz va bundan ham xursand bo'ldingiz, chunki o'zingizni noyob tuzilmaning a'zosidek his qildingiz. Siz ularni bir-biriga qarama-qarshi qo'yadigan ikkita odamni bilmadingiz, taqdir sizni haydab yuborgandek ajoyib xonadonni bilmadingiz, qanchalik baxtli bo'lganingizni bilmadingiz. Siz shunchaki his qildingizki, ular ko'pchilik erkaklar va ayollardan ustundir. U chiroyli edi va u yaxshi kiyingan. U uzun bo'yli va nozik edi va hech qanday bo'yanmasdi. Sizda u boshqa turdagi bo'ronlarni ko'tardi, misra sizdan tortib olganidan farqli. Salado sizni o'zingiz bo'lish uchun ko'proq ishlashga majbur qildi. U sizga xaritani beradi. Shunda siz qayerda tug'ilganingizni aniqlaysiz va o'zingizni shu kontekstda ko'rishingizni ta'kidlardi. Dunyosi notinch bo'lgan ogadenlik yosh bola. Shunday qilib, siz tug'ilgan joyingiz ko'rsatilgan xaritaning yonida taqvim bor edi. U yerda, agar xohlasangiz, ogadendagi urushning borishini kuzatishingiz mumkin edi. Kalendar yonida mixlangan oyna bor edi. Bu yerda siz tanangizdagi o'zgarishlarni qayd etishingiz, bo'yingiz qanchalik baland yoki semirganingizni yoki kundan kunga ozayotganingizni ko'rishingiz mumkin. Salado, shubhasiz, siz ko'rgan eng go'zal ayol edi va siz u sizning onangiz bo'lishini yoki u haqida o'ylashni yoki unga shunday murojaat qilishni xohlar edingiz. Siz uni xola deb chaqirishdan ko'ra ustoz deb murojaat qilishni tanladingiz. Bu u professional edi. Chunki u ertalab soat 7 da uydan chiqib ketar, o'zini mashinada haydab, tunda mashina boshpanasida to'xtatib turardi va ko'p kunlar 4 dan keyin qaytib kelmasdi. Hech narsa qilmasdan o'quv yilini behuda sarf qilmaslik uchun u topshirgan narsalarni o'rganing. Savollaringiz bo'lsa, Hilol amakining kabinetini taqillatar edingiz, u sizga beixtiyor vaqt berib, savollaringizga javob berardi. Aks holda, siz qo'shni bolalar bilan borib o'ynashingiz mumkin, garchi ularning qiziqarli o'yinlar haqidagi g'oyalari sizga yoqmasa ham. Oxir-oqibat qaror qilindi, chunki siz ularning bolalarcha kompaniyasidan ko'ra yolg'iz yashashingizni afzal ko'rganingiz uchun Hilol amaki sizga o'zingizga velosiped sotib oladi. Yana Salado sizga minishni o'rganayotganda muvozanatni saqlashni o'rgatdi. Ajoyib Salado, Hilol amaki siz bilan bo'lganida ham xuddi shunday mehribon edi. Uning ovozi uzoqqa cho'zilgan qo'l kabi edi. Siz har doim uni tinglash qanchalik tasalli ekanligidan hayratda edingiz va xuddi qo'ldek boshingizni yoki yelkangizni silab qo'ydi. Siz shunday moyil bo'lganingizda, u sizni uxlayotgan ruhingizdan ko'tardi. Uning buyrug'i bilan o'rningdan turarding, itarib yubormoqchi bo'lgan ovqatingni yeb qo'yding. Qisqasi, u sizga buyurgan hamma narsani qilasiz. Natijada, uning ovozi har doim bor edi. Sizning fikrlaringiz orqasida bor edi. Sizning ruhingiz tushayotganda taskin beruvchi ovoz, vahshiy va nazoratdan tashqarida bo'lganida tanqid qiluvchi ovoz. Bu ovoz ediki,
uning chuqurligidan xuddi quduqdek chelaklar to'la rizq tortsa bo'lardi. Va siz uning rezonansi quloqlaringizda aks sadosi bilan uxlab qoldingiz. Siz uning musiqasining ko'tarilishi va tushishini tinglab uyg'ondingiz. U yo'q bo'lganda, xotirangiz devorlari o'zining gipnoz xususiyatini qaytadan aks ettirdi. Shu qadar u o'z hayotini, amakingizdan ajralmas hayotni qabul qildi. Bir kuni u imtihon varaqalarini belgilash bilan band bo'lganida, siz Saladodan sizga nimanidir tushuntirishni so'ragandingiz. U odatdagidek muloyim edi. Lekin u boshqa ish bilan bandligini aytdi va amakidan buning uchun va keyingi 2 kun ichida sizni o'rgatishini so'rashingizni taklif qildi. Bu uning ovozi, dedingiz. U unchalik tushunmadi. Nima demoqchi bo'ldingiz? Uning ovozida nimasi sizga yoqmaydi? Yoki u sizni qo'rqityaptimi? Menga ayting. Siz miyangizda bir narsani ta'kidladingiz, u misra avvalgidek sizga murojaat qilmagani, nutqini mehr bilan yopib qo'ymagani va shunga qaramay, siz undan hech qachon uzoqlashmagansiz. Bundan tashqari, nima bo'lishidan qat'iy nazar, siz o'zingizning fikringizda yana bir narsani ta'kidladingiz, siz orqa o'rindiqni egallab, boshqalarga hayotdagi mashhur o'rindiqlarni egallashga imkon berdingiz. Siz, boshqacha aytganda, mavjud bo'lgan yagona emas edingiz, quyosh, oy, yulduzlar, qisqasi, dunyo aylanayotgan siz emassiz. Javob bering, Asqar. Hilolning ovozida sizni bezovta qiladigan narsa nima? Dedi u qo'llaringizni ohista qo'liga tutib. Siz bu menga uning aytayotgan gaplariga e'tibor qaratishimga imkon bermaydi, dedingiz. Men hali ham tushunmayapman, dedi u. Siz o'zingizni yaxshiroq ifodalashga harakat qildingiz, lekin miyangizdan o'tgan fikrlarni aytishga jur'atingiz yo'qligini tushundingiz. Yillar o'tib, siz Saladoga aytdingiz. Dunyoning go'zalligi sizniki bilan solishtirganda so'nib ketganidek, u gapirganda boshqa barcha ovozlar va hayot tashvishlari yo'q bo'lib ketadi. Uning jasadli ovozi xuddi boshqa odamdek ko'z oldimda paydo bo'ladi. Unga qarab, men boshqasi, ya'ni ovoz nima deyayotganiga ham e'tiborimni jamlay olmasligimni sezdim. Siz men bilanmisiz? Ha, u bosh irg'adi. Uning ovozi deyarli o'zini yo'qotdi. Ib hozirgi kunda siz Hilol amakining burnini tortib olish vasvasasiga qarshilik ko'rsatayotganingizni o'ylab kulishingiz mumkin. Uni torting va xuddi go'dakning yonoqlariga o'xshab mazah qilib siqib qo'ying. Chunki siz doimo uning go'daklardek kichkina burni borligiga ishongansiz. Semiz yuzi bilan bolanikidek musht. Sizni uning ovozi, sizni qo'lingizdan ushlab turgan ovozi, kuchli, deyarli bariton ovozi, registrlarda bo'lgani kabi darajalari xilma-xil bo'lib, xotirangizda saqlagan deb o'ylagansiz. Siz keksalikda undan foydalanishingiz va u sizga aytgan so'zlarini boshqalarga bo'lgani kabi eslab qolishingiz mumkin. Bu ovozni xohlaganingizcha takrorlashingiz mumkin. Albatta, siz voqealar sanasini sanab bo'lmaydi. Hilol amaki qachon va kimga aytganini aniq eslay olmaysiz. Ehtimol, somaliliklar hali ham g'alaba qozongan va efiopiyaliklar butunlay parokanda bo'lib, uylariga qochib, o'zlarining ortlarida buzilmagan shaharlarni qoldirishgan. Uning piyoda askarlari foydalanilmagan o'q-dorilarni qoldirib, qochib ketganida. Sizningcha, o'sha paytda u. Gap shundaki, efiopiyalik kim? Endi gap shundaki, efiopiyalik kim? Degan ritorik savolni takrorlashga nima majbur qildi? O'sha paytlarda Hilol amakining ovoziga taqlid qilish sizga katta zavq bag'ishlagani uchun buni o'zingizga takrorlamadingizmi? Salado tasodifan yonida turardi. Bilasizmi, kattalar bolalarning savollariga qanday javob berishni yaxshi ko'radilar. Sizning savolingiz hech kimga aytilmagan bo'lsa-da, Salado javob berdi. Siz norozi edingiz, lekin hayratda qoldingiz. Menelik Efiopiya deb atagan, yunonchada qora yuzli odam, Salado uni Efiopiya deb atagan chet ellik deb gumon qilgan, degan ma'noni anglatar ekan, uning nutqini xushmuomalalik bilan tingladingiz. Asrning boshlarida uning armiyasi janubiy hududlarni bosib olishiga qadar uning kuch bazasi. Hilol amaki sizga qo'shilganida, siz diqqat bilan va Saladodan ko'p narsalarni o'rgandingiz. U o'z hissasini qo'shishdan oldin biroz tingladi. Hilol shunday dedi. Efiopiya, bu turli ajdodlardan kelib chiqqan deb da'vo qiladigan, turli dinlarga e'tiqod qiluvchi, tasniflanmagan turli xalqlar massasining umumiy nomi. Shunday qilib, Efiopiya keng qamrovli, qamrab oluvchi umumiy tushunchaga aylanadi. Somali, agar biz bunga kelsak, aniq. Ya'ni, siz somaliliksiz yoki yo'q. Efiopiyalik yoki nigeriyalik, kenyalik, sudan yoki zaroisi bilan bunday emas. Efiopiya nomi qorong'u irq mamlakati degan ma'noni anglatadi. Va Habashiston, deb so'radi. Sizningcha, Salado. Hilol amaki bu savolga e'tibor bermay, davom etdi. Bilasizmi, Zare portugalcha daryo so'zidir.
Ehtimol portugaliyalik sayohatchi o'zi bo'lgan mamlakatni shunday nomlagan bo'lsa ham, asl milliy degan hech narsa yo'q. Sessiko bizni ishontirganidek, bu haqda. Nigeriya, bilasizmi, Lugardning bekasi tomonidan yana Niger daryosi sharafiga, Sudan esa qora tanlilar nomi bilan atalgan. Somali o'ziga xosdir. U umumiy ajdodi bo'lgan va bir tilda, somali tilida gaplashadigan somaliliklar sharafiga nomlangan. Habashistonchi, so'radi Salado qandaydir xavotir bilan. U shunday dedi. Habashiston ham umumiy nom bo'lib, arabcha habasha so'zidan kelib chiqqan bo'lib, neger degan ma'noni bildiradi. Shunga qaramay, mamlakat umumiy nomni oladi. Aniq emas. Imperiyaga aylanmasdan oldin, u kichik podshohlik bo'lganida, Habashiston deb atalgan. Keyinchalik kengayib, imperiyaga aylanganida, Efiopiya. Ikkala ism ham ular haqida umumiy fazilatlarga ega. Endi biz bu tushunchalardan nimani o'rganishimiz kerak? Shohdagi urush deganda ular nimani anglatadi? So'radi u, uzoq o'yladi. Keyin, urushda bo'lgan narsa umumiy va o'ziga xos tushunchalardir. Sovet Ittifoqi, AQSh, OAU a'zosi bo'lgan Afrika mamlakatlari o'ziga xoslikdan farqli o'laroq, umumiylikni qo'llab-quvvatlaydi. Shubhasiz, ularning o'zlari umumiy turga tegishli. Ammo o'ziga xos narsa urushda g'alaba qozonishmi? U kiritdi. U bashorat qildi. Faqat vaqtinchalik. Nima demoqchi bo'ldingiz? Yana uzoq vaqt o'yladi. Afrikaning paydo bo'lishi, bu Efiopiya va boshqa Afrika hukumatlari xalqlari turli etnik guruhlarga va manbalarga mansub bo'lgan konsepsiya bo'linmachilar va ularning ekspansionistik va inklyuziv chegaralarida yashovchi etnik ozchiliklar tomonidan e'tiroz bildirilganda foydalanadilar. Somaliliklar faqat mantiqiy adolatda g'alaba qozonishadi. Xalq sifatida Somali ikkita Britaniya Somaliga bo'lingan, ulardan biri mustaqil va hozir respublikaning bir qismini tashkil qiladi. Ikkinchisi hozir Keniya Somaliland deb nomlanadi. Fransiya Somalilandi, Italiya Somalilandi, hozirgi respublikaning bir qismini tashkil qiladi, demokratik yoki yo'q, va sobiq Fransiya Somalilandi, hozirgi Djibuti Respublikasi. Somali tilida so'zlashuvchi xalqlar o'z millatining davlatini yaratish istagida, lekin, va yelka qisib jim qoldi, lekin nima, u bilmoqchi edi, u tabassum qildi, aynan shunday, u zo'r berib dedi, lekin nima, bu ammo somali ishining o'ziga xosligining elementini, shuningdek, agar somaliliklarga o'zlari xohlagan narsani olishga ruxsat berilsa, biafranlar buni yana bir bor sinab ko'rishni xohlashadi, degan umumiy qabul qilingan qo'rquvni keltirib chiqaradi. Masai, o'z respublikasini, Janubiy Sudan xalqi esa o'zining umumiy davlatini xohlaydi. Buyuk milliy orzuni qoralovchilardan qochadigan narsa shundaki, somaliliklar o'zlarining millatchilik maqsadlarini ro'yobga chiqarish uchun kurashganlar va kurashadilar, ammo masailar bunday qilmagan va bo'lmaydi ham. Va somaliliklar Efiopiyadagi amxar tilida so'zlashuvchi xalqlar imperiyasidagi past mavqeydan norozi bo'lgan yagona etnik ozchilik emasligi, yoki Keniyadagi somaliliklar, Britaniya tomonidan o'tkazilgan yagona referendumda, Keniyaning emas, balki respublikaning bir qismi bo'lishga qaror qilgan xalq sifatida juda yuqori ovoz bergan. Bu somalining yo'lida turgan lekin, tabiiyki, hayoti g'oyalar timsoli bo'lgan odamning burnini tortayotganingizni tasavvur qila olmaysiz. Uning ovozi siz ko'rgan har qanday qasrdan juda katta edi. Va sizga va Saladoga onaning qarama-qarshi rollarida yashagan. Ikkalangiz ham uning ko'kragiga mudrab bosh qo'ymadingizmi? Misra o'zining cheklangan usulida tanani ruhdan ajratishni o'rgatdi. Salado, xarakterga ega bo'lgan shaxs. Hilol amaki sizga uyingizga kirishga yordam berdi. Endi, eslaysizmi? Siz so'raganingizda. Ammo nima qilasiz? Amaki, kun bo'yi o'z kabinetingizga qamalganmisiz? Siz qanday javob olganingizni eslaysizmi? Va agar siz bundan umuman qoniqdingizmi? Ve amakingizning kabineti sharqqa qaragan va ertalab derazadan tashqariga qarasangiz, quyosh nuri sizni ko'r qilib qo'yardi va ichkariga qarasangiz, kitoblardan boshqa hech narsani ko'rmadingiz, ba'zilari og'ir, bir oz ko'tarish uchun yengil, ba'zilarida rasmlar va ba'zilari holda. Har qanday vaqtda ularning soni ochiq edi va u diqqat bilan ular bilan maslahatlashdi. U urush bolalar va ayollar hayotida yuzaga kelgan ruhiy bezovtaliklarni o'rganganini ancha keyinroq bilib oldingiz. U hech qachon sizga savol berishni xohlamagan. Ertami kechmi gapirishingizni bilar edi. Unga o'sib borayotgan o'zligingizda taassurot qoldirgan tushlaringizni aytib berishingiz. Oxir-oqibat, agar siz o'zingizni ifoda etish imkoniyatiga ega bo'lsangiz, unga o'z topilmalarini o'zi ustida ishlagan tegishli tadqiqot toifalariga birlashtirishga imkon berasiz. U juda sabr bilan Misra haqidagi gaplaringizni tinglardi. Gapingizni zo'rg'a bo'lmas,
gohida eslatma olib, gohida esa yo'q. Bir kuni o'z kabinetida u sizga qit'alar o'lchamlarini ataylab buzish, Yevropa va Afrika o'lchamlarini sezilarli darajada o'zgartirgan buzilish haqida nimanidir tushuntirayotganida, siz uni ham, o'zingizni ham hayratda qoldirdingiz. Qarang, qara, deb baqirdi. Hilol amaki ko'rinib turibdiki, homilador ayol nimadir chaynab o'tirgan edi. U yer yemoqda, dedingiz. Xuddi men avvalgidek, u sizlar og'iz to'kib yeyayotgan yer bilan homilador ayollar tishlab yuradigan loydan pishiriqlar orasidagi farqni ko'rsata olmadi. Siz unga yuz o'girdingiz va birdan uni nim kulib yubordi va siz shunday dedingiz. Afrika qit'asining kichikroq bo'lishining sababi shundaki, kattalar ham, kichiklar ham uning yerini yeyishadi. Bu uni qisqartirishi aniq, hajmida. Bu shunday bo'lishi mumkinmi? Shunga qaramay, olimning potensial juda aqlli o'quvchiga murojaat qilishiga loyiq sabr bilan Hilol amaki sizga sabablarni tushuntirib berdi va sizga siyosiy oqibatlar bilan bir qatorda kartograflarning imperialistik niyatlarini ham aytib berdi. Sizni hayajon to'lqini o'z zimmangizga olib, hayajonga to'lib toshganingizda ham u bu mavzuda edi. Ko'rinishidan, siz aytmoqchi bo'lgan yana bir vahiy bor edi va u sizga ruxsat berdi. Amaki, bir paytlar nima qilganimni bilasizmi? Deb so'radi iyagidan tortib. U, menga ayting, dedi. Men hayz ko'rdim. U yirtilib ketdi. Bir kecha uxlayotganimda hayz ko'rdim. Xuddi ayollar kabi, xuddi misra avvalgidek. Men hayz ko'rishim bilan ayolniki o'rtasidagi farqni shuni aytishim mumkinki, men oldin ham, keyin ham hech qanday og'riq sezmaganman. Va bu men bilan faqat bir marta sodir bo'lgan. Ishonchsizlik bilan faqat bir martami? Garchi vaqti-vaqti bilan menda o'zimdan kattaroq boshqa bir ayol borligini g'alati his qilaman. Agar nima demoqchi ekanligimni bilsangiz, menda ongli ravishda gapirish hissi bor. Men o'zimdan katta ayolga ichimda yashashga ruxsat bergandek his qilaman va men o'z so'zlarimni, fikrlarimni emas, balki uni gapiraman. Va Femi orqali gapirgan vaqt davomida, go'yo u men emasman, men emasman. Siz ichingizda yashashga ruxsat bergan odam bilan ajralish juda og'riqli, chunki ularning o'z hayoti yo'q, chunki ular yosh yoki kutilmaganda vafot etganlar, falokat ularning hayotini qisqartirdi. Qaysidir ma'noda, onamning o'limi mening tug'ilganim yoki, agar xohlasangiz, uning o'limi meni dunyoga keltirgandek his qilaman. Tog'angiz kursidan turib, indamay deraza ortida turdi. Biror narsa uning e'tiborini tortdi va u sizdan uzoqlashdi. Unga erishish uchun barcha urinishlaringizga e'tibor bermay, siz shunday deyi boshlamaguningizcha, men haqlarida shunday gapiradigan ayolni bir marta ko'rmaganman, shundan keyin ham uning bo'ynini ko'rganman, boshqa ko'rmaganman. Garchi bu mening onam deb aytgan ayolning yarim profilli fotosuratiga ajoyib o'xshashlik bor. U asabiylashib xonada yurdi. Yoshingiz nechida? Deb so'radi u. 8. Endi u butun koinotning qadr qimmatini va yana ko'p narsalarni qo'yib yuborgan odamga o'xshardi. U yozuvlarini yig'di va keyingi harakati nima bo'lishini o'ylab, qoziqni qo'li ostiga qo'ydi. U tortmani ochib, gugurt qutisini olib chiqdi. Men bilan bog'ga kelmoqchimisiz? U sizga dedi. Biz u yerda nima qilamiz? Siz aytdingiz. Yig'ib qo'ygan qog'ozlarni ko'tarib, o't yoqamiz. Siz olovni yaxshi ko'rasiz, shunday emasmi? Men qilaman, deb tan oldingiz. U shunday dedi. Xo'sh, keling, bittasini yasaymiz. Nima kutyapsan? Va u barcha tadqiqot ishlarini yoqib yubordi va keyinroq Saladoga aytdiki, siz bilan gaplashganingizdan so'ng u noto'g'ri yo'nalishda harakat qilganini tushunib yetdi. Urushlar, dedi u, yonadigan daryolardir. Va ilgari birovning urushlar yonib turadigan daryolar degan so'zlarini eshitganingizni eslaganmisiz? O'sha kuni Hilol tog'aning bir yillik mehnatini kuydirayotganda yuzidagi taraddud va xavotirni qayd etgan bo'lsangiz, kim aytadi? Aynan u og'riqli hududda yashab, vertikal yotib, o'ziga xos mantiqsiz gaplarni aytdi. Men to'shakda yotgan ekanman, men o'ylamayman, hech qanday fikrni o'ylay olmayman, hech qanday fikr bilan bezovta qila olmayman. Ko'proq vahiylardan keyin sodir bo'lgan turli narsalardan to'g'ri xulosa chiqargan bo'lsangiz, kim aytadi? Onangiz, Hilolning singlisi haqida aytilgan birorta voqeani eslaysizmi? Kim aytadi? Hech qachon tug'ilish va o'lim haqida o'sha paytdagidek bilmagan edingiz. Ehtimol, o'shanda, yoki buning natijasidami? Hilol amaki nima uchun Salado va uning farzandlari yo'qligini aytdi. Sizni eng yaxshi ko'rgan insoningiz o'lik farzand ko'rish uchun cheksiz azobdan keyin azob chekadi, deb o'ylash. Shuning uchun biz nimadir qilishimiz kerak edi. Har safar u uni 7 oy yoki undan ko'proq vaqt davomida ko'tarib yurganida, eng og'riqli tug'ruqdan keyin u o'lik bolani, yarmi qonga, qon oqimini chiqaradi. Bu bir necha marta sodir bo'ldi va biz har safar o'limga emas, balki tug'ilishga umid qildik va ibodat qildik, ibodat qildik va ibodat qildik. Va eng yaxshi shifokorlarni qidirdi.
Nihoyat, bu sodir bo'lishi kerak edi. Uning tuxumdonlaridan birini olib tashlash kerak edi. Bu men uchun shunday qildi. Chiroyli xotinim azob chekdi, dedim. Men ham kerak. Shunday qilib, men o'zimni kasalxonaga olib bordim va vazektomiya qilishdi. Agar u qila olmasa, yaxshi, men ham qila olmadim. Ammo biz bir-birimizni sevamiz. Ehtimol, bu haqda ancha keyin aytilgan bo'lishi mumkin. Siz katta bo'lganingizda lug'atdan vazektomiya so'zini qidirishingiz shart emas edi. Chunki siz bunday operatsiya uchun somalicha so'z yo'qligiga rozi bo'lishingiz mumkin. Yo'qmi? Misraning ko'kragini olib tashlaganini, to'g'rirog'i, Hilol amaki unga shunday deyishganini aytganini eslaysiz. Balki o'shanda siz Misra va Saladoning jasadlarini almashtirish bilan bog'liq bo'lgan juda afsusli fikrni aytgandirsiz va agar bu mumkin bo'lganida, bolaning tirik onasi bo'lib, a'zosi qisman shikastlangan bo'lar edi, deb aytishingiz kerak edi. Yoki yarmi olib tashlangan. Siz ham bu almashinuvni eslay olmaysizmi? Yo'qmi? Keyin nimani eslaysiz? Xurmolarni chalkashtirib yuborishingiz tushunarli va suhbat chog'ida mayib bo'lgan jasadlar, kesilgan qo'llar yoki olib tashlangan organlar haqida aniq gapira olmaysiz. Odamxo'r va eng g'ayri-insoniy bo'lgan dushmanga ayblov barmog'ini ko'rsatish uchun bu va shunga o'xshash mavzular haqida matbuotda ko'p gapirildi. Gazetalarda mayib bo'lgan jasadlarning fotosuratlari bor edi. O'sha gazetalarda islomiy adolatga sodiq qolgani uchun supermarketdan mayda buyum o'g'irlagan odamning qo'llarini kesib tashlaganini ta'kidlagan islom yetakchisi haqida maqolalar bor edi. Xuddi shu gazetalar Nigeriyada sodir bo'lgan marosim qotillik haqidagi parchalarni ko'tarib chiqdi. U yerda shifokor tavsiyasiga ko'ra ba'zi organlarni olib tashlash kerakligi aytilgan. Agar kimdir Federal Assembleyada o'rin egallashni xohlasa, siz shaxsan bilar edingiz va ko'zlaringiz bilan ko'rgansiz. Odamlar urushda bir oyog'idan ayrilgan. Yoki ko'z, yoki o'g'il, yoki qizi. Qayta-qayta gapirilganda uzoqda bo'lgan narsalar yaqinlashdi. Toki siz barmoqlaringiz uchi bilan qo'lingizni saqlab qolish uchun kesilgan o'lik asabni his qilguningizcha. Ajablanarlisi yo'q, amakingiz o'zining yoki Saladoning tana qismlarini yo'qotishi haqida qachon gapirganiga ishonchingiz komil emas. Qahramonlarcha yurib, kipriklarini pirpiratmasdan, dushman olovidan omon qolgan, xohlagan joyiga yetib kelgan, jig'jig'a kabi shaharlarni ozod qilgan insonlar haqidagi hikoyalarni tingladingiz. Siz boshqalarning oyoq-qo'llarining suyagidan, peshonasidan o'tib, bundan keyin hech kim yashashini tasavvur ham qilolmaysiz, lekin ba'zilari shunday qildi. Yoki burun ko'prigini sindirib o'tib ketgan o'qlar ordenlarini ko'z-ko'z qilganini eshitgansiz. Siz o'lgan bir askarning jinsiy a'zosi otib tashlashi kerak bo'lgan tirik o'rtog'ining tishlari orasiga tiqilib qolgani haqidagi hikoyalarni tinglagansiz. Agar ikkala tomon ham shunchalik vahshiy bo'lsa, bu voqeani aytib berishdan foyda bormidi? Siz zo'rlangan ayollar haqidagi hikoyalarni eshitgansiz. Homilador ayollarning hali tug'ilmagan muammolaridan xalos bo'lish. Siz bu voqealarning barchasi aytilayotganda, o'q tegishidan oldin erkaklar bir ikki duo o'qishga vaqtlari bo'lganmi, deb hayron bo'ldingiz. Yoki yuvinsalar, ya'ni o'lim kelmasidan oldin tahorat qilsalar. Salado, agar sizni echinishingiz shart bo'lgan narsa haqida shifokorga ko'rishga olib borishsa, eng toza ichki kiyimingizni kiyishingizni doim talab qilmaganmi? Boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, bu odamlar o'limga duch keldilarmi, keyin esa ularning yaratuvchisi Xudo tug'ilgan kundan ko'ra tozaroqmi? Sizlarga aytilishicha, bu odamlarning har biri shahid bo'lib, ruhi abadiy avliyolar, payg'ambarlar va Alloh bilan birga o'tiradi. Bu zo'rlangan ayollarning har biri o'ziga yoqqan yo'l bilan qasos oladi va bu bolalarning har biri donoroq, baxtliroq bo'lib qayta tug'iladi, uzoqroq yashash uchun qayta tug'iladi. Parchalangan tanalar bilan hikoyalar, bo'lak-bo'lak hikoyalarni aytib bergan jasadlar, singan yuraklar va singan qalblar haqida ertaklar. Oxir-oqibat, sizdan boshqa kim aytadi? Nima demoqchisiz? Agar siz chizishga qiziqish ko'rsatganingizda, Hilolning bir nechta rasmlari sizni tanishtirgan bo'lsa, kim aytadi? Picassoning Gernikasi, Hilol sizga yana ko'rsatgan bo'lsa, kutgan ishni amalga oshirgan bo'lsa, kim aytadi? Urushlar yonib turadigan daryolar, suvlari qoyadek shiddatli, voqelikni buzadigan daryolar ekanligini eslatib qo'yasizmi? Ha, kim aytadi? Lekin siz, agar siz kompas ignasidek peshonasini shimolga yo'naltirib, takrorlanadigan aniqliklarga to'g'ri kelsangiz, sizdan boshqa kim? 8-bobiy dastlabki oylarda Misra ko'p vaqt o'ylardim. Urush davom etayotgan edi va somaliliklar hech bo'lmaganda g'alaba qozonishdi va men Kallafoga tashrif buyurish haqida gapira boshladim, ya'ni Misra shahriga bormoqchi edim. Men hatto unga maktublar yozishni boshladim, xatlarda men unga tashrif buyurishimni aytdim.
U somali orfografiyasini o'qimagani uchun ularni o'qiy oladimi, deb shubha qilardim. Ehtimol, kimdir unga yordam bergandir. Men bu xatlarni yozib tugatmadim. Biz radioda ko'p vaqt o'tkazdik, urush frontidagi so'nggi yangiliklarni tingladik, Harar va Dredava jangidan kelgan ziddiyatli xabarlarni tingladik. Somaliliklar oldinga intilayotganidan faxrlanib, xursand bo'ldik. Keyin chorshanba kuni uyga isitmasi ko'tarilib keldi. Payshanba kuni ertalab meni shifokorga olib borishdi. Juma kuni shifokorning tashxisi bezgak. Ko'pincha boshim aylanar, boshimni ko'tara olmasdim. Men dahshatli tumanli mamlakatda yashadim. Tana haroratim nihoyatda baland, lablarim yog'ochdek quriydi. Og'zim yangi yaradek qizarib ketdi. Men tunni kunduzdan bilmasdim, kim bor u, kim yo'qligini ayta olmasdim va ovqat yeyishga qiynala olmasdim. Har safar hojatxonaga borishga yordam berishganida yer titrayotganini, oyoqlarim silkinayotganini his qilardim. Dar haqiqat, men oyog'im ostida yer larzaga kelganiga qasam ichgan bo'lardim va nega bu haqda boshqa hech kim izoh bermaganiga hayron bo'lardim. Qanday bo'lmasin, o'sha dam olish kunlari Somali tarixiga fojiali hafta oxiri nomi bilan kirdi. Unda Sovet, Kubalik va Adenlik generallar Efiopiyaliklarning ozgina yordami bilan Ogaden va uning xalqi taqdirini Efiopiya qo'liga qaytargan hal qiluvchi zarbani uyushtirdilar. Tasavvur qiling, men kasal bo'lib to'shakda yotgan edim. Millat motam tutayotganda men o'z isitmasimdan, o'z vayronalarimdan, o'z cho'g'imdan botqoqlikda behush yotardim. O'z qonimning kuydiruvchi issiqligi bilan saroblar orasidan o'tib, choyshablar juda issiq ekanligini, hech qanday joyga yaqinlashib bo'lmaydiganligini, matras og'riyotgan tanamni qattiq holatda ushlab turish uchun yetarli darajada emasligini aniqladim. Men imkonsiz narsalarni so'radim, mo'jizalar ko'rsatilishini talab qildim. Bularga mening terimni almashtirish imkoniyatini o'rganish kiradi, chunki u juda issiq edi. Boshqasi sovuqroq. Og'adanni yo'qotgan xalq motam tutganida men sog'ligim, tanam, terimning ahvoli bilan ovora edim. Men buni hech qachon unutmayman. Men mag'lubiyatni oxirgi marta eshitdim. Shu paytgacha to'kilgan sut uchun yig'lashdan ma'no yo'q edi. Mag'lubiyatni qabul qilish uchun kuchli bo'lishi kerak. Ammo ehtimol 10, balki 20 yildan keyin qaytib keling va Ogadenni tegishli joyiga qaytaring, Somalining qo'lida. O'shanda to'yib-to'yib bo'lmaydigan zaif tanamni Hilol tog'a tayyorlagan taom bilan to'ydirar ekanman, shunday dedim. Devorga suyanib, orqamga suyanib, qo'limda qoshiq bilan choyshab ostida tizzalarim qaltirab, keyin nima bo'ladi? Sizningcha endi nima bo'ladi? U bashorat qildi. Qochqinlar oqimi, mag'lubiyat ham mana shu bo'ladi. Mening qiyofam unga uning argumentiga ergashmasligimni aytdi. Shu bilan birga, u agar urushda somaliliklar g'alaba qozonganida, somali qochqinlari emas, balki efiopiyalik qochqinlar bo'lar edi, deb ta'kidladi. Qanday bo'lmasin, u masalaning mohiyatini misol qilib keltirdi. Chunki Efiopiyada faqat harbiy garnizonlar va Ogadenda tinch aholi yo'q edi. Kallafoda bitta xizmat ko'rsatadigan bir necha yuz ayollar bo'lishi mumkin, yoki boshqasi tepalikdagi harbiy garnizonga va ko'pchilik daryoning Efiopiyaliklar tomonini tinch Somali aholisidan ajratib turuvchi ko'prikni hech qachon kesib o'tmagan. Ha, agar Efiopiyaliklar urushda yutqazgan bo'lsa, Somali qo'liga tushgan erkaklar qochqin emas, harbiy asirga aylanish. Agar men avvalgidek erta kelmagan bo'lsam, Ogaden Sovet, Kuba va Aden armiyasi generallari tomonidan qayta bosib olingunga qadar kelmaganimda nima bo'lardi? Har bir etnik Somali Somali Respublikasida yashash huquqiga ega. Ular Somali tilida so'zlashadigan har qanday hududga tegishli bo'lishi mumkin, xoh u Keniya, xoh Efiopiya yoki hatto Djibuti. Har bir Somali Respublikaning istalgan joyida yashash huquqiga ega. Kimning qochqin ekanligi maqomi ikki barmog'i bilan ikkita parallel masalaga ishora qiladi: siyosiy va iqtisodiy. Agar Efiopiya yoki Keniya yoki Djibutidagi somalilik o'z hayotidan qo'rqsa, u somalining siyosiy qochqin maqomiga ega bo'lishidan qo'rqsa, lekin u ish qidirish, topish va amaliyot bilan shug'ullanish imkoniyatiga ega bo'lmasa, o'zini shunday deb e'lon qilishi shart emas, uning kasbi. Biroq respublika tashqarisidan kelgan somali iqtisodiy jihatdan o'zini o'zi ta'minlamasa yoki uning munosabatlari uni qo'llab-quvvatlash uchun yetarli darajada yaxshi bo'lmasa, ular o'zlarini qochoqlar deb e'lon qilishlari mumkin. Hisob-kitoblarga ko'ra, respublikada ro'yxatga olingan aholining 3dan 1dan ko'prog'i 1977 yilgi urushdan ancha oldin Ogaden yoki Djibutidan kelgan. Ko'pchilik armiyaga qo'shilgan. Ular askarlarning katta foizini, shuningdek, ofitserlar korpusini tashkil qiladi. Ko'pchilik bu yerdagi maktablar va universitetlarga, yoki davlat xizmatiga yoki hukumatga u yoki bu lavozimda qo'shilgan,
ba'zilari vazirlar, bosh direktorlar sifatida juda yuqori lavozimlarni egallagan yoki diplomatik korpusga ishga olingan va Ogadendan qochmaganlar bilan nima bo'ladi? Masalan, Efiopiyaliklar quduqlarini zaharlaydilar, ayollarini zo'rlashadi va bolalarini Efiopiya armiyasiga yoki politsiyaga chaqirishadi. Ularni Amhar tilini o'rganishga majbur qiladilar, Amhar madaniyatini qabul qilishga majburlaydilar va ularni o'z erlarini egallab olishadi. Pauza bo'ldi. Men tog'a tuz, murch va ohak qo'shib qo'ygan minestronadan og'iz to'ldirdim. U karavotning chetiga o'tirdi. Orqasi qo'llab quvvatlanmadi va men zo'riqish uning lumbagosiga ta'sir qilganiga shubha qildim. U umurtqa pog'onasini sovuq bo'lgandek tekkizdi va uning qon aylanish tizimiga qonni ishqaladi. Men so'radim. Siz har qanday joyda o'ylashingiz mumkin bo'lgan parallel vaziyatlar bormi? Nima demoqchi bo'ldingiz? U aytdi. Siz boshqa mamlakatda tug'ilgan odam o'z milliy kelib chiqishiga ko'ra o'z fuqaroligini qabul qilishi mumkin bo'lgan boshqa mamlakat haqida o'ylay olasizmi? Men so'radim. Ha, etnik nemis, haqli ravishda, Germaniya Federativ Respublikasi fuqarosidir. Sharqiy Germaniyada tug'ilgan har bir kishi, u yaratilganidan keyin ham G'arbiy Germaniyaning vijdonli fuqarosi hisoblanadi. U horg'in ko'rindi va charchagan holda gapirdi. Gapirayotganda cho'zilib ketdi. Bu uning orqa qismidagi og'riq qasablarini zo'riqishiga sabab bo'ladimi, deb o'yladim. Men unga to'g'ri stulga o'tirishni taklif qildim. U bajardi. Men o'zimni zaif his qildim. U abort qilgan misra kabi zaif. Men uning bir necha kun yotoqda yotganini esladim. Ogadenning yo'qotilishi ko'proq edi, albatta. Ammo uning o'lchamlarini tushunish uchun men buni faqat shaxsiy yo'qotish sifatida ko'rishim mumkin edi. Go'yo butun qonim to'kilgandek edi. Men o'zimni juda zaif his qildim. Men uchun bu yo'qotish juda katta edi. Ammo ular bu erga kelishmaydi. Shunday emasmi? Men aytdim. Ular kim? Efiopiyaliklar. Ular Mogadishoga kelishmayaptimi? Men aytdim. Hilol amaki bir muddat o'ylanib qoldi. Mamlakatga nom bergan imperator Menelik bir paytlar o'z mamlakati chegaralarini butun Somalini, hozirgi Tanzaniyaning bir qismini, Keniyaning katta qismini va Ugandani o'z ichiga olishini da'vo qilgan edi. Viktoriya ko'li va Sudanning Xartumgacha bo'lgan qismlari, chunki u Nil daryosiga da'vo qilmoqchi edi. U dengizga chiqish imkoni bo'lmagan Habashiston uchun qirg'oq hududidan keyin edi. Imperator Haile Selassie 1953-yildayoq dengizga chiqish bo'yicha shunga o'xshash da'volarni ilgari surdi. Oxir oqibat, Haile Selassie o'z da'vosidan voz kechdi. Chunki dengizga chiqish imkoniga ega bo'lgan Eritreya Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan unga boshqaruv huquqi berilgan. U Eritreyani anneksiya qildi. Biz bunga ruxsat bermaymiz. Mogadishu bizniki, biz qilmaymiz, dedi u. Endi ovqatlaning. Bir oz pauzadan so'ng menga Mogadishu juda yoqadi, dedim. Men Mogadishuni vaqtinchalik chora sifatida qabul qildim. Uning qumli plyajlarini, dengizida suzishni, kunduzgi jaziramasini yoqtirmaslikni, lekin g'oyalarim gullab yashnagan uning ulkan bo'shliqlarini va qizil jigarrang tuproqni yoqtirishini aytdim. Bir kun kelib, men uni tark etaman, lekin uni ko'proq sevishim mumkinligi tushunildi. Armadio aytganidek, mening ishim bor edi, chunki mening qaytib keladigan va qayta ozod qilinadigan uyim bor, u bilan uchrashadigan onam bor. Ammo siz ketishingizdan oldin, deganini eshitaman Hilol amaki. Ammo siz bizni tark etishingizdan oldin men saladoning boshlanishini eshitaman, bilaman. Menga o'xshab mas'uliyatga ega bo'lmagan, ishi bo'lmagan o'g'il yoki qizlarga qaraganda ko'proq o'qishim, ko'proq soatlab o'qishim, ko'proq o'qishim kerakligini bilardim. Bir Hilol yoki Salado bilan o'tirardi va menga hamma narsa batafsil tasvirlangan tarzda tushuntiriladi. Menga xaritalar ko'rsatildi. Urush psixologiyasi. Nima uchun kubaliklar Rangolada Janubiy Afrika armiyasi bilan to'g'ridan-to'g'ri urushga kirisha olmadilar? Nega apartheid armiyasi 20 ming askari joylashgan mamlakatga jangovar bostirib kirganda ular chekinishdi? Salado va Hilol hamrohligida koinot dunyoqarashini o'zgartirib, afrikaliklar qirol bo'lmagan kichkina shaxmat taxtasiga aylanib ketdi. Malikalar, yepiskoplar va hatto piyonlar ham emas, biz qo'riqxonaning bir qismi bo'lgan joyda. Bizning yerimiz o'yin maydonidan boshqa narsa emas edi. Urushlarimiz dam olish kunlariga aylanib ketdi. Bu vaqt davomida ruslar G'arbiy Germaniyada ishlab chiqarilgan Leopard kodli tankni olib, Liviyaga sotdilar. G'oya, nemis urushining ushbu murakkab maqolasi Ogaden sharoiti va iqlimiga bardosh bera oladimi yoki yo'qligini sinab ko'rish edi. Reuters va boshqa agentliklarga iqtibos keltirgan holda, G'arbiy razvedka ma'lumotlariga ko'ra, hafta oxiri ishidan so'ng Leopard Odessaga olib ketilgan va demontaj qilingan.
qurollanish poygasidan tezroq kalamush poygasi va biz och qolyapmiz. Mogadistso, uning qumi hozirgina qurilgan olov tutuni kabi oq edi. Mogadistso, Sahroi Kabirning janubidagi eng qadimiy shahar, portugallar tomonidan bombardimon qilingan, arablar tomonidan talon-taroj qilingan, usmonli turklari tomonidan mustamlaka qilingan, italiyaliklar tomonidan bo'ysundirilgan va asr boshida Zanzibar tomonidan sotib olingan shahar. Buning uchun Bombay Britaniya yoki Manhattan Gollandiyaga tushganidan bir oz ko'proq pul to'lagan. Zanzibar sultoni bu hududni italiyaliklarga berib qo'ydi. Men uning ko'p millatli, ko'p madaniyatli merosga ega bo'lgan markazini yaxshi ko'raman. Men buni yaxshi ko'raman, chunki bu juda baland osmon o'par binolarga qarash meni kichkina his qilmaydi. Mogadistso, quruq kirlar bilan joy. Men uni birinchi kirganimda shunday ko'rdim. Odamlarning uylari va hovlilaridagi kir yuvish joylarida toza kiyim bayroqlarini ko'rdim. Men ularning bayroqlari qo'rqib ketgan bolaga salomlashayotganini ko'rdim va uyga kirganimda birinchi ikkita narsaga e'tibor qaratdim. Koridordagi tokchadagi poyabzal va ko'zgular, devorlardagi ko'plab nometal. Keyinchalik menga xilolamaki ko'p juftlik egasi bo'lishi kerakligini tushuntirib berishdi, chunki u ko'p yuradi va oyoqlari ularni hech kim ko'rmaganidan tezroq eskiradi. Saladoning so'zlariga ko'ra, uning bog'ichlari sinadi, to'piqlari tushadi, bir oy ichida ko'p juftlarni tashlaydi, ko'pi bilan ikkita. Men ularning eng sifatli emasligini payqadim, qorra hamakinikidan yarmicha emas, deb qaror qildim. Bu yerga birinchi bor kelganimda yana nimani payqadim? Voyaga yetgan odam bo'lish uchun ko'proq vaqt talab etiladi. Agar erkak bo'lsangiz, xotin yoki ayol bo'lsangiz, er bo'lishingizga ishonch hosil qilish uchun yillar kerak bo'ladi. Ko'p qizlar 15 yoshga to'lmasdan, ko'p o'g'il bolalar 20 yoshga to'lmasdan turmushga chiqqanini esladim. Mogadistsoda bunday emas. Qizlar u o'g'illar esa turmush qurishni, farzand ko'rishni intiqlik bilan kutishmasdi. Yo'q, ular chet elga chiqishni orzu qilishdi. Buni ularning boshiga solgan dengiz hidi edimi? Yoki havodagi xorijiy taomlarning xushbo'y hidlari, boshqa dunyolarni, boshqa madaniyatlarni, hind, fors, arab, italyan, misrliklarni taklif qiladigan ovqatlar. Mogadistsoda men odamlarning yuzlaridan abadiy yosh, go'zal va nozik bo'lib qolish istagini o'qiy olaman deb o'yladim va o'rta yoshli erkaklar va o'rta yoshli ayollar o'zlarini 20 yoshdan oshgandek tutdilar. Mogadistsoda hech qanday daryo ko'tarilmaydi, dengiz ko'tariladi. Bu yerdan boshlanadi, dengiz. Bu shunday tuyuladi. Oldimdagi xaritada qanday ko'k, dengiz olijanob to'lqinlar bilan to'lib toshgan, ular o'limga olib keladigandek tirik. U kun yoki tunning vaqtini bildiradigan to'lqinlar bilan tomirlanadi. Uning kuzgi oy yoki yarim oy ekanligini aytadi. Dengizning o'z chayqalishi, kayfiyati va yolg'onlari bor. U sovg'alar beradi, hayotni o'g'irlaydi. Kimning zaif tomonlari borligini va uning teshiklari qayerdaligini ko'rsatadi. Dengiz, bu kemalar kiyadigan yubka, bu tilla sevishganlar taqadigan marjon, bu kontrabandachilarning quruqlikka olib keladigan soliqsiz tovarlari. Dengiz xaritadir. O'z tilida savodli bo'lganlarga qayerdaligini aytadi, sirni ochishga qodirlarga xazinalar qayerdaligini ochib beradi. Nahotki barcha tarixchilar o'zlarining aql zakovatlari va xaritalarni o'qish imkoniyatlarini, yozish qobiliyatlarini ishga solganlari kabi, ular zabt etish, bo'ysunish, mustamlaka qilish uchun uni kesib o'tishmaganmi? Somalining baxtsizligi, dedi Hilolamaki, ikki mustamlakachi kuch, men bu nomuvofiq iborani yaxshisi yo'qligi uchun ishlataman, Ogaden yo'lida to'siq bo'lib, respublikaga qo'shiladi. Ha, bu ikki xalqning o'zi ham yevropalik emas va hech bir okeanlarni kesib o'tmagan. Ikkalasi ham Somaliga qo'shnilar. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, Afrikani quvib chiqarishdan ko'ra, dengizning narigi tomonidagi mustamlakachidan xalos bo'lish osonroq. G'arbiy sahroda borish qiyin. Eritreya juda o'xshash holatda, o'zini izolyatsiya qilingan va ko'pincha do'stsiz deb biladi. Namibiya boshqacha. Biz xohlaymizmi yoki yo'qmi, rang masalasi bugungi siyosatda muhim rol o'ynaydi. Va Namibiya, agar bu to'g'ri so'z bo'lsa, dengiz narigidagi kuch tomonidan mustamlaka qilinishining afzalligi. Mogadistso bir kuni Salado Hilolga shunday deb so'radi. Mogadistsoda mehmonni o'ziga jalb qiladigan narsa nima? Negaki, kelgach, hech kim uni tark etmaydi. Hilolamaki yangi mustamlakachi hukumatlarning tabiatini va bu shaharlarning bir ikkitasini qanday rivojlantirishi, ichki hududni o'zining halokatli taqdiriga qoldirishini tushuntirdi. Ha, lekin nima uchun? Tarixi noaniq shaharlarda ularda hech qanday maftunkor fazilatlar yo'q. Mogadistso tarixi qo'l yozma kabi yoritilgan. Ixasiga oid tarixiy yodgorliklar mavjud. Masjidlar, maqbaralar mavjud bo'lib, ular tasvirlangan tarixni suyaklar bilan belgilaydi.
balki bular ularni shu yerda saqlaydi. Mogadistso, men uchun siz vaqtinchalik boshpanasiz. Men seni tark etaman, lekin seni doim sevaman. Bashorat qilinganidek, Mogadistsoning tikuvlari bir necha oy o'tgach, qochqinlar oqimi bilan uzildi. Ularni ko'cha-ko'yda ko'rmay, hech qayoqqa bora olmaysiz. Ular qoldirgan tuproqdek chang va ochlikdan o'tib ketgan. O'zaro munosabatlarni o'rnatish va oziqlantirish uchun boy bo'lganlar buni ehtiyotkorlik bilan qilishdi. Ammo ko'pchilikning boradigan odami yo'q edi. Yoki urush olib kelgan inflyatsion narxlarni hisobga olsak, o'zlari ega bo'lmagan narsalar bilan o'zlarini boshqara olmaydigan munosabatlarga ega edilar, chunki bu juda qimmat urush bo'lib, ko'plab hayot va mulklarni talab qildi. Urushdan keyin somali shillingini devalvatsiya qilish kerak edi. Ochlik, korrupsiya va qashshoqlikdan boshqa hamma narsa kamayib ketdi. Odamlar bir-biriga mehrsiz bo'la boshladilar va mehribonlik o'sha noyob tovarlardan biriga aylandi. Saxiylik xuddi shunday taqdirga duch keldi va hamma boshqalar uchun bo'lgan shubha bilan oziqlandi. Bizda ham bir muddat qolish uchun kelgan ko'plab munosabatlarimiz bor edi. Hilol amaki va Salado qornini ovqatga, mushtlarini esa yo'l puliga to'ldirib, o'zlarining kashfiyot safarlariga borishlariga umid qilishdi. Ulardan ba'zilari oxir-oqibat o'zlarining ismlari va tarixlarini BMT tomonidan boshqariladigan yordam agentliklarining statistikasi va bosh og'rig'iga qo'shdilar. Keyin bir vaqtning o'zida ikki narsa sodir bo'ldi. Qaysi biri birinchi bo'lganini eslay olmayman. Hilol amakining aytishicha, uning do'sti Anagrafo del Munitsipo, maktabda o'qiyotgan, ish qidirayotgan yoki davlat xizmatiga kirishni istagan har bir somali fuqarosi ro'yxatdan o'tgan, shahar hokimi hujjatlarimga imzo chekkanini aytdi. Bu qog'ozlar meni Hilol amaki va Saladoga qaram ekanimni ko'rsatdi. Bundan tashqari, menimcha, o'sha haftada yoki ehtimol bir necha kun oldin yoki keyinroq Salado uyga Kusma'anni topgani haqidagi xabarni olib keldi. Sanalar haqida ishonchim komil emas. Kusma'an uning qarindoshi edi va Somali Milliy Universitetida sotsiolingvistika bilan bog'liq bo'lgan sohada talaba edi. Agar to'g'ri esimda bo'lsa, uning uzun inshosi Somalida ona tili bo'lmaganlarning noto'g'ri talaffuzi deb nomlangan edi. Garchi sarlavha ona tilida so'zlashuvchilarning noto'g'riligi bo'lishi mumkin yoki bo'lishi mumkin edi. Somalida ona tili bo'lmaganlar uchun nemis tilini o'rganishda chet ellik o'quvchilar duch keladigan qiyinchiliklarga o'xshash qiyinchiliklar mavjud. Ular, Hilol va Saladolar rohatlanishardi. Men tushundim, lekin nima uchun Kusma'anning o'qituvchisi o'zi aftidan jinssiz ekanligini bilmasdim. Bu atama jinslar chalkashtirilgan, erkak uchinchi shaxs birligi noto'g'ri almashtirilgan yoki almashtirilgan, ayol uchinchi shaxs birlik tomonidan. Kusma'an uchun ideal vaziyat, uning o'qituvchisi sifatida o'qish uchun eng yaxshi mavzu bo'lgan odam bor, dedi Salado. Ular Kusma'anning o'qituvchisini yoqtirmasdilar, shekilli, u Sharqiy Afrikadan, ehtimol Tanzaniyadan kelgan somali edi. U sizga o'zini bog'lash usuliga ega edi. Go'yo siz uning ayol hamrohi kabi siz bilan qo'l bog'ladi. Men uni yaqindan ko'rdim, bir marta uyimizga kelganida, boshqalarning borligini bilmay, muzlatkichda nima borligini so'ramay, o'ziga yordam berganida kuzatdim. Uni sotqin deyishdi, do'stlariga xiyonat qildi, deyishdi. Ko'pchilik uni yomonlashdi. Ammo uni chet elliklar juda hurmat qilishgan. Bu odam Somaliga kirganida, u menga bozorda somalicha gapirganlarini, ularning jinslarini aralashtirib, erkaklarga u, ayollarni esa u deb murojaat qilganini eshitgan Efiopiyalik askarlarni eslatdi. Masalan, dedi Hilol amaki ikki narsani taklif qilgan ovozda, mavzu biroz o'zgarganini va u o'ziga xos bayonot bermoqchi edi. Vulofda, dedi u, bilasizmi, jinsning deyarli hech qanday ko'rsatkichi yo'q. Boshqacha qilib aytganda, fransuz tilida beg'ubor gapiradigan erkak, sizning oldingizda turgan xotini haqida gapirganda, uning jinsiga tegishli barcha narsalarni ko'rsatayotganini ko'rishingiz mumkin, uni u deb ataydi. Xuddi shunday, xotin ham eriga u deb murojaat qilishi mumkin. Ishonmay, bu rostmi, amaki, deb so'radim. Har qanday valof so'zlovchisidan so'rang, dedi u, Salado, qanday dahshatli. Uning ovozi biz mavzuni tugatganimizni va ehtimol biz umumiy manfaatlarning boshqa sohalariga o'tish vaqti kelganligini aytdi. Negadir, shaxsimni tasdiqlovchi hujjatlar haqidagi savolga qaytishdan o'zimizni topa olmadik. Men ularni qachon olaman? Ular menga qanday psixologik ta'sir ko'rsatishi mumkin? Men respublikada doimiy joylashishni o'ylaymanmi? Ogadenga qaytish yoki ozodlik harakatiga qo'shilish imkoniyatlarim qanday edi? Qisqasi, bularning barchasi nimani anglatadi? Va keyin men o'zimni hayratda qoldirib, mening shaxsimni tasdiqlovchi hujjatlarimda Misr uchun joy bormi? Hilol ovozi kamqonlik bilan, ta'bir joiz bo'lsa,
qanday demoqchisiz, dedi. Menga o'zingiznikini ko'rsatganingizni eslaysizmi, dedim va men uning qanchalik baxtsiz ko'rinishini ko'rdim va nima uchun ekanligini bilaman deb o'yladim, lekin men shunga qaramay gapirishni davom ettirdim. Bu safar nigohimni qaytardim va buni shaxsni tasdiqlovchi hujjatlarda ko'raman. Biologik ota-onalar va vasiylar uchun joy ajratilgan, ammo Misra kabi birovga joy ajratilmagan. U hozir na biologik ota-ona, na vasiy. U faqat albatta degan edi. Lekin menimcha, u nima haqida gapirayotganini bilmagan. Men Misra men uchun hammadan ko'ra ko'proq narsani anglatishini qo'shimcha qilmoqchi edim. Salado o'zini oqladi va mehmonxonadan butunlay chiqib ketdi. Hilol amaki bilan men bir-birimizdan uzoqlashdik va har birimiz bir-birimiz nimadir deyishini kutdik. Har bir-birining boshida qanday fikr g'uvillashini bilishini his qildim. Ular qanday paydo bo'lishini bilmaydigan shisha ichiga tushgan asalarlar kabi boshimizga qamalgan fikrlar. Men uning bunchalik g'amgin ko'rinishini hech qachon ko'rmagandim. Hatto quyosh tutilishidan tashqari, uning bunchalik ma'yus bo'lib ko'rinishini ham ko'rmagan edim. Lekin bu haqda keyinroq gaplashamiz. Aytishim kifoya, men o'sha yerda qaror qildim va keyin bu mavzuni boshqa ko'tarmayman. Men ota-onamga, Misra va Hilol amaki va Saladoga bir nafasda ishora qilmayman. Tabiiyki, men bir marta onamning jurnalidagi muhim fikrlarni aytib berishni so'raganimda, uning qanchalik qo'rqinchli bo'lganini esladim. O'sha kunlarda xayolimdan tez-tez xunuk o'ylar o'tardi. Qorra hamaki onamni zo'rlagan, men uning o'g'liman. O'shandan beri onamning jurnali mavjud emas edi. Faqat bitta yozuv u tug'ilganimdan keyin vafot etganini isbotlagan bo'lsa, bu yozuv Misraning fikriga zid keladi. Yoki men narsalarni chalkashtirib yuboryapmanmi? Uzoq sukutdan so'ng men shunday dedim. Maslaning haqiqati shuki, Misra, siz menga bir marta tushuntirganingizdek, oromo bo'lib chekka odamlarga tegishli. Oromolar Efiopiya aholisining 60%dan ortig'ini tashkil etishiga hech kim ishonmaydi. Garchi ular faqat marginal mavqega ega bo'lsalar ham, shunday qilib, oromolar Somali yoki Amhara kimligini qabul qilishlari kerak. Xudoga shukr, mening etnik kelib chiqishim menga beriladigan hujjatlarga mos keladi, dedim men. Men uning nima deganini yoki biror narsa aytganini unutaman. Esimda, u o'sha davra oxiriga yetganimiz uchun qandaydir yengil tortgandek tuyuldi. Shuning uchun, agar ushbu hikoya davomida men onamning jurnaliga yoki tegishli mavzularga ochiq yoki bilvosita murojaat qilmasam, buni yodda tuting. Bu munozaradan bir necha kun o'tgach, Hilol amaki Salado yozishimni mashq qilishimga yordam bergan mehmon xonasiga kirdi. U eng ko'p orzu qilingan xazinani bir o'zi topib olgan odamdek ko'tarinki ruhda yurdi. Negadir, buning menga aloqasi yo'q, hatto kutilmagan sovg'a ham olishim mumkin deb o'ylamagandim. Men turgan joyimda o'tirdim va Salado u bilan gaplashishiga, unga nima yoqqanini bilishiga ruxsat berdim. Salado, bu nima? Deb so'radi. U o'ziga xos tarzda, mana, dedi. Va u cho'ntagidan yashil, menimcha, biroz so'nib qolgan qog'ozni chiqarib oldi. Ustiga bir oz yozuv bor qog'oz, qog'oz buklangan va men to'plashim mumkin bo'lgan narsadan arzon bosilgan, arzon va tezroq ishlab chiqarilgan. Mening foto suratim uning yuqori o'ng tomoniga yopishtirilgan va umurtqa pog'onasi notekis egilgan. U, men aytdim, ol, dedi va men o'shanda birinchi marta menga qarab turganini ko'rdim. U boshqa birovga emas, men, kimga nima beradi degan o'y xayolimdan o'tdi, lekin gapirmadim. Men qo'rquvdan o'rnimdan turdim va uni olish uchun ikki qo'limni uzatdim. Bu sizning identifikatoringiz 225, e'lon qildi u, uni menga berganidan ko'ra, u menga yangi hayotni ishonib topshirgan deb o'ylagan bo'lardingiz. Mana, o'zingning o'zing boshqa, yaxshi g'amxo'rlik qilishing kerak bo'lgan hayoting bor, deganday tuyuldi u, chunki u qog'ozdan, inson qonunlariga ko'ra, inson qo'li bilan yaratilgan. Men uni mehribonlik bilan, lekin xuddi kasal bolani ushlab turganingizdek qattiq ushlab turdim. Qarasam, Hilol amaki Saladoni tantanali suhbatga tortdi. Xuddi o'zimga turmushga chiqqanimga guvoh bo'lmoqchidek. Oching, dedi u. Qo'ysang-chi, qani endi, buzilmaydi. Men aytganidek qildim. O'qing, dedi u. Men uni o'zim o'qishni tanladim. Men uni kitobdek ochib qo'ydim va umurtqa pog'onasida disk shikastlangan odamday notekis umurtqa pog'onasini his qildim. Gazetada mening ma'lumotlarim ko'rsatilgan, ismim, otam va bobom, shuningdek, onam. Men otamning haqiqiy ismi va xamar bazasidan Ogadenga borib olgan taxallusi o'rtasida qulay tarzda chiziqcha qo'yilganligini payqadim. Men shaxsiy guvohnomaning raqamini xotiraga saqlashim kerak edi va uni yo'qotmasligim kerak edi. Aks holda maktab meni qabul qilmasdi. Axir men qochqin emas edim-ku. Salador ular bilan birga bo'lishim uchun karta kerak bo'lishini aytmadimi?
Qanday bo'lmasin, fotosuratga va uning ostida, xuddi sarlavha kabi, mening ismimga qarab, o'zimni ismim o'z ichiga olgan harflardan o'yilgan tasvirlarda ko'ra boshladim. Bu mening foglio familiyam borligini va men shunchaki ogaden qochqinlari emasligimni anglatardi. Men o'zimcha o'yladim, Misraning shaxsini tasdiqlovchi hujjatimga xat ham yozilmagan. Endi men o'zimning avvalgi fikrimdan voz kechdim, chunki u oromo va men somali edi. Ehtimol, men shunday xulosaga keldimki, bu bizning munosabatlarimiz Mogadishoga kelishimdan oldin va undan oldin boshlangan, men yozma shaklda somali kimligini qo'lga kiritganimga borib taqaladi. Men o'zimga Misra mening savodsiz o'tmishimga tegishli ekanligini eslatdim, bu bilan u men gapirgan, lekin somalida yozmagan yoki o'qimagan o'tmishga tegishli ekanligini aytmoqchiman. Keyin shoshqaloqlik bilan fikrlarim kamroq bahsli mavzularga o'tdi va men suratga olingan kunni esladim. Kiyimlarim haqida qancha shov-shuv ko'tarilganini esladim. O'shanda men o'zimni yoqtirgan ko'ylak va shimni almashtirishga majbur bo'lganimni esladim. Ularni kim kiygan emas, balki ular meni kiygan deb o'yladim. Ko'pincha men kiyimning ba'zi narsalarini u yoki bu odam bilan bog'layman. Masalan, saladoning marjonida si osilgan, shuning uchun men nafaqat bu harfni u bilan bog'layman, balki men uchun bu somali tushunchasi kelgan o'sha harf. Biz shunchaki yuzmizmi? Aytmoqchimanki, yuzlar bizning shaxsiyatimiz kalitlarimi? Avvadan kabi yog'och oyoqli odam haqida nima deyish mumkin, buni fotosuratdan bilasizmi? Yangi tug'ilgan chaqaloq, axlat qutisiga tashlab ketilgan chaqaloq, xiyonat bilan zo'ravon chaqaloq, ko'z yoshlari va shilimshiqni artib, kimligini ayta olasizmi? Uning tug'ilganini bilasizmi? Siz uni onasi yoki otasi bilan bog'laysizmi? Men yolg'iz o'zimning yangi shaxsimning tafsilotlarini, bunday ishlarni qanday ehtiyotkorlik bilan bajarishni, nozik g'amxo'rlikni o'rganib chiqdim. Bo'yim qancha, og'irligim, bobomning ismi men uchun yangi somali yozuvida qanday yozilishini bilib oldim. Sog'inch bilan men tug'ilgan Ogaden shahridagi shaharchaning nomini, kallafoni o'qidim va kasbiy jihatdan talaba ekanligimni bilishdan xursand bo'ldim. Shunda xayolimga bir vaqtning o'zida ikkita savol keldi. Birinchisi, Misra kelsa, unga somali guvohnomasi beriladimi? Agar yo'q bo'lsa, nima uchun? Tan olaman, men o'sha paytdan boshlab o'zimni o'zim uchun yaratilgan shaxsiyatda idrok etishim kerak deb o'yladim. Garchi Saladoning qarindoshi bo'lgan, ishsiz bir yigit menga o'qituvchi bo'lib yollanganida, boshqa qiyinchiliklarga duch keldim. Uning ismi Kusman edi. Endi bu yigit kimligimni eslatib qo'yishni talab qildi. Siz kimligingizni bilasizmi? Derdi. Siz qochqinsiz. Siz Ogadendagi urushdan qochdingiz va somaliliklar bu urushda mag'lub bo'lganmi yoki yo'qmi? Siz kimligingizni eslab qolishingiz kerak va ulg'aygach, Ogadenga jangchi, ozod qiluvchi sifatida qaytishingiz kerak. Biroq, Salado va Hilol amaki boshqa pozitsiyani egalladilar, bu menga o'z hayotimni yashashimga imkon berish, va'da berishdi va yashashni osonlashtirish uchun imkon qadar harakat qilishdi. Susmanga kelsak, men askar sifatida o'qitilishim kerak edi. Oddiy somalilik bola sifatida maktabga yuborilmagan, yo'q. Uning ta'kidlashicha, agar razaniyaliklarga oldingi shtatlarda bo'lgani kabi, fuqarolik yoki qochqinlik maqomi berilmaganida, ular o'zlarining kuchli ruhini apartheid rejimiga erisha olmaydigan kattaroq kuchga aylantirgan bo'lar edilar, bilan engish. Tan olamanki, men Kusmanning tushunchalarida o'zimni idrok etishda qiynalganman, garchi u qandaydir ma'noga ega ekanligini keyinroq angladim. Biroq Salado unga bir necha marta menga vaz qilishni to'xtatishni aytdi. Siyosat yo'q, dedi u bir kuni, unga yozish va o'qishni o'rgating. Hilol amaki uzoq so'zlab, yozish va o'qish, saylovlar o'tkaziladigan mamlakatda yashayotgan bo'lsangiz, ovoz berish kabi siyosiy ekanligini aytdi. Arablar bizning Afrika tilimizga o'zlarining begona fikrlarini singdirayotganini o'ylab ko'ring. Qattiq somali millatchilari bizga iqtisodiy bo'lmagan va o'qish qiyin bo'lgan ssenariyni berishlarini o'ylab ko'ring. Xo'sh, yozishdan ko'ra ko'proq siyosiy nima bor? Yoki o'qish kerakmi? Dedi u indamay qolgan Saladoga o'girilib, shekilli, uning o'zini noto'g'ri tushunganini tushundi. Bularning barchasini eslab, men shaxsni tasdiqlovchi hujjatni ko'proq sinchiklab ko'rib chiqdim va u Kusman, o'qituvchim yoki Hilol amaki aytganlaridan ko'ra muhimroq edi. Chunki men milliyat maydoni oldida katta harflar bilan chiroyli tarzda terilgan somali so'zi borligini aniq ko'rdim. Bu men endi o'zimni qochqin deb hisoblamasligimni anglatadimi? Savolni Hilol amakiga berdim va u shu munosabat bilan aytish uchun to'g'ri narsalarni topayotganda, men Londondagi AIA tadqiqotchilari tomonidan yangilangan qit'aning lingvistik xaritasini jiddiylik bilan o'rganishni boshladim. "Ey somali", dedi Hilol amaki, "ona tili somali tili bo'lgan erkak, ayol yoki bola. Bu yerda ona tili muhim, juda muhim.
ko'rinadigan narsa emas, ya'ni xususiyatlarning somalining somaliligi bilan hech qanday aloqasi yo'q yoki yo'q. To'g'ri, somaliliklar boshqa odamlardan osongina ajralib turadi, ammo madaniy farqni hisobga olmasak, eritriyalik, Efiopiya yoki shimoliy sudanliklarni somalidan ajratishda oldindan aytib bo'ladigan qiyinchilikka duch kelishi mumkin. Somali bir xil xalqdir. Ular bir xil madaniyatga ega va qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, bir xil tilda gaplashadi. Endi bu o'zlarini Efiopiyaliklar, sudanliklar yoki eritriyaliklar, nigeriyaliklar yoki senegalliklar deb ataydigan odamlarga to'g'ri kelmaydi. Oldimdagi xaritadagi Shibili va Juba kabi aylanib yurgan g'oyalar daryosi miyamga quyilib o'tdi. Uning ovozidan o'zimni xotirjam his qildim. Uning o'z g'oyalarini chiroyli ko'rsatishini tinglab, o'zimni xotirjam his qildim. Somali o'ziga xosligi, deb davom etdi u, chegaralar qancha bo'lishidan qat'iy nazar, osmonda qanday bayroq hilpirashidan yoki mamlakatning byurokratik tili qanday bo'lishidan qat'iy nazar, barcha somaliliklar uchun umumiydir. Shuning uchun somalining ruhi meteorit, deb aytish mumkin, bu umumiy milliy o'ziga xoslik tomon otilmoqda. Menda savol bor edi. Ha, deb so'radi u, agar Misra ariza bersa, unga qonuniy va abadiy somalilik qiladigan fuqarolik hujjatlarini berishga haqli bo'larmidi? Dedim va sabrsizlik bilan kuta boshladim, chunki o'z ishimga to'g'ri kelganimni bilardim. Agar uning somalligi siznikidek yaxshi bo'lsa, unda biron bir byurokratik masxaraboz uning yo'lida turishga jur'at eta oladimi yoki uni haqli ravishda rad etishga jur'at eta oladimi, deb shubha qilaman. Buni esla, Asqar. Biz bilamizki, somalini Efiopiyadan ajratib turadigan hech qanday etnik farq yo'q. Ikkinchisi teskari virgulda. Unga bir nechta erkak guvohlar kerak bo'lishi mumkin. Ular uni butun umri davomida taniganliklari va u somaliliklari va hokazolar haqida qasamiyot qilishlari kerak. Boshqa emas, boshqa bo'lmaydi. Endi yo'q va ular faqat tasdiqnomaga imzo chekishlari kerak. Xolos.